Yettinchi bob. Martinning ruh bilan tanishganiga bir hafta bo'ldi, lekin Martin hamon uning oldiga borishga jur'at eta olmasdi. Ba'zida u borishga juda shaylansa ham, har safar taraddudga tushib qolardi. Qancha vaqt o'tgandan keyin qiznikiga borish odobga muvofiq ekanligini u bilmasdi. Ayni vaqtda unga buni tushuntiradigan odam ham yo'q edi. Martinning o'zi esa tuzatib bo'lmaydigan xatoga yo'l qo'yishdan qo'rqardi. U avvaliga hamma ulfatlari bilan munosabatlarini uzdi. Eski odatlarini ham tark etdi. Ammo uning hali yangi do'stlari yo'q edi. Shunga ko'ra faqat kitob mutolaa qilish bilan kifoyalanardi. U shu qadar ko'p mutolaa qilardiki, oddiy odam ko'zlari allaqachon bunday og'ir vazifaga bardosh bera olmagan bo'lardi. Lekin uning ko'zlari o'tkir, jisman baquvvat yigit edi. Bundan tashqari, u hanuzgacha mujarrad kitobiy tafakkurlardan bexabar holda yashagan edi. Uning miyasi bamisoli quruq yerga, ekin bitadigan serunum tuproqqa o'xshardi. U ilm olib charchamagan edi. Shuning uchun ham ancha kitobiy hikmatlarga astoydil yopishib oldi. Haftaning oxirida Martinga oradan bir asr vaqt o'tganday tuyuldi. Avvalgi hayot va mavjud muhitga bo'lgan avvalgi munosabat shunchalik yiroqlashib ketgan edi. Lekin hamma vaqt unga tayyorgarligi yetarli emasligi xalaqit berardi. Negaki, u ko'p yillar davomida maxsus mashg'ulotlar orqali tayyorgarlik ko'rishni talab etuvchi kitoblarni mutolaa qilardi. Bugun u qadimgi dunyo falsafasi, ertaga eng yangi falsafaga doir kitoblarni o'qirdi. Natijada miyasi g'ovlab ketardi. Iqtisodiy ta'limotga doir asarlarni o'qiganda ham u shu ahvolga tushdi. U kitobxonaning bir polkasining o'zida Karl Marksning ham, Ricardoning ham, Adam Smithning ham, Millning ham asarlarini uchratdi. Ammo ulardan birining Martin uchun mavhum bo'lgan dasturlari ikkinchisining da'vosini rad etmasdi. U butunlay yangib qoldi. Shunday bo'lsa ham hamma narsani bilishni istardi. U iqtisod, san'at va siyosat masalalariga qiziqardi. Bir kuni u City Hall parkdan o'tib keta turib, 5-6 nafar kishining atrofini o'rab olgan olomonga ko'zi tushdi. O'rtadagi odamlar jamasi qizg'in mubohasa bilan mashg'ul edilar. Martin yaqinroq bordi va umrida birinchi marta o'ziga notanish bo'lgan xalq faylasuflarining so'zini eshitdi. Bahslashayotganlardan biri darbadar, ikkinchisi kasaba sayozi tashviqotchisi, uchinchisi yuridik fakultet studenti, qolganlari munozaraga ishqiboz ishchilar edi. Martin bu yerda birinchi marta anarxizm, sotsializm, yagona soliq to'g'risidagi bahslarni eshitdi. Ijtimoiy falsafaning bir-biriga zid turli tarmoqlari mavjudligini bildi. U o'zining qashshoq ilm xazinasiga hali kirmagan fanlar olamiga xos, ammo o'zi uchun hali notanish bo'lgan yuzlab atamalarni eshitdi. Shunga ko'ra u mubohasaning mag'zini chaqa olmas va faqat g'alati so'zlar bilan ifoda etilgan g'oyalarni o'z fahm farosati bilan ilg'ab olardi. Bahslashuvchilar orasida restoranda ishlovchi qora ko'zli Laki Teosof, Novvoylar kasaba sayozining a'zosi Agnostik, o'zining jamiki mavjud narsa adolatli degan nazariyasiga asoslangan ajoyib falsafasi bilan hammani mod qilgan allaqanday chol va fazo haqida, ota atom va ona atom haqida mufassal muhokama yuritayotgan yana bir chol bor edi. Bu muhokamalardan Martin Edenning miyasi g'ovlab ketdi va u xotirasida qattiq o'rnashib qolgan o'nlab so'zlarning ma'nosini aniqlab bilgani kutubxonaga shoshildi. U kutubxonadan qaytayotganida qo'ltig'ida 4 ta qalin kitob bor edi. Bular Blavatskaya xonimning maxfiy ta'limot asari va shuningdek taraqqiyot va qashshoqlik, sotsializmning mohiyati, din va ilm urushi degan kitoblar edi. Baxtga qarshi Martin mutolani maxfiy ta'limotdan boshladi. Kitobning har bir satrida
Unga notanish son-sanoqsiz so'zlar uchrardi. U karavotida o'tirarkan kitobdan ko'ra lug'atga ko'proq qarardi. Notanish so'zlar shu qadar ko'p ediki, birini eslab qolsa, ikkinchisi yodidan ko'tarilardi va yana lug'atdan axtarishga tirishardi. U yangi so'zlarni alohida bir daftarga yozib borishga ahd qildi va xiyol vaqt o'tar-o'tmas daftarning 20 betini to'ldirib qo'ydi. Lekin baribir hech nimaga tushuna olmadi. U ertalabki soat 3gacha o'qidi. Miyasi aynib ketdi-yu, lekin o'qiganlaridan bironta ham muhim fikrning mag'zini chaqa olmadi. U boshini kitobdan ko'targan edi, hujraning devorlari ham, shifti ham xuddi to'lqin paytdagi kema kabi chayqalayotgandek tuyuldi. Shunda so'kinib, maxfiy ta'limotni uloqtirib tashlab, chiroqni o'chirdi va uxlamoqchi bo'ldi. Qolgan 3 ta kitob oldingisidan 5 battar edi. Martinning miyasining mazasi yo'q yoki zehni pastli bo'lmasdi. U bu kitoblarda yozilgan hamma narsalarni o'zlashtira olishi mumkin edi, ammo fikr yuritishga hali u odatlanmagan. Lug'ati kambag'al edi. Nihoyat, u shu narsaga tushundi-da, bir qancha vaqtgacha to notanish so'zlarning hammasini yod bilib olmagunimcha faqat lug'at o'qiyman degan fikr bilan o'zini yupatib yurdi. Martin uchun birdan bir tasalli beradigan narsa poeziya edi. Har bir misrasi tushunarli bo'lgan shoirlarning she'rlarini u zavq bilan o'qirdi. U go'zallikni yaxshi ko'rardi. She'riyat esa go'zallikka boy edi. Poeziya unga xuddi musiqa singari qattiq ta'sir etardi va sezdirmasdan uning aqlini bo'lg'usi og'ir ishlarga tayyorlar edi. Uning xotira sahifalari top-toza edi. Shuning uchun ham u she'rlarni misra-bamisra osonlik bilan yodlab oldi. Tez orada kitoblarning jonli satrlari ohangidan lazzatlanib, butun-butun she'rlarni yoddan o'qiy boshladi. Bir kun u tasodifan Geylining klassik afsonalarini, Bulfinchning afsona asrini topib oldi. Nodonlik zulmatini birdan porloq nur yorib o'tganday bo'ldi. Shundan boshlab uning she'riyatga bo'lgan ishtiyoqi yana ortdi. Stol yonida o'tirgan odam Martinni tanib olgandi. U bilan samimiy gaplashar, Martin kutubxonaga kelganda unga do'stona bosh irg'atib qo'yardi. Shuning uchun ham Martin bir kun dadil ish ko'rishga bel bog'ladi. Uyiga olib ketish uchun bir necha kitob oldi va kutubxonachi uning obuna daftarchasiga muhr bosayotganida Martin g'uldirab dedi. Menga qarang, sizdan bir narsani so'rasam maylimi? Kutubxonachi jilmaydi va unga dalda berayotganday bosh irg'atdi. Bordi-yu, siz yosh bir ledi bilan tanishib qoldingiz-u, u sizni uyiga taklif qildi. Shunday qilib, qachon borsa bo'ladi unikiga? Martin hayajondan terga botgan yelkasiga ko'ylagi yopishib qolganini sezdi. Menimcha, istagan vaqtingizda borishingiz mumkin, deb javob qildi kutubxonachi. Yo'q, siz tushunmayapsiz, deb e'tiroz bildirdi Martin. U qiz gapning postkalasi uyda bo'lmasligi mumkin. U universitetda o'qiydi. Unda boshqa safar kirasiz. Ochig'i, gap bunda ham emas, deb e'tirof etdi Martin nihoyat. Hamsuhbatining marhamatiga sig'inishga ahd qilib. Bilasizmi, men oddiy bir matrosman. Kiborlar jamiyatiga hali uncha o'tilganmanman. U qiz menga sira o'xshamaydi. Men ham unga o'xshamayman. Tag'in meni jinnilik qilyapti deb o'ylamang, deb u birdan o'z so'zini o'zi bo'ldi. Yo'q, yo'q, nima deyapsiz? Deb kutubxonachi unga dalda berdi. To'g'ri, sizning iltimosingiz ma'lumot beruvchi shubaning salohiyatiga oid emas, lekin men sizga bajonidil ko'maklashaman. Martin unga zavq bilan tikilib qoldi. Eh, qani endi men ham gapni shunaqa dondirsam, qoyilmaqom bo'lardi-da, dedi u. Af etasiz. Aytmoqchimanki, sizga o'xshab men ham shunday kelishtirib nazokat bilan gapira olsam qanday yaxshi bo'lardi. A? Deb xayrixohlik bildirdi kutubxonachi. Qachon borgan yaxshi? Kunduzimi? Lekin ovqat vaqtiga to'g'ri kelmaslik kerak-a? Yo kechqurun borgan ma'qulmi?
balki yakshanba kuni borgan yaxshiroqdir. Sizga bir maslahat beray, dedi kutubxonachi kulimsirab. Siz unga telefon qilib so'rab ko'ring. Ha, rosta, deb qichqirib yubordi Martin. So'ng kitoblarini yig'ishtirib olib, eshik tomon yurdi. U ostonaga borganda o'girilib so'radi. Yosh ledi bilan, masalan, Miss Lizzi Smit bilan gaplashganingizda unga qanday murojaat qilish kerak? Miss Lizzi debmi yo Miss Smit debmi? Miss Smit deb ayting, dedi kutubxonachi qat'iy ishonch bilan. To u bilan yaqinroq tanishib olmaguningizcha Miss Smit deb murojaat qiling. Shunday qilib, masala hal bo'lgan edi. Martinning sizdan olgan kitoblarni qachon qaytarib berishi mumkin deb qo'rqib-pisa bergan savoliga telefon orqali Ruf, xohlagan paytingizda kelavering. Tushki ovqatdan keyin doim uydaman, deb javob qildi. Martinni eshikda qizning o'zi qarshi oldi va uning ayollarga xos o'tkir ko'zlari yigitning dazmollangan shimining tekis qatini ham uning qiyofasida allaqanday aniqlab bo'lmaydigan umumiy o'zgarishni ham payqadi. Lekin Martinning yuz ifodasi ajoyib edi. Go'yo bu sog'lom yigitning kuch-quvvati oshib-toshib ketayotganday va o'sha kuch oqimi to'lqinlari ruhga ham kelib urilayotgandek tuyulardi. Qiz o'z tilida yana uning pinjiga kirish, badanining haroratini his qilish ishtiyoqi uyg'onganini sezdi. Shu bilan birga bu yigit yonida bo'lganida o'zi bundan qanchalik kuchli ta'sirlanishini payqab yana hayratga keldi. Martin esa qizning qo'lini siqib ko'risharkan, o'z navbatida yana vujudi huzur bilan jimirlab ketganini sezdi. Ular o'rtasidagi farq shu ediki, qiz o'z hayajonini aslo sirtga chiqarmasdi, Martin esa tirnog'ining uchigacha cho'g'dek qizarib ketgan edi. U Rufning orqasidan avvalgi safargidek besunaqay chayqalib yurib bordi. Lekin ular mehmonxonaga kirib joylashib o'tirishgandan keyin Martin hech kutilmaganda o'zini birmuncha erkin his qila boshladi. Qiz har turli vosita bilan uning qalbida yana shu bamayli xotirlik hissini uyg'otishga urinar. Uyg'otganda ham shunday nazokat va ehtiyotkorlik bilan harakat qilardiki, natijada u Martinga yana 100 karra jozibaliroq bo'lib tuyuldi. Avvaliga ular kitoblar haqida, Martinning zavqini keltirgan Soyin Berin u tushuna olmagan Brauning haqida suhbatlashishdi. Ruh suhbat mavzuini zarur tomonga burarkan, qanday qilib bu yigitga yordam bersam ekan deb o'ylardi. Birinchi dafa uchrashganlaridan beri u bu to'g'rida tez-tez o'ylab turardi. Ruf unga albatta yordam berishni orzu qilardi. Qiz unga mehribonlik qilishni istar. Unga achinardi. Lekin bu achinish hissida kishini tahqirlovchi hech narsa yo'q edi. Bil aks bu Ruf ilgari hech qachon boshdan kechirmagan, qarib onalik hissiga yaqin bir tuyg'u edi. Chindan ham bu oddiy achinishga hech o'xshamasdi. Chunki qizni o'ziga maftun qilayotgan kishining kuch-qudrati shu qadar zo'r ediki, u yaqinlashishi bilan qiz qalbida g'ayriixtiyoriy qo'rquv hissi uyg'onar, ajib xayol va hislardan yuragi gurs-gurs ura boshlardi. Qiz ko'nglida yana uning bo'ynidan quchoqlash yoki uning yelkasiga qo'llarini qo'yish orzusi tug'ildi. U hali ham buni istaganidan ilgarigidek xijolat tortardi-yu, lekin endi bu hisga ko'nikib qolgan edi. Endi nish otib kelayotgan muhabbat shunday shakl kasb etishi qizning xayoliga ham kirmagan edi. Shuningdek, uni qamrab olgan tuyg'uni muhabbat tuyg'usi deb atash ham aqliga kirmagan edi. Nazarida Martin ulkan imkoniyatlarga boy, zo'r iste'dodli shaxs sifatida uni shunchaki qiziqtirgan u Martinga nisbatan oddiy insonparvarlik munosabatida edi. Qiz o'zining yigitga ishtiyoqmandligini tushunmasdi, ammo yigitning ahvoli boshqacha edi. Martin Rufni sevishini bilardi.
Nainki sevishini, balki yana o'z hayotida shu paytgacha hech kimni va hech narsani ruhni qo'msagandek qo'msamagandi. U ilgari ham jamiki go'zalliklarni sevganidek she'riyatni sevar edi. Lekin ruh bilan uchrashgandan so'ng ko'z oldida ishq lirikasining bepoyon bo'stoni darvozasi lang ochildi. Ruh unga Bulfinchdan ham, Gelidan ham ko'proq narsa baxsh etdi. Bundan bir hafta burun u chunonchi mana bunday misra ustida bosh qotirib ham o'tirmasdi. Muhabbat shaydosi, baxtiyor yigit bu savola turib jon bergusidir. Holbuki endi bu so'zlar hech uning xayolidan ketmasdi. Bu so'zlardan u xuddi eng ulkan kashfiyotdan zavqlanganday zavqlanardi. U ruhga tikilib o'tirarkan uni o'pib turib jon jon deb o'lardim deb o'ylardi. Shu bilan u o'zini muhabbat shaydosi bo'lgan baxtiyor yigit deb his qilardi va bundan shunday faxrlanardiki, ritsarlik lavozimiga muyassar bo'lganda ham bu qadar faxrlanmagan bo'lardi. Mana, nihoyat u hayotning ma'nosiga va nima uchun yashayotganiga tushundi. Martin qizga tikilganda, uning gaplarini tinglaganda tetik mulohaza qila boshlardi. U qizning qo'lini siqib ko'rishganda olgan lazzatini eslab, yana shuni his qilishni istardi. Ahyon-ahyonda u qizning dudoqlariga xarislik bilan, hasrat bilan tikilardi. Va holanki, bu hasratli boqishda beadablik va tahqiromiz hech qanday alomat yo'q edi. Qiz so'zlayotganda dudoqlarining har bir harakatini kuzatish unga benihoya zo'r lazzat baxsh etardi. Bu hamma ayol va erkaklardagidek oddiy dudoqlar emas edi. Bu dudoqlar tan va jondan yaratilmagan edi. Bu jismsiz maloyikaning dudoqlari edi. Va bu dudoqlardan bo'sa olish istagi ham boshqa ayollarning lablarini ko'rganda uyg'onadigan o'pish istagiga aslo o'xshamasdi. U jon-jon deb lablarini bu samoviy dudoqlar bilan tutashtirardi-yu, lekin bu narsa muqaddas sanamni o'pgan bilan barobar bo'lardi-da. U o'z qalbida sodir bo'layotgan fikr va mulohazalarni ajib bir tarzda qaytadan ko'rib chiqishning boisiga hech tushuna olmayotgan edi va shunga ko'ra qizning jamoliga tikilgan chog'ida muhabbatga tashna bo'lgan har qanday erkakning ko'zlari qanday yonsa, uning ham ko'zlaridan shunday o't chaqnayotganini tushunmasdi. U o'z boqishlarining naqadar ehtirosli va mardona ekanligini, qizning yuragiga qanchalik kuchli g'ulg'ula solayotganini payqamasdi. Ruhning benuqson ma'sumligi Martinning hislarini ma'naviy jihatdan boyitar va ularni sayyoralar maskani bo'lmuş sovuq iffat fazosiga yuksaltirardi. Martin o'z ko'zlari nurining g'oyibona harorati qizning vujudiga singib, u yerda javob o'tini alangalayotganini bilsa edi, qattiq taajjublangan bo'lardi. Yigitning boqishidan uyalib, bezovta bo'lgan qiz suhbat paytida bir necha bor gapidan adashib ketdi va parishon fikrlarni zo'r-bazo'r qaytda yo'lga soldi. Odatda u juda bamayli xotir suhbat qilardi. Endi esa o'ziga nima bo'lganini tushunmay, bunaqa g'ayrioddiy ham suhbat bilan hech qachon gaplashmaganimdan shunday bo'layotgandir degan fikrga keldi. Ruh tabiatan juda ta'sirchan qiz. Shuning uchun unga o'zga muhit kishisi bo'lgan bu yigit uning yuragiga g'ulg'ula solayotgan bo'lsa, buning hech ajablanarli yeri yo'q. Ruh unga yordam berish yo'lini o'ylardi va shunga ko'ra suhbatni shu mavzu ustiga ko'chirmoqchi bo'lgan edi. Martin undan oldinroq gap boshladi. Sizdan maslahat so'ramoqchi edim, deb gap boshladi u va qizning sizga qo'limdan kelgancha yordam berishga tayyorman deb aytishi bilan sevinganidan nafasi og'ziga tiqila yozdi. Esingizdami, men o'tgan yil kitoblar haqida, shuning singari boshqa har xil narsalar haqida gapirishni bilmayman, gaplarim ham hech bir-biriga qovushmaydi deb aytgan edim. Xullas, o'shandan beri juda ko'p o'yladim. Kutubxonaga qatnay boshladim.
U yerdan har xil kitoblar oldim, lekin ularning hammasiga ham aqlim yetgani yo'q. Balki hamma narsani eng boshidan boshlashim kerakdir. Hech qachon men ochig'i durustgina o'qigan ham emasman. Men kichkina bolalik chog'imdan ishlay boshlaganman. Kutubxonaga esa endi qatnayapman. U yerda kitoblarni ko'zdan kechirdim, o'qib ko'rdim. Qarasam, ilgari hech keraksiz kitoblarni o'qib yurgan ekanman. Bilasizmi, bironta firmada yoki bo'lmasa paraxot ko'prigida, masalan, sizning uyingizdagi singari kitoblar topilmaydi. O yerda kitobxonlik tamomila boshqacha. Men ham xuddi ana o'shaniqa kitobxonlikka odatlanganman. Holbuki, meni maqtanyapti demang. Men ulfatlarimga o'xshamayman. Yo'q, men o'zimni boshqa matros va kavboylardan yuqori qo'ymoqchi emasman. Men kavboy ham bo'lganman, lekin men ko'rib turibsiz, doimo kitobga ishqiboz edim. Hamma vaqt qo'limga tushgan har qanday kitobni o'qib chiqardim. Shuning uchun ham nazarimda mening miyam o'rtoqlarimning miyasidan boshqacha ishlaydiganga o'xshaydi. Lekin gap bunda ham emas. Gap mana bu yoqda. Men hech qachon sizlarnikiga o'xshagan uyda bo'lgan emasman. O'tgan hafta bu yerga kelib sizni, onangizni, akalaringizni, uyingizning shinamligini ko'rdim. Hammasi ko'nglimga o'tirishdi. Men ilgari bunaqa hayot to'g'risida faqat kitoblarda o'qiganman. Mana, kitoblarda yolg'on yozilmagan ekan. Menga yoqib qoldi. Endi ushlarning hammasiga muyassar bo'lishni orzu qildim. Hozir ham orzu qilaman. Men sizning uyingizdagi kabi sof havodan nafas olishni istardim. Hamma yoq kitoblar, suratlar va har turli chiroyli buyumlar bilan to'lishini, odamlarning sokin va ohista gapirishini, ozoda kiyinishini, niyatlari ham pok bo'lishini istardim. Men umrbod nafas olib kelgan muhit havosidan oshxona hidi, badbo'y spirt hidi anqiydi. Haqorat va ijara haq haqidagi mojarolar eshitilib turadi. O'shanda siz onangiz oldiga borib, uni o'pdingiz. Bu manzara ko'zimga shunaqangi chiroyli ko'rindiki, nazarimda dunyoda bundan go'zalroq narsani ko'rmagan bo'lsam kerak. Ammo men umrimda oz narsa ko'rmadim. Shuni aytib qo'ya qolay. Men doimo boshqalarga nisbatan ko'proq ko'rardim. Men har narsani ko'rishni yoqtiraman. Doimo yangi-yangi narsalarni ko'rsam deyman. Lekin men aytmoqchi bo'lgan gaplar bular emas. Eng muhimi bu yoqda. Men siz yashab turgan shu xonadon hayoti darajasiga ko'tarilishni istardim. Hayot faqat mastlik, mushlashish, og'ir mehnatdan iborat emas-ku axir. Endi shunday savol tug'iladi. Qanday erishish mumkin bunga? Nimadan boshlash kerak? Ishdan qo'rqmayman. Gapning ochig'ini aytsam, ishda har qanday odamni ham yo'lda qoldirib ketaman. Faqat boshlab yuborsam bo'lgani, keyin kechasi-yu kunduzi tinmay ishlayman. Bu haqda siz bilan gaplashayotganim balki kulguli tuyulayotgandir. Bilaman. Hadeb, har xil savollar bilan sizni bezor qilishim yaxshi emas. Lekin sizdan boshqa so'raydigan odamim yo'q. Balki Arturdan so'rasam bo'larmidi? Ehtimol, uning o'ziga murojaat qilishim kerakmi-da? Agar men... U birdan jim qoldi. Chindan ham Arturdan so'rashim kerakmi-da degan fikr va bu fikr orqali o'zini tentak qilib ko'rsatishi uni qo'rqitib yubordi. Ruf darrov javob bermadi. U Martinning g'aliz jumlalari va sodda mulohazalarini uning ko'zlaridan o'qigan ma'no bilan bog'lash ustida bosh qotirayotgan edi. Bu qadar iqtidorli kuch aks etgan ko'zni ruh hech qachon ko'rmagan. Uning qo'lidan hamma ish keladi, derdi ko'zlari. Lekin bu hol uning so'ziga nunoqligiga aslo yopishmasdi. Vaholanki, ruhning tafakkuri shu qadar o'tkir va murakkab ediki, u Martinning nutqidagi tabiiylik va samimiylikni chinakamiga qadrlay olmadi. Shunga qaramay, Martinning poyma-poy aytgan fikrlarida ham zo'r kuch mavjud edi. Ruhning tasavvurida Martin oyoq-qo'liga solingan kishanni parchalab tashlashga urinayotgan pahlavondek tuyuldi.
Qiz gapira boshlaganda chehrasidan mehr nuri yog'ila boshladi. Sizga nima yetishmayotganini o'zingiz bilasiz, dedi u. Ma'lumotingiz kam. Siz bir boshdan boshlasangiz bo'lardi. Avval maktabni bitirib, so'ngra universitetda ta'lim olishingiz kerak. Buning uchun pul kerak, deb Martin uning so'zini bo'ldi. O, deb yubordi qiz. Bu tomonini o'ylamabman. Lekin qarindosh urug'laringizdan birontasi sizga ko'maklashib tura olmaydimi? Martin yo'q deganday boshini chayqadi. Ota-onam o'lib ketgan, ikkita opam bor. Bittasi uyli joyli, ikkinchisi yaqin turmushga chiqsa kerak. Akalarim bir talay, men kenjasiman. Lekin akalarim hech qachon hech kimga yordamlashmagan. Ularning hammasi allaqachon baxt axtarib, dunyoning turli tomoniga tarqalib ketishgan. Katta akam Hindistonda o'ldi. Ikkita akam hozir Janubiy Afrikada. Uchinchisi kit ovlovchi kemada ishlaydi. To'rtinchisi sayyor sirk bilan kezib yuradi. U akrobat. Mana, men ham o'shalarning biriman. 11 yoshimda onam o'lgandan beri o'zim ishlab kun ko'rib kelyapman. Shuning uchun ham hamma narsani men o'zim maktabsiz o'rganishim kerak. Faqat nimadan boshlashni bilsam bas. Birinchi galda siz o'z nutqingizga e'tibor bersangiz yaxshi bo'lardi. Siz ba'zida biroz noto'g'ri gapirasiz. Juda yomon demoqchi edi-yu, lekin tilini tiydi. Martinning peshonasi terlab ketdi. To'g'ri, ba'zida siz tushunmaydigan so'zlarni ham aytib yuboraman, lekin men xuddi o'sha so'zlarni qanday talaffuz qilishni bilaman-da. Miyamda kitobdan o'qib olgan ba'zi bir so'zlar ham bor. Holbuki o so'zlarni qanday aytishni bilmayman, shuning uchun ham ularni og'zimga olmayman. Bu yerda gap faqat so'zlar ustida emas, balki butun nutqni ravon tuzishda. Sizga ochig'ini gapiraveraymi? Mendan xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, aslo, deb yubordi u. Ichida qizning qayrixohligidan mamnun bo'lib. Boshlayvering. Bu gaplarni boshqa bironta odamdan eshitganimdan ko'ra sizdan eshitganim yaxshi. Demak, bunday siz ko'pincha jumlani noto'g'ri tuzasiz. Adabiy tilda ishlatilmaydigan iboralarni qo'llaysiz. Sizning gaplaringizda tark etishingiz lozim bo'lgan iboralarni ko'p eshitdim. Lekin yaxshisi siz grammatikadan boshlaganingiz ma'qul. Hozir sizga darslik olib kelib beraman. Ruf o'rnidan turganida Martinning esiga xulq-odob qoidalari haqidagi kitobda o'qigan bir qoida yodiga tushdi-yu, o'rnidan besuna qaysab chiqib turdi. Lekin shu zahoti yo'q, men uyga ketmoqchi deb o'ylamasmikin tag'in, deb qo'rqib ketdi. Ruf grammatika darsigini olib keldi. Stulini uning stuliga yaqin surib o'tirdi. Shu zahoti yo'q, Martin unga ko'maklashishim kerak edi shekilli, deb o'yladi. Qiz kitobni ochdi va ikkovlarining boshlari bir-birlariga yaqinlashdi. Yaqinlik Martinni shu qadar hayajonga solgan ediki, qizning izhorlariga tushunish qiyin edi. Lekin ruh fe'llarni turlash sirini tushuntira boshlaganda, u dunyodagi hamma narsani unutib yubordi. U turlanish nimaligini hech qachon eshitmagan edi. Nutqning sehrli qoidalarini tushunish uchun qo'yilgan bu birinchi qadam uni maftun etgan edi. U boshini kitobga yana pastroq egdi. Shu choq birdan qizning sochlari uning yonoqlariga tegib ketdi. Martin Eden umrida faqat bir marta hushini yo'qotgan edi, lekin u hozir ikkinchi marta hushimdan ketaman deb o'yladi. Uning nafasi qaytib ketdi. Yuragi esa hozir ko'kragini yorib, otilib chiqib ketadigandek qattiq ura boshladi. Ruh hech qachon bunchalik yaqin bo'lmagan edi unga. Bir lahzaga ularni ajratib turgan jar ustiga ko'prik tashlandi. Lekin Martinda yomon his uyg'onmadi. Ruh unga nuzul qilgani yo'q. Aksincha, Martin bulutlar osha fazoga parvoz qilib, Ruhga yaqinlashdi. Uning muhabbati ilgarigidek, hali ham ilohiy ehtirom bilan lim-molim edi. U qandaydir bir ibodatxonaning eng muqaddas go'shasiga kirib qolgandek his qildi o'zini va go'yo elektr tokidagi ta'sir etayotgan bu soch tolalaridan chetlashish uchun ehtiyotkorlik bilan boshini nari oldi. Lekin Ruf hech nimani sezmadi. 8-bob. Oradan bir necha hafta o'tdi.
Martin Eden esa hamon grammatikani o'rganar, xulq-odob qoidalari haqidagi qo'llanmani zo'r berib o'qir edi. U e'tiborni o'ziga tortgan har bir kitobga jonjahdi bilan tashlanardi. U avvalgi lufatlardan butunlay uzoqlashdi. Nilufardagi qizlar unga nima bo'lganini tushunishmas va Xadib Jimdan uni surishtirishar. Yigitlarning ko'pchiligi esa Martinning Ralinikida bo'ladigan olishuvga qatnashmay qo'yganidan xursand edilar. Kutubxona xazinasida u yana bir qimmatli narsa topdi. Grammatika unga til asosini ochgan bo'lsa, bu yangi kitob she'riyat qonun-qoidalaridan xabar berdi. U vazinlar, shakllar, she'riyat qonunlarini o'rganishga kirishib, o'zini shaydo qilgan bu nafosatning qanday yuzaga kelishini tushundi. Eng yangi ilmiy asardan birida poeziya, tasviriy san'at deb atalgan hamda bu nazariya adabiyotning eng yaxshi namunalaridan keltirilgan misollar bilan quvvatlangan edi. Martin bironta ham romanni bunchalik maroq bilan o'qimagan edi. Shuning uchun ham ilm olish havasiga tushgan bu 20 yoshli yigitning hali tesha tegmagan sof aqli, hamma narsani studentlarga xos bo'lmagan idrok va g'ayrat bilan o'zlashtirardi. Martin o'zining o'tmish muhitiga uzoq ellar, dengizlar, kemalar, matroslar va buzuq xotirlar muhitiga nazar tashlaganda u muhit nazarida juda kichik bo'lib tuyuldi. Lekin shunga qaramay, o'sha muhit allaqaysi qiralari bilan Martin tomonidan endigina kashf etilgan yangi dunyoga tutashgan edi. Uning aqli har bir narsada beixtiyor mushtaraklik axtarardi. Lekin bu ikki muhitning bir-biriga bog'liq ekanligini payqaganda u taajjubda qoldi. U kitoblardan o'qib o'zlashtirgan olijanob fikr va tuyg'ular uni ma'naviy jihatdan boyitar edi. Ruh va uning oilasi mansub bo'lgan kiborlar davrasida hamma erkak va ayollarning aynan shunday fikr va tuyg'u bilan yashashiga endi uning iymoni komil edi. Shu choqqacha u qandaydir iflos botqoqda yashadi. Endi u tozalanib, oliy darajaga ko'tarilishni istardi. Bolalik va yoshlik yillaridayoq uni allaqanday noaniq bir tashvish muttasil ta'qib etib kelardi. U alla narsalar ketidan quvib yurar, lekin to'rufni uchratmagunicha nimaning ketidan quvganini o'zi ham tushunmagan edi. Endi esa uning istirobi oshdi, alami zo'raydi. U go'zallik, aql va muhabbat shaydosi bo'lganligini endi aniq va puxta tushundi. Shu haftalar ichida ruh bilan bir necha dafa uchrashdi. Har bir uchrashuv unga ilhom bag'ishlardi. Ruh uning tilini va talaffuzini tuzatar, u bilan arifmetikadan mashg'ulot o'tkazardi. Lekin ularning suhbati faqat dars mashg'ulotlari bilan cheklanib qolmasdi. U o'z hayotida juda ko'p narsalarni ko'rgan, idroki to'k edi. Shunga ko'ra, kasrlar, to'p ildizlari, grammatik tahlil va fe'l turlanishlari bilan kifoyalanmasdi. Ularning suhbatlari tamomila boshqa mavzuga ko'chadigan damlar ham bo'lardi. Ular Martin endigina o'qib chiqqan she'r haqida, hozir ruh o'rganayotgan shoir haqida suhbatlashishardi. Qiz o'ziga yoqqan misralarni o'qib bergan paytlarda esa Martin cheksiz darajada huzur qilardi. U hech qachon dunyoda hech bir ayoldan bunday ovoz eshitmagan edi. Qizning yolg'iz tovushining o'zidan Martinning muhabbati chamanday yashnar, uning har bir so'zidan a'zoyi badani jimirlab ketardi. Qiz ovozidagi musiqiylik, uning ohangdorligi, madaniyatli va olijanob kishilarga xos bu sifat uni maftun qilardi. Martin uning ovozini eshitarkan beixtiyor yovvoyi qabila ayollarining bo'g'iq ovozlarini, portdagi fohishalarning shang'illab gapirishini, fabrikalarda ishlovchi, o'z sinfiga mansub xotin-qizlarning yoqimsiz ovozlarini esladi. Shu zahotiyoq uni xayol surib ketib, tasavvurida turli ayollarning qiyofalari birin-ketin namoyon bo'laverdi. Martin ularni ruh bilan taqqoslarkan, qizni qurshagan yorqin shu'la gardishi yana ham porloq nur socha boshladi. Lekin u ruhning ovozigagina shaydo emas edi. Ruh o'zi o'qiyotgan kitoblarning to'p mohiyatiga chuqur tushunishini, shoirona fikr go'zalligiga o'z munosabatini darhol bildirishini Martin
zo'r mamnuniyat bilan e'tirof etardi. Qiz unga Malika kitobidan ko'p o'qirdi. Bunday paytlarda ko'pincha Martin uning ko'zlarida yosh paydo bo'lganini ko'rardi. Qiz go'zallikni shu qadar chuqur his qilardi. Bunday paytlarda Martin o'zida butun olamni mushohada qila olish darajasiga ko'tarilgan ilohiy kuch borligini his qilardi. U qizga tikilib, uning ovozini eshitarkan go'yo hayotning o'zini mushohada qilayotganday va uning eng maxfiy sirlarini o'rganayotganday bo'lardi. So'ng hissiyotning shu cho'qqisiga chiqib olgach, muhabbat shu ekanligini va muhabbatning esa jahonda eng buyuk narsa ekanligini tushuna boshladi. Martinning bir vaqtlar o'z boshidan kechirgan quvonchli kunlari, aysh-ishratlar, xotinlar navozishi, qimor o'yinlari, jismoniy kurashga havas uning qalb ko'zi oldidan birin-ketin o'ta boshladi. Lekin bularning hammasi uni hozir qamrab olgan hissiyotlar oldida nihoyat darajada qabih va olchoq ko'rinardi. Ruh yuz berayotgan hodisalarning mohiyatiga tushunmasdi. Ishq muhabbat bobida hali uning hech qanday tajribasi yo'q edi. U faqat kitobdan o'qigan narsalarnigina bilardi. Kitoblarda esa muallifning ijodiy xayoli har doim oddiy hayot hodisalarini qanday esa shunday emas, balki go'zal qilib tasvirlardi. Bu beo'xshov matros qizning qalbiga uchqun tashlaganini, bu uchqun bir kun kelib uni kuydirib yuboradigan yolqin alangaga aylanishini xayoliga ham keltirmasdi. Shu paytgacha u alanga biror marta ham uni kuydirgani yo'q edi. Uning muhabbat haqidagi tasavvuri sof mujarrat holida. Muhabbat so'zining esa unga yulduzlarning munis sho'lasini, dengiz sathining xayolgina jimirlab mavjlanib turishini, mayin yoz tongidagi sarin shabnamni eslatardi. Uning tasavvurida muhabbat mehribonlikdan, gullarning mottar hidi bilan to'lgan, osoyishta va sokin xilvat go'shada sevikli yoriga xizmat qilishdan iborat edi. Muhabbatning portanalaridan uning yor qalbini kuydirib, kul sahrosiga aylantiruvchi dahshatli haroratidan qizning xabari ham yo'q edi. U dunyoda va o'z vujudida yashiringan qudratli kuchlar haqida hech nima bilmasdi. Hayotning teran sirlari xom xayol pardasi ortida yashirinib yotardi. Otasi bilan onasi o'rtasidagi er-xotinlik munosabatini u ishqiy qovushishning eng mukammal namunasi deb bilardi. Shuning uchun ham u bir kun kelib, hech qanday hayajonsiz va istirobsiz o'z sevgan kishim bilan xuddi shunday osoyishta hayot kechira boshlayman deb o'sha kunni xotirjamlik bilan kutib o'tirardi. Shunday qilib, u Martin Edinga o'zi uchun yangi va g'ayrioddiy, ajib bir maxluq deb qarar va Martin uning dilida uyg'otgan o'sha g'ayritabiiy hislarni shu yangilikdan, shu g'ayrioddiylikdan deb bilardi. Bu tabiiy hol edi. Qiz hayvonot bog'ida vahshiy hayvonlarni yoki bo'ron paytida daraxtlarning egilishini ko'rganda, chaqmoq chaqinidan seskanib ketgan paytlarida ham aynan shunday narsani his qilardi. Bu singari tabiat hodisalarida allaqanday samoviy qudrat mavjud edi. Shubhasiz, Martin ham shunday samoviy qudratdan xoli emas edi. U qizga dengiz nafasini, bepoyon yerlarning nash'asini olib keldi. Tropik o'lkalar quyoshining sho'lasi uning yonoqlarida aks etar, metal mushaklarida esa ibtidoiy hayot qudrati bor edi. Martinning a'zoi badanini yamoq va chandiqlar qoplagan edi. Bularga u ruh tasavvuridan chetda, qizga notanish yovuz kishilar va yovuz hodisalar dunyosida yo'liqqan edi. U hali rom qilinmagan yovvoyi odam edi. Shuning uchun ham ruh yigitning unga itoat etishidan pinhona mamnun edi. Xullas, qizning dilida bu yovvoyi odamni qo'lga o'rgatish istagi uyg'ondi. Bu ongsiz istak edi. Shuning uchun ham Martinni o'z otasi, ya'ni ruh kamolot namunasi deb hisoblagan odam kabi bo'lishini istagani xayoliga ham kelmasdi. Qiz qalbida Martin uyg'otgan jo'shqin samoviy hissiyot muhabbat ekanligini, ya'ni bir-biriga to'lpingan erkak va ayol uchun ikki dunyoni bir qadam qiluvchi, kuykish davrida kiyiklarni bir-birini o'ldirishga majbur etuvchi va borliq jonivorlarni bir-biri bilan qovushishga undovchi qudratli kuch muhabbat ekanligini olamdan xabarsiz qiz tushuna olmasdi.
Martin har bir narsani juda tez o'zlashtirardi. Bu hol ruhni nihoyat darajada ajablantirar va qiziqtirardi. Qiz Martinning bu qadar iste'dodli ekanini xayoliga ham keltirmagan edi. Bu iste'dod bamisoli serhosil yerga ekilgan gul singari kun sayin ko'proq ochila boshladi. U Martinga Browningni o'qib berganida yigit deyarli har misrani har qaysi mavhum jumlani hech kutilmagan tarzda sharhlab berib, qizni taajjubga qo'yardi. Hayotni va odamlarni yaxshi bilgani uchun uning bergan izohlari ko'pincha qizning izohlaridan to'g'riroq chiqardi. Holbuki, ruh buni tushunmasdi. Uning nazarida Martin juda sayoz muhokama qilayotganday tuyular, shunga qaramay yigitni fazoyi bepoyonga olib ketuvchi dadil fikrlari ba'zan qizni qiziqtirib qolardi. Lekin qizning o'zi bunday paytlarda uning orqasidan quvib yetisha olmas, faqat allaqanday noma'lum kuch bilan to'qnashib ketib, a'zoyi badanini titroq bosardi. Ba'zida ruh unga royal chalib berardi. Shunda kuy Martin vujudining shunday teran yerlarigacha borib yetardiki, ruh bu teranlikni hech qachon o'lchab ololmasdi. G'uncha quyosh yo'lasiga talpinib, ochilganidek Martin ham musiqa sadolaridan tamomila ochilib ketardi. U tez kunda matroscha raqs musiqalarining dopir-dopir maqomlarini, quloqni kar qilgudek chinqiriq kuylarni unutib yubordi va ruh yaxshi ko'radigan klassik kuylarni qadrlashga o'rgandi. Lekin har holda unda Wagnerga nisbatan qandaydir oddiy xalqqa xos ishqibozlik paydo bo'lgan. Bu kompozitorning Tangeverga yozgan uvintyurasi esa ayniqsa ruhning izofotidan so'ng unga juda ham yoqib qolgan edi. Bu uvintyura go'yo uning hayotini aks ettirguvchi lavhadek edi. Uning o'tmish hayoti muhabbat ma'budasi Veneraning maskani g'or haqidagi kuyda ifodalangan edi. Ruhni esa o'z ziyoratchilar to'dasiga qo'shib qo'ygan edi. Shuning uchun ham Wagner taronalari uni yaxshilik va yovuzlik muttasil kurash olib boradigan ruh olamiga olib ketayotgandek tuyulardi. Ba'zan Martin unga savol tashlab qolardi. Shunda birdan qiz o'zini ham musiqani noto'g'ri tushungandek his qila boshlardi. Ammo u ashulayotgan vaqtda Martin hech nima so'ramasdi. U sukut saqlagan holda qizning beg'ubor baland ovoziga zo'r ehtirom bilan quloq solarkan, nazarida qizning qalb taronalarini eshitayotgandek bo'lardi. Yana u bunga qarama-qarshi o'laroq fabrika qizlarining childo qo'shiqlarini va bort qavoxonalaridagi mast shallaq xotinlarning xirqiroq ovoz bilan aytgan qo'shiqlarini eslardi. Ruf Martinga royal chalib ashula aytishini yoqtirardi. Aslini olganda u bunday muloyim va yumshoq inson qalbini umrida birinchi marta uchratishi edi. Martinning qalbini muayyan shaklga solishning o'zi kishiga lazzat bag'ishlardi. Ruf Martinning qalbini shaklga solyapman deb o'ylar va bu ishni eng ezgu niyat bilan qilardi. Bundan tashqari Martin bilan bo'lish unga xush yoqardi. Endi qiz undan cho'chimasdi. Dastlabki paytlarda ruh chindan ham undan cho'chiganday bo'lar edi. U Martindan emas, balki qalbida favqulodda uyg'ongan allaqanday hislardan qo'rqqan edi. Endi bu qo'rquv g'oyib bo'lgan. Qiz o'zi bilmagan holda ba'zan unga so'zini o'tkazmoqchi bo'lardi. Ikkinchi tomondan esa Martin ham unga hayot baxsh ta'sir o'tkazardi. Qizning ko'p vaqti universitet mashg'ulotlari bilan band bo'lardi. Shuning uchun ham ba'zida kitoblardan yuz o'girib, dengizning sarin yillaridan to'yib-to'yib nafas olish unga foydali edi. Bu sarin yillar Martinning butun vujudiga singib ketgan edi. Quvvat. Ha, ruhga quvvat kerak edi. Martin ham o'zining bitmas-tugamas g'ayratini qiz bilan bajonidil baham ko'rardi. Martin bilan bir xonada bo'lish, uni ostonada kutib olish ruh uchun ko'krakni to'ldirib nafas olish demak edi. Shuning uchun Martin ketganda qiz ikki hissa ortiq g'ayrat bilan shug'ullana boshlardi. Ruf Browning ijodini juda yaxshi bilardi, lekin inson qalbi bilan o'ynashmoq juda xavfli ekani hech qachon xayoliga kelmasdi. U Martinga ko'proq qiziqqan sari uning hayotini o'zgartirish ishtiyoqi ham shuncha ortib bordi. Kunlarning birida ular ham grammatika, ham arifmetika,
ham poeziya bilan shug'ullanib bo'lishgach, Ruh: "Mana, Mr. Bitlerni oling", dedi. Avvaliga hech vaqt yurishmagan ekan. Otasi bankda kasser bo'lib ishlagan, lekin bir necha yil kasal bo'lib, Arizonada sil kasalidan o'lgan. Shundan keyin Mr. Bitler, u paytda hali faqat Charles Bitler, tanho o'zi qolgan. Otasi avstraliyalik bo'lgani uchun Kaliforniyada qarindosh urug'lari ham yo'q ekan. U bosmaxonaga ishga kiribdi. Bu to'g'rida u menga bir necha marta gapirib bergan edi. Dastlabki paytlarda u haftasiga 3 dollardan maosh olibdi. Hozir uning yillik daromadi 30 ming dollarga yetgan. Qanday qilib erishdi u bunga? U nomusli, zahmatkash va rejali odam. U deyarli hamma yoshlarning jonu dili hisoblangan maishatparastlikdan voz kechgan. U nechog'lik og'ir muhtojlikka tushmasin, har haftada pulining bir qismini ajratib, jamg'arishni odat qilgan. Biroz vaqtdan keyin 3 dollardan ko'proq maosh ola boshlagan. Xullas, maoshi oshgan sari jamg'arayotgan puli ham ortib borgan. U kunduz ishlagan, ishdan keyin esa kechki maktabga qatnagan. U doim kelajak haqida o'ylagan. Keyin u kechki kurslarga qatnay boshlabdi. 17 yoshida u harf teruvchi bo'lib olib, durustgina maosh ola boshlabdi-yu, lekin mansabparastlik tuyg'usi unga orom bermabdi. Shuning uchun u umrining oxirigacha bekamo ko'st yashashnigina emas, yana yuqori martabaga minishni istabdi. U ana shu istiqbol yo'lida butun bor yo'g'ini qurbon berishga ham tayyor ekan. U advokat bo'lishga ahd qilib, oqibat otamning mahkamasiga hatto shuvchi bo'lib ishga kiribdi. E'tibor beringa, maoshi haftasiga 4 dollar, lekin u tejamli odam bo'lganidan hatto shu 4 dollardan ham bir qismini ajratib saqlab qo'yarkan. Ruf nafasini rostlab olish va hikoyasining Martinga qanday ta'sir etayotganini ko'rish uchun bir zumga to'xtadi. Martinning chehrasida Mr. Bitlerning qismatiga bo'lgan zo'r qiziqish alomati aks etardi, lekin bir oz qovoqlari solingan edi. "Chindan ham qiyla azob chekibdi", dedi u. "Haftasiga 4 dollar. Bu pul bilan gash sura olmaysan. Mana, men ijara haqqi bilan ovqatga haftasiga 5 dollar to'layman. Xudo haqqi. Tuzukroq kun kechirganimni bilmayman. Aftidan u it azobida yashagan bo'lsa kerak. Yegan ovqat ham balki u ovqatini kerosinkada o'zi pishirgan", deb Martinning gapini bo'ldi qiz. "Nazarimda baliq ovlovchi kemalarining matroslari singari kun ko'rgan bo'lsa kerak, bundan battar ovqatlanishi bo'lmaydi. Lekin siz uning hozir nimalarga miyostar bo'lganini o'ylang", deb qichqirib yubordi ruhlanib Ruh. "Axir u hozir yoshligida ko'rgan muhtojliklari evaziga ko'ngliga siqqancha hayotdan lazzatlanishi mumkin". Martin unga sinovchan nazar tashladi. "Bilasizmi?" deb e'tiroz bildirdi u. "O'sha Mr. Bitleringizning endi hayotdan lazzatlanishiga ko'zim yetmaydi. Shuncha yil muttasil yomon ovqatlangan odamning oshqozoni rasvoi raddi balo bo'lgan bo'lsa ajab emas". Qiz uning tikilib qarashiga bardosh berolmay, yuzini chetga burdi. "Garov o'ynayman. U katar kasalligiga yo'liqqan". "Ha", deb e'tirof etdi Ruf. "Lekin va ehtimolki", deb davom etdi Martin. "U hozir qarib qolgan o'tkiga o'xshash va jahl, shurtumshuq bo'lsa kerak. 30 ming dollari bilan ko'ngliga chiroq yoqsa ham yorishmasa kerak. Lekin o'tevarak atrofida o'yin kulgi qilganlarni yomon ko'rsa kerak. Shundaymi, yo'qmi?" Qiz tasdiq ma'nosida bosh irg'atdi va izoh berishga oshiqdi. "Axir unga bu o'yin kulgularining keragi yo'q. U tabiatan odamlarga aralashmaydigan jiddiy odam. U azaldan shunaqa. Shunaqa bo'lmay ham iloji yo'q edi-da", dedi Martin. "Haftasiga 3 yoki 4 dollar bilan kun ko'rsa, yosh yigit bo'la turib, pul jamg'arish niyatida o'zi ovqat pishirsa, kunduzi ishlasa, kechasi o'qisa, faqat ishdan boshqa narsani bilmasa, hech qachon bundoq ko'ngil yozib o'ynab kulmasa, balki u o'yin kulgi nimaligini ham bilmasa kerak. He, bu 30 ming dollari qo'liga juda kech tegibdi". Shu zahotiyoq Martinning jonli tasavvurida bu tejamli yigitning butun hayoti va nihoyat
uni 30 ming dollarlik yigit daromadga boshlab kelgan torgina hayot so'qmog'i mufassal jonlandi. Charles Betlerning butun o'y va harakatlari go'yo kino lentasi singari uning ko'z oldidan lip-lip o'tdi. "Bilasizmi?" deb ilova qildi Martin. "Sizning o'sha mister Betleringizga rahmim kelyapti. Ilgari u juda yosh bo'lgan u, shu 30 mingni deb o'z umrini o'zi xazon qilgan. Endi esa u pullaridan ko'ngli quvolmaydi. Ilgari jamg'argan 10 sent puliga olmoqchi bo'lgan narsasini, masalan, bolalik chog'ida bironta obakimi yoki yong'oqmi, yo bo'lmasa teatr galyorkasiga biletmi, shularning birontasini endi o'sha 30 ming dollarga ham sotib ola olmaydi." Martinning mulohazasi ruhni yangitib qo'ydi. Bu hol uning uchun nainki yangilik, nainki o'z tafakkuriga zid narsa edi, balki qiz o'zining dunyo haqidagi jamiki tushunchasini ostin-ustun qilib yuborishga, yoyinki u tushunchalarni tubdan o'zgartirib yuborishga tahdid qilayotgan haqiqat ulushini g'ira-shira sezgan edi. Agar ruhning yoshi 24 ta emas, 14 ta bo'lganida, ehtimolki u Martinning ta'siri bilan o'z fikrlarini o'zgartirgan bo'larmidi, biroq u 24 yoshda. Buning ustiga u tabiatan muhofazakor edi va o'zi tug'ilib o'sgan muhitning turmush va tafakkuri tarziga juda ham odatlanib qolgan edi. Rost, ba'zan suhbat vaqtida Martinning g'alati muhokamalaridan ahyon-ahyonda dovdirab qolardi. Ammo ruh buni Martinning shaxsi va taqdiri antiqa bo'lgani uchun shunday deb izohlardi va tezroq xayolidan chiqarib yuborishga urinardi. Shunga qaramay, ruh uning fikriga qo'shilsa ham, Martin gaplaridagi qat'iyat, ko'zlarining chaqnab turishi va jiddiy qiyofasi doimo uni hayajonlantirar va o'ziga jazb etar. Ruhga begona bo'lgan muhitdan kelgan bu odam tez-tez ruhning tushunchasi uchun nihoyatda teran va uning tasavvur doirasidan ancha chetga chiquvchi fikrlar aytardiki, bu ruhning xayoliga ham kelmasdi. Qiz olamni shu tasavvur doirasi bilan yana cheklab qo'yardi. Lekin aqli cheklangan odamlar faqat o'zgalardagi mahdudlikni ko'ra oladilar. Shunga ko'ra ruh o'z saviyasini nihoyatda keng deb hisoblar va har safar Martin bilan kelisha olmaganda buni yigitning fikri torligiga yo'yar. Xullas, Martinning ko'ziga olamni o'zi tasavvur qilgandek ko'rsatishni va uning saviyasini o'ziniki darajasiga yetkazishni orzu qilar edi. "Shoshmang, hali hikoyam tamom bo'lgani yo'q", dedi qiz. Odamning aytishiga qaraganda mister Betler juda serg'ayrat, serhafsala ekan. U doimo ishchanligi bilan boshqalardan ajralib turar ekan. Ishga ham hech kechikib kelmas ekan. Aksincha, ko'pincha oldinroq kelar ekan. Shunga qaramay, vaqtini tejar ekan. Bir daqiqa bo'sh qolsa, mutolaa bilan shug'ullanar ekan. U buxgalteriyani mashinkada yozishni o'rganibdi. Stenografiya bilan shug'ullanibdi. Unga to'laydigan haq evaziga kechalari o'z muallimiga, ya'ni tajribasi oz bo'lgan sud reportyoriga diktant yozibdi. Tez orada u hatto shuchilikdan mahkama xodimi lavozimiga ko'tarilibdi. Xodim bo'lganda ham tengi yo'q xodim bo'libdi. Otam bu xodimning istiqboli yuksakligini ko'rib, uni qadrlabdi. U otamning maslahati bilan huquq maktabiga kirib o'qibdi. Advokat bo'lib, keyin mahkamaga kichik sherik sifatida qaytib kelibdi. Bu juda buyuk odam. U bir necha marta Qo'shma Shtatlar Senatidagi lavozimni rad etdi. Xohlasa, Oliy sud a'zosi ham bo'lishi mumkin. Bunday odam hammamizga ibrat bo'lishi kerak. Uning hayoti, sabotli va mustahkam irodali odam o'zi yashab turgan muhitdan yuksaklarga ko'tarilishi mumkinligidan dalolat beradi. "Ha, u buyuk odam." deb rozilik bildirdi Martin samimiyat bilan. Shunga qaramay, bu hikoyaning allaqaysi yerlari Martinning hayot va go'zallik haqidagi tasavvuriga hech sig'masdi. Mister Betler boshidan kechirgan muhtojlik va mashaqqatlarni oqlash uchun hech yetarli dalil topolmas edi. Agar u biron ayolga bo'lgan muhabbat tufayli yoki go'zallik maftuni sifatida shunday qilganda edi, Martin uning jasoratiga tushunardi.
Muhabbat shaydosi bo'lgan yigit bir bo'lsa uchun jon berishi mumkin, ammo 30 ming dollar yillik daromad uchun aslo jon fido qilmaydi. Mr. Bitlerning mansabga intilishida qandaydir ayanchli pastkashlik bor edi. 30 ming dollar pul chakki emas albatta, ammo oshqozon kasaliga mubtalo bo'lish u hayot ne'matlaridan bahramand bo'la olmaslik u pulning qadrini yo'qqa chiqarardi. Martin bu mulohazalarining ko'pini Rufga aytdi. Natijada Ruf Martinni qayta tarbiyalash albatta shart degan qarorga keldi. Ruf tor fikr yurituvchi kaltafahm odamlar toifasiga mansub edi kim, bu kaltafahmlik ularni faqat bizning o'z irqimiz, dinimiz va siyosiy maslagimizgina yaxshi. Shulargina haqqoniydir. Yer yuzining hamma burchaklariga tarqalib ketgan jamiki odamlar bizdan bir muncha past pog'onada turadi, deb o'ylashga majbur etar edi. Bu ham qadimiy yahudiyni xotin bo'lib tug'ilmagani uchun xudoga shukr qildirishga majbur etgan. Endi esa hammaga o'z xudosini tashviq qilish niyatida missionerlarni yer kurrasi bo'ylab safar qilishga majbur etgan o'sha kaltafahmlik edi. Bu xususiyat qizda mutlaqo boshqacha sharoitda o'sgan bu odamni qo'lga olib, o'z toifasidagi odamlar timsolida uni qayta tarbiyalash istagini uyg'otardi. 9-bob. Martin Eden oshiqlarga xos sabrsizlik bilan dengiz safaridan Kaliforniyaga shoshilardi. Bundan 8 oy muqaddam u bor yo'q pulini xarjlab bo'lib, Sulaymon orollarining allaqaysi yeriga ko'milgan xazinani qidirgani ketayotgan kemaga yo'llangan edi. Uzoq davom etgan behuda qidiruvlardan keyin bu tashabbus muvaffaqiyatsiz deb topildi. Avstraliyada kema hay'ati bilan hisob-kitob qilindi. Martin esa darhol San-Fransiskoga ketayotgan kemaga ishga yollandi. Bu 8 oy mobaynida u quruqlikda uzoqroq yashash uchun yetarli pul ishlab olish bilan birga ayni vaqtda har bir bo'sh daqiqani g'animat bilib, mashg'ulotlarini ham ancha-muncha ildamlatib qo'ygan edi. Uning zehni juda o'tkir edi. Buning ustiga Martindagi tug'ma tirishqoqlik va Rufga bo'lgan muhabbat tuyg'usi unga madad berardi. U Rufdan olgan grammatika darsligini bir necha bor sinchiklab o'qib chiqib, nihoyat uni mukammal o'zlashtirib oldi. Endi u matroslar nutqidagi xatolarni sezar, ularning talaffuzdagi va jumla tuzishdagi xatolarini o'zicha tuzatardi. Martin quloqlari so'zlarni nihoyatda sezgirlik bilan eshitayotganini va o'zida grammatikaga qobiliyat vujudga kelganini mamnuniyat bilan his qilardi. Ba'zi paytlarda o'zining og'zidan ham noto'g'ri iboralar chiqib ketardi, lekin shunga qaramay, har qanday noto'g'ri tuzilgan jumla misoli tovushlari bir-biriga moslashmagan muzika singari uning qulog'iga g'alis bo'lib eshitilardi. Noto'g'ri gapirishdan xalos bo'lish uchun chamasi fursat kerak bo'lsa kerak. Grammatikani o'zlashtirib bo'lgach, u lug'atga o'tdi va har kuni 20 tadan yangi so'zni o'zlashtirishni odat qilib oldi. Bu mushkul vazifa edi. U vaqtida yo shturval oldida turganda yodlagan so'zlarini takrorlar, takrorlaganda ham to'g'ri talaffuz etib takrorlardi. U ruhning jamiki nasihatlarini yodida saqladi. Natijada oradan bir oz vaqt o'tgach, inglizchani ofitserlardan ham bu qaltis ishga mablag' ajratgan kayotadagi gentlemanlardan ham durustroq va yaxshiroq gapiradigan bo'lganini payqab taajjub qila boshladi. Ko'zlari baliqniki singari ma'nosiz norvegiyalik kapitanda ittifoqo Shakespearning asarlar to'plami topilib qoldi. Kapitan ularni varaqlab ham ko'rmagan edi albatta. Martin kitob egasining kirlarini yuvib berib turish evaziga bu qimmatbaho kitoblardan foydalanishga ijozat oldi. Shakespeare fojialarining o'ziga juda ma'qul bo'lgan ayrim joylarini u osongina yodlab oldi va ancha vaqtgacha Shakespearega shu qadar shaydo bo'lib yurdiki, butun olam uning ko'ziga Yelizaveta teatridagi obrazlar va manzaralarda namoyon bo'la boshladi. Fikr va mulohazalar esa o'z-o'zidan oq she'r bilan ifodalana boshladi. Bu hol uning tinglash qobiliyatini kuchaytirish uchun foydali mashg'ulot bo'ldi.
va Martinning nutqini kam uchraydigan eski iboralar bilan boyitgan bo'lishiga qaramay, unga ingliz tilining ulug'vorligini qadrlashga o'rgatdi. Bu 8 oyni Martin juda samarali o'tkazdi. U so'z boyligini oshirdi, aql zakovati yana rivojlandi. O'zini yana ham yaxshiroq tanib oldi. Bir tarafdan u kamtarlik qilib, o'zining nodonligini e'tirof etsa, ikkinchi tomondan o'zining juda kuchli ekanligini his qilardi. U o'zi bilan o'rtoqlari o'rtasida juda katta farq borligini ko'rdi. Bu farq u erishgan yutuqda emas, balki imkoniyatida edi. Martin buni tushundi. U qilgan ishni o'rtoqlari ham qila olishlari mumkin edi, lekin qandaydir botiniy bor his uning bundan ham ulkan ishlarga qodir ekanligini ta'kidlar edi. U olam go'zalligini g'ayritabiiy bir hassoslik bilan idrok etar, bu go'zallikni o'zi bilan birga ruhning ham tomosha qilishini istardi. U ruhga tinch okeanning ulug'vorligi haqida yozishga jazm qildi. Bu fikr uni ijod qilishga undadi. U olam go'zalligi haqida yolg'iz ruh uchun yozish bilan kifoyalanmaydi. Buning natijasida Martinning miyasida porloq bir fikr paydo bo'ldi. U yozadi. U jahonning ko'zi, qulog'i va qalbi bo'lgan odamlardan biri bo'ladi. U hamma janrda yozadi. Nazm va nasr, roman va o'shir yozadi. Shakspirga o'xshab pesalar ham yozadi. Yuksak martabaga erishishning asl yo'li shu. Shu bilan ruhning qalbiga ham yo'l ochiladi. Axir adiblar jahonning olimlari-ku. 30 ming dollar yillik daromadi bo'lgan va agar istasa oliy sud a'zosi ham bo'la oladigan qandaydir mister Betlerga bu olimlar bilan tenglashishga yo'l bo'lsin. Bu fikr Martinning xayoliga keldi-yu, butun vujudini qamrab oldi. San Fransiskoga qaytayotganda butun yo'l xuddi tush ko'rganday o'tdi. U o'zining qudratli ekanini anglaganidan, har qanday ishga qodir ekanligini sezganidan mast edi. Buyuk okeanning bo'm-bo'sh sathida har bir narsa uzoqdan ajoyib manzara kasb etardi. Ruh ham, u yashayotgan muhit ham Martinning ko'z oldida birinchi marta yaqqol namoyon bo'ldi. Bu muhitning allaqaysi bir jihatlari unga shunday ayon va yaqqol bo'lib qoldiki, go'yo uni o'z qo'liga olib, har tomonga aylantirib mushohada qilishi mumkinday edi. Bu muhitda anglashilmaydigan va noaniq narsalar ko'p edi. Lekin u ayrim tafsilotlarni emas, muhitni butunicha kuzatardi va ayni vaqtda uni butunlay zabt etish imkoniyatlarini ko'ra boshlagan edi. Yozish kerak. Bu fikr uning yuragiga o't solgan edi. U qaytib borgan zahoti yoza boshlaydi. Eng avval xazina axtaruvchilar ekspeditsiyasi haqida yozadi. U hikoyasini San-Fransiskodagi jurnallardan biriga yuboradi-da, bu haqda ruhga hech nima demaydi. Keyin qiz Martinning nomini matbuot sahifasida ko'rib ajablanadi-yu, sevinib ketadi. U ayni vaqtda ham yozishi, ham tahsil ko'rishi mumkin. Axir bir sutkada 24 soat bor-ku. U yengilmaydi, chunki qo'lidan ish keladi. Shuning uchun ham har qanday g'ovlarni yengib o'ta oladi. Endi unga oddiy matros bo'lib dengizda suzishning ham keragi bo'lmaydi. Martin birdan o'zining shaxsiy yaxtasini tasavvur qila boshladi. O'z shaxsiy yaxtasi bo'lgan adiblar ham bor-ku. To'g'ri, darrov muvaffaqiyatga erishib bo'lmaydi, deb o'ziga taskin berardi u. Dastlabki paytlarda yozgan asarlari hisobiga o'qishni davom ettirish mumkin bo'lsa, shuning o'zi ham yomon bo'lmaydi. Keyin bir qancha vaqtdan keyin qancha vaqtligi noma'lum. O'qishni tamomlab, o'zini yutuq yozuvchi deb his qilgach, u buyuk asarlar yozadi-yu, nomi tillarda doston bo'ladi. Lekin bundan ham muhimi, eng muhim narsalardan ham muhimi, o'shanda ruhga munosib bo'ladi. Shuhrat yaxshi narsa, ammo bu orzularini u shuhrat qozonish uchun emas, ruh uchun ardoqlardi. U shuhratning ketidan quvuvchilardan emas, faqat yor ishqida divona bo'lgan bir yigit edi, xolos. Oklendga hamyonini qappaytirib qaytib kelgan Martin Bernard Higginbottomning uyidagi hujrasiga yana qamalib olib, ishga berilib ketdi.
U qaytib kelgani haqida Rufga xabar qilmadi. Rufning oldiga xazina qidiruvchilar haqidagi ochirkini tamomlagandan keyingina borishga qaror qildi. Uning butun vujudini qamrab olgan ijod vasvasasi visol damining kechikishiga bardosh berishga ko'maklashdi. Buning ustiga u yozgan har bir jumla Rufni unga yaqinlashtiradi. U ochirkning qanday hajmda bo'lishini bilmas edi, lekin San Francisco axboroti gazetasining yakshanbalik ilovasida ikki sahifani egallagan ochirkdagi so'zlarni sanab chiqib, shunga amal qilmoqchi bo'ldi. Martin 3 kun boshini ko'tarmay o'tirib ishlab, ochirkini yozib bitirdi. So'ng o'qish oson bo'lsin uchun yirik harflar bilan puxtalab ko'chirib chiqdi-yu, keyin birdan kutubxonadan olib kelgan adabiyot darsligidan abzas va tirnoq degan narsalar borligini o'qib qoldi. U esa buni xayoliga ham keltirmabdi. Martin shu onning o'zida ochirkini qayta ko'chirishga kirishdi. U dam o'tmay darslikni varaqlab o'qib, ochirkni ko'chirarkan bir kunning o'zida shu qadar ko'p ma'lumot oldiki, buni oddiy maktab bolasi bir yilda zo'rg'a o'zlashtirgan bo'lardi. U ochirkini ikkinchi marta ko'chirib bo'lib, uni naycha qilib avaylab o'tirarkan, birdan ko'zi bir gazetadagi yosh mualliflar uchun berilgan qoidaga tushib qoldi. Bunday qo'l yozmani naycha qilib o'rash mumkin emasligi va varaqning bir tomoniga yozish kerakligi yozilgan edi. Martin ikkala qoidani ham buzgan edi, lekin u yana eng yaxshi jurnallar asarining bir ustuniga kamida $10 qalam haqi to'lashni ham o'qidi. Martin ochirkini 3-chi marta ko'chirarkan takror-takror 10 so'mni $10 ko'paytirish bilan o'ziga tasalli berardi. Hosil doim bir xil, ya'ni $100 chiqaverdi. Shundan keyin u bu ishning matroslik xizmatidan o'lsa-o'liga ortiq ekan degan qarorga keldi. Agar u 2 marta xato qilib qo'ymaganda, hikoya 3 kunda bitardi. 3 kunda $100. Shuncha pulni ishlab topish uchun u 3 oy dengizda kezish kerak. Qo'lida qalami bo'lgan odamga aziyat chekib, matroslik qilish g'ird ahmoqlik. Lekin Martin uchun pulning unchalik qadr-qimmati yo'q edi. Pul faqat uning vaqtichog'lik qilishiga, ya'ni kostyum sotib olishiga imkon berardiki, bu imkoniyatlarning hammasi qo'shilib uning hayotini ostin-ustun qilib yuborgan va ilhom baxsh etgan sarf qomat oqbadan qizga yaqinlashtirishi lozim edi. Martin qo'l yozmani kattakon konvertga solib, og'zini yilimladi va San Francisco axboroti muharririga yubordi. U redaksiyaga yuboriladigan qo'l yozmalarning hammasi darhol bosilib chiqadi deb o'ylardi. Shunga ko'ra, modomiki u ochirkini juma kuni yuborgan ekan, yakshanba kuni gazeta sahifasida paydo bo'lishini kutgan edi. O'zining qaytib kelganini shu yusinda Rufga ma'lum qilsa, juda ko'ngilli ish bo'ladi-da. Shu yakshanba kuni yo'q, u Rufnikiga boradi. Bu orada unda yana yangi bir fikr tug'ilib qoldi. Nazarida bu fikr juda to'g'ri, ba'mani va ayni vaqtda kamtarin tuyuldi. U bolalar uchun sarguzash hikoya yozib, uni yoshlar hamrohiga yubormoqni o'ylab qoldi. U qiroatxonaga borib, yoshlar hamrohining bir necha to'pini ko'rib chiqdi. Ma'lum bo'lishicha, katta hikoyalar va qissalar haftalik jurnalda taxminan 3000 so'mdan bo'lib-bo'lib bosilar ekan. Har bir qissa jurnalning 5ta sonida, ba'zilari esa hatto 7ta sonida bosilgan edi. Martin ham shu o'lchamga rioya qiladigan bo'ldi. Bir vaqtlar Martin kit ovlaydigan kemada Arktikaga safarga chiqqan edi. Safar 3 yilga mo'ljallangan edi. Biroq yarim yil deganda safar qaridi, chunki kema halokatga uchragan edi. Martinning uydirmalar to'qishga suyagi bo'lmasa ham haqiqatni sevardi. Shuning uchun ham o'zi bilgan narsalar haqida yozishni istardi. U kit ovlash kasbini juda yaxshi bilardi. Shunga ko'ra sodir bo'lgan voqealar asosida ikki o'smir bolaning afsonaviy sarguzashtini hikoya qilmoqchi bo'ldi. Bu qiyin emas edi. Natijada shanba kuni kechqurun u asarning 3000 so'zdan iborat birinchi qismini yozib tashladi. Bundan Jim nihoyatda mamnun bo'ldi.
Mr. Higginbottom esa xonadonda paydo bo'lgan yozuvchi ustidan mazah qilib kuldi. Martin churq etmasdan o'tirarkan, faqat pochchasi axborotning yakshanbalik sonini ochib, xazina axtaruvchilar haqidagi ochirkni o'qib, hang-mang bo'lib qolishini zo'r mamnuniyat bilan tasavvur qilib boshladi. U yakshanba kuni ertalab barvaqt gazeta olgani darvoza oldiga tushdi. U gazetani bir necha marta diqqat bilan ko'rib chiqib, bukib yana joyiga qo'ydi va yaxshiyam qilgan ishim haqida hech kimga maqtanmagan ekanman deb suyundi. Keyin o'zicha mulohaza qilib ko'rib, hikoyani matbuotda bosilib chiqish muddatini aniqlashda yanglishgan ekanman degan qarorga keldi. Buning ustiga ochirki kunning muhim mavzusi emas edi. Ehtimolki muharrir ochirkni bosishdan oldin unga o'z mulohazalarini yozib yubormoqchidir. Nonushtadan so'ng u yana qissa yozish bilan shug'ullandi. Garchi u lug'atga yoki adabiyot darsligiga tez-tez qarab tursa ham, qalami ostidan so'zlar to'xtovsiz tizilishib chiqib kelardi. Ba'zan lug'at va kitoblarga qarab ishi to'xtab qolgan vaqtda yozilgan bobni qayta-qayta o'qar va bu bilan buyuk ijodiy ishdan chalg'isa ham evaziga asar yozish qoidasini o'zlashtiryapman. O'z fikrlarimni ifodalashni, izhor etishni o'rganyapman deb o'ziga o'zi tasalli berardi. U qosh qorayguncha yozar, so'ng qiroatxonaga borib, kech soat 10 gacha, ya'ni qiroatxona yopilguncha haftalik va oylik jurnallarni tutib o'tirardi. Uning bu haftaga tuzgan ish rejasi shunday edi. Har kuni u 3000 ta so'z yozar, har kuni kechqurun qiroatxonaga borar va noshirlarga qanday she'r, qissa, hikoyalar yoqishini aniqlash uchun jurnallarni titkilardi. Shu narsa shubhasiz ediki, u mana bu son sanoqsiz adiblar yozgan hamma narsani yozishga ham qodir. Hattoki unga agar muhlat berilsa, mana bu adiblar ham eplay olmaydigan ko'p narsalarni yozib tashlaydi. U kitob byulletenida gonorarlar haqida yozilgan maqolani o'qib, juda xursand bo'ldi. O'sha maqolada gap orasida Kiplingning har bir so'z uchun 1 dollar olishini, yosh adiblarning esa Martin maqolaning ayniqsa shu yeriga ko'proq qiziqib qoldi. Birinchi darajali jurnallarda har so'ziga kamida 2 sent olishi aytib o'tilgan edi. Yoshlar hamrohi shubhasiz birinchi darajali jurnal edi. Shunday qilib, u bir kunda yozgan 3000 so'zi uchun 60 dollar olishi mumkin edi. Bu dengiz safarida 2 oylik maosh demak edi. Juma kuni kechqurun u qissani yozib tugatdi. Qissada rosa 21 ming so'z bor edi. Har bir so'zga 2 sentdan to'lashganda ham shu qissaning o'ziga 420 dollar olarkan. Bir haftalik ishga shuncha haq to'lansa chakki emas. Martin umrida hech qachon bir varakayiga shuncha pul olmagan edi. U shuncha pulni nimaga sarflashni bilmay, hatto bosh qotib qoldi. Axir bu oltin koni-ku. Farog'atli hayotning bitmas tuganmas manbai bu. U yaxshi kiyim bosh qilmoqchi, bir talay gazeta va jurnallarga obuna bo'lmoqchi. Zaruriy ma'lumot kitoblarini sotib olmoqchi bo'ldi. Hozir ularni ko'rgani har safar kutubxonaga yuguradi. Shundan keyin ham 420 dollardan yana ancha-muncha pul ortib qoladi. Martin bu pullarni qayoqqa sarf qilsam ekan deb bosh qotirib o'tirib, nihoyat ilojini topdi. Opasi Gertrudaga xizmatkor ayol yollamoqchi, Mariyenga velosiped olib bermoqchi bo'ldi. Martin qalin qo'l yozmani yoshlar hamrohiga yubordi va shanba kuni kechqurun marvarid ovlovchilar haqida ochirk yozishni mo'ljallab qo'ygach, Rufning oldiga jo'nadi. U borishdan oldin qizga telefonda qo'ng'iroq qildi. Shuning uchun ham Rufning o'zi uning istiqboliga chiqdi. Shu zahotiyoq qiz Martindan barq urib turgan tanish kuch va sog'lomlikni his qilgandek bo'ldi. Nazarida bu kuch unga ham o'tayotganday, tomirlaridan haroratli to'lqin bo'lib oqqanday va hayajondan badanlarini jimirlatib yuborganday bo'ldi. Rufning qo'lini olishi va uning moviy ko'zlariga tikilishi bilan Martin cho'g'dek qizarib ketdi. Lekin Ruf buni payqamadi.
Chunki 8 oy davom etgan dengiz safari vaqtida uning yuzlari oftobda qorayib ketgan edi. Lekin bo'ynidagi qotirma yoqa kiyib, qizartirgan yerni hatto qoraygani ham yashira olmadi. Ruf buni ko'rib, tabassumdan zo'rg'a o'zini tiydi. Biroq uning kostyumga ko'zi tushganida kulgisi qaytib ketdi. Shimi xuddi quyib qo'ygandek, o'ziga yarashib turardi. Bu uning buyurtma qilib tiktirgan birinchi kostyumi edi. Martin bu kostyumda yana ham xushbichim, xipcha ko'rinardi. Buning ustiga u qo'lida kepka o'rniga yumshoq shlyapa ushlab turardi. Ruh shu oning o'zida shlyapangizni kiyib ko'rsating deb iltimos qildi. So'ng uning tashqi qiyofasini maqtadi. Martinda yuz bergan bu o'zgarishlar ruhning ishi. Bu ruhni g'ururlantirar edi. Shunga ko'ra qiz uni bundan buyon qanday yo'lga solishni o'ylay boshladi. Lekin ruh uchun eng muhim hisoblangan bir narsa Martinning nutqidagi o'zgarish uni ayniqsa quvontirdi. Endi Martin to'g'ri so'zlash bilan cheklanmay gapirganda o'zini bir qadar erkin his qilardi. Uning so'z boyligi ham ancha muncha ortgan edi. To'g'ri, suhbatga berilib ketgan chog'larda o'zini unutib qo'yib, yana mahalliy sheva so'zlarini ishlata boshlar, jumlaning oxirini yamlab yuborardi. Ba'zida u endigina o'rgangan so'zni talaffuz etayotib tutilardi. Lekin masala faqat jumlalarni to'g'ri ifodalashda emas edi. Endi u suhbat paytida erkin gapirar va yengil askiya qilardi. Buni eshitib Ruf benihoya xursand bo'ldi. Bu yigitning tug'ma hazilkashligidan darak berardi. Shu hazilkashligi uchun Martinning o'rtoqlari uni doim hurmat qilishardi. Lekin avvallari u kerakli so'zlarga kambag'al bo'lgani uchun qizning oldida askiya qila olmagandi. Endi u asta-sekin ko'nika boshlab, qiz yashab turgan muhitda o'zini begona his qilmay qo'ydi. Shunday bo'lsa ham, Martin nihoyat darajada ehtiyotkorlik bilan gapirardi. Suhbatni sho'x va bemalol olib borishni urufga havola qilib, o'zi ham orqada qolmaslikka harakat qilardi-yu, lekin biror marta bo'lsin, o'zi boshlamas edi. Urufga o'zining yoza boshlaganini aytib, o'z rejalarini pul topish uchun yozib, o'qishni davom ettirmoqchi bo'lganini bayon qildi. Biroq Ruf bu rejaga shubha bilan qarab, Martinning hafsalasini pir qildi. "Bilasizmi?" dedi qiz ochiqdan-ochiq. Adabiyot ham boshqa hamma kasblarga o'xshaydi. Men mutaxassis emasman albatta, faqat hammaga ayon bo'lgan haqiqatni aytmoqchiman. Axir temirchi bo'lish uchun ham oldin 3 yil, hattoki 5 yil shogird bo'lish kerak. Lekin adiblar temirchilardan yaxshiroq pul topishadi. Shuning uchun ham nazarimda juda ko'p odamlar yozuvchi bo'lishni orzu qilishsa, hattoki yozishga urinib ham ko'rishsa kerak. Nima sababdan mening yozishga istidodim yo'q deb faraz qilasiz? Deb so'radi Martin. Shunday ravon jumla to'qiganidan pinxona sevinib. Keyin shu zahotiyoq uning tasavvuri ishga tushib ketdi-yu, bu mehmonxonada bo'layotgan suhbatni chetdan turib kuzatganday bo'ldi. O'zining avvalgi qo'pol va jirkanch hayotining yuzlab lavhalari ham ko'z oldida tizilib turardi. Lekin bu turli tuman manzaralarining hammasi uning ko'z oldidan bir zumda o'tib ketdi. Lekin fikr yuritishini to'xtatmadi. Suhbatni kesib qo'ymadi. Martin o'z xayoli ekranida har bir narsadan madaniyat va yaxshi odob hidi kelib turgan shinamgina bir xonani va bu xonada kitoblar va suratlar orasida chiroyli ingliz tilida suhbatlashayotgan bu zebo va jonon qiz bilan o'zini ko'rdi. Bu bir tekstda tushib turgan nur bilan yoritilgan manzara ekranning o'rtasini egallagan edi. Bu manzara atrofida ekran chekkalarida esa tamomila o'zgacha manzaralar paydo bo'lib, yana ko'zdan yo'qolardi. Martin tomoshabin sifatida u manzaralardan xohlaganini ko'rishi mumkin edi. Tumanning jimirlovchi xira nurlari orasini yorib chiqqan qirmizi yog'du bilan yoritilgan bu manzaralar uning ko'zi oldida almashinib turardi. Ko'ziga
qovoqxonada o'tkir viski ichayotgan kovboylar ko'rinib ketar, atrofdan behayo so'zlarni eshitardi. Uning o'zi ham peshtaxta oldida turib olib, ichkilik ichar va eng ashaddiy muttaham yoki bezorlardan qolishmasdan so'kinar yoki ular bilan stol atrofida puligi tutib yongan chiroq ostida o'tirib olib, qarta tarqatar, ochko sanaydigan fishkalarni shiqirlatardi. Keyin u o'zini Saskavigana kemasining bakida beligacha yalang'och qiyofada mushlarini siqqan holda ko'rdi. U Liverpullik malla yigit bilan bo'lgan mashhur mushlashishga shaylangan paytda edi. Keyin isyon ko'tarilgan bulutli tongda Jorj Rojers kemasining qonga botgan palubasini ko'rdi. O'lim talvasasida jirg'alanayotgan birinchi yordamchini, kapitan qo'lidagi tutuni chiqib turgan revolverni, uning atrofida to'dalanib turgan matroslar olomonining g'azabdan tirjaygan basharalarini, bo'ralab so'kinayotgan yaradorlarni ko'rdi. Va yana bu manzaralardan porloq shu'la bilan yoritilgan sokin va orombaxsh markaziy sahnaga qaytdi. Qaytdi-yu, yana kitoblar va rasmlar qurshovida o'zi bilan suhbatlashib o'tirgan Ruhni ko'rdi. Yana kattakon royalni ko'rdi. Bir ozdan keyin qiz unga shu royalda kuychalab beradi. O'zining to'g'ri tuzilgan va to'g'ri talaffuz etgan jumlasini eshitdi. Nima sababdan mening yozishga iste'dodim yo'q, deb faraz qilasiz. Chunonchi, kishining temirchilikka qobiliyati bor deylik, deb kulib turib e'tiroz bildirdi qiz. Shuning o'zi kifoya qiladimi? Bironta odamning oldin shogird bo'lmay turib, temirchi bo'lganini hech eshitmaganman. Menga nima maslahat berasiz? Deb so'radi yigit. Lekin unutmang, men yoza olishim mumkinligini chindan ham his qilyapman. Buni izohlab berishim qiyin, ammo bu aniq. Qiz javob qildi. Yozuvchi bo'lish bo'lmasligingizdan qat'iy nazar, o'qishingiz kerak. Qaysi sohani tanlasangiz ham tahsil olishingiz muqarrar. Shu bilan birga tasodifiy emas, muntazam tahsil olishingiz kerak. Siz maktabga kirib o'qishingiz zarur. Martin. Axir, deb gap boshlagan edi, qiz uning so'zini bo'ldi. O'shanda ham yozishni davom ettirishingiz mumkin. Davom ettirmay ilojim yo'q, deb qo'pol javob qildi Martin. Nega axir? Qiz noxushlanganday qaradi unga. Yigitning o'z so'zida qattiq turib olib, qaysarlik qilishi unga yoqmagan edi. Chunki shusiz o'qib bo'lmaydi ham. Men axir yib ichishim, kiyinishim, kitoblar sotib olishim kerak-ku. Hamisha esimdan chiqadi-ya bu, dedi Rof kulib. Nega tayyor daromad egasi bo'lib tug'ilmagansiz? Men sog'lom va farosatli bo'lishni afzal ko'raman, deb javob qildi yigit. Daromad o'zi kelaveradi. Men o'z sizni xushnud etish uchun, deb yuborishdan o'zini zo'rg'a tutib qoldi. Biron narsani deb olam jahon ishlarini dondirib tashlardim. Dondirib demang, dedi qiz hazilomuz. Qo'rqqan kishidek. Bu juda xunuk so'z. Martin uyalib ketdi. Gapingiz to'g'ri, dedi u. Iltimos qilaman, hamisha gapimni tuzatib turing. Men jonim bilan, deb ruh taraddudlanib javob qildi. Sizning yaxshi xislatlaringiz juda ko'p. Istardimki, bu xislatlar yana ham ko'paysa. Martin shu zahoti yana qizning qo'lida bir parcha loy bo'ldi qoldi. Endi u Rufning shu loydan ko'ngli istagan narsani yasashini astoydil xohlardi. Ruf ham undan o'z orzu qilgan erkakni yasab olishni xohlardi. Qiz o'rta maktabga kirish imtihonlari dushanba kuni boshlanishini aytgandi. Martin shu zahotiyoq imtihon topshirgani borishini aytdi. Shundan keyin Ruf royal oldiga o'tirib, ancha paytgacha unga musiqa chalib, qo'shiq aytib berdi. Martin esa zavqlanib, bu qizning qo'shiqlarini butun vujudi bilan tinglovchi, u bilan uchrashishni zoriqib kutuvchi son-sanoqsiz muxlislari nima uchun uning atrofida parvona bo'lmayapti, deb ajablanar,
unga ishtiyoq to'la ko'zlari bilan tikilib o'tirardi. 10-bob. Shu kuni kechqurun Martin Morzlarnikida ovqatlangani qolib, Rufni juda xursand qildi. Chunki Martin uning otasiga yoqib qolgan edi. Suhbat Martin uchun juda ham tanish kasb ustida, dengizchilik kasb ustida bordi. Keyin Mr. Morz uni juda idrokli, bamani yigit ekan deb aytdi. Martin dag'al so'zlar va noto'g'ri iboralarni talaffuz qilishdan o'zini tiyishga urinar, shuning uchun ham shoshmay gapirar. O'z fikrlarini yana ham yaxshiroq ifodalardi. U taxminan bundan 1 yil muqaddam birinchi marta ovqatlangan paytidagidan ko'ra hozir o'zini ancha erkin tutar, lekin kamtarligi va bir oz tortinchoqligi hali ham bor edi. Bu esa Martinda sodir bo'lgan o'zgarishlarni ma'qul ko'rib, taajjublangan Mrs. Morsga juda yoqqan edi. Martin Rufning e'tiboriga sazovor bo'lgan birinchi erkak, dedi u keyin eriga. Qizimiz doim erkaklarga loqayt qarardi. Bundan men hatto tashvishga ham tusha boshlagan edim. Mr. Mors xotiniga ajablanib qaradi. Bu matros yigitning qizingda ayollik hislarini uyg'otishni istaysanmi? Deb so'radi er. Qizimning olamdan qari qiz bo'lib o'tib ketishini istamayman. Agar Martin Eden tufayli unda umuman erkaklarga qiziqish uyg'onsa, juda yaxshi bo'lardi. Juda yaxshi bo'ladi, deb e'tirof etdi Mr. Mors. Lekin faraz qilaylik, ba'zan azizim, faraz qilishga ham to'g'ri keladi. Faraz qilaylik, qizing erkak zotiga umuman emas, xususan qiziqib qolsa-chi? Bu mumkin emas, dedi kulib Mrs. Mors. U qizimizdan 3 yosh kichik, keyin bu hech bo'lishi mumkin emas. Yomon ish bo'lmaydi, menga ishonaver. Shunday qilib Martin Edening vazifasi mutlaqo aniq belgilangan edi. Bu payt Martinning o'zi ham bir g'ayrioddiy fikr ustida bosh qotira boshladi. Bu fikr Artur bilan Normandan chiqqan edi. Gap yakshanba kuni shahar tashqarisiga velosipedda sayr qilish ustida borardi. Bu sayrga Ruf ham otlanayotganini bilmaganda Martinni bu sayr qiziqtirishi amri mahol edi. U hech qachon velosiped minmagan edi. Modomiki sayrga Ruf chiqar ekan, Martinning ham velosiped minishni o'rganishi zarurligiga shubha qolmadi. Shuning uchun uyiga qaytayotib, yo'l-yo'lakay magazindan 40 dollarga velosiped sotib oldi. Buncha pulni u eng mashaqqatli mehnat bilan bir oyda ham topa olmas edi. Boz ustiga bunday katta xarajat uning hamyonini xiylagini qoqlab qo'ygan edi. Biroq u axborotdan oladigan 100 dollarga yoshlar hamrohi to'laydigan 420 dollarni qo'shdi-yu, bu pullarning hech bo'lmasa bir qismini o'rniga sarflay olganidan hatto mamnun ham bo'ldi. U velosiped minishni o'rganishga kirishganida shimi bilan kamzulining yirtilganidan ham xijolat bo'lmadi. Shu onning o'zida u Higginbottomning do'konidan mashinachiga telefon qilib, o'ziga yangi kostyum buyurtirdi. Keyin u ko'chadan kiriladigan torzinadan velosipedini hujrasiga olib chiqdi-da, karavotni devordan surgan edi. Xonada faqat o'zi bilan velosipedga joy qoldi xolos. U yakshanba kuni kirish imtihonlariga tayyorlanmoqchi bo'ldi, lekin marvarid ovlovchilar haqidagi hikoya es-hushini shu qadar olib qo'ygan ediki, miyasida alangalanib turgan go'zal lavhalarni qog'ozga tushirishga urinib, kuni bilan ijod qozonida qovrildi. Axborot bu yakshanba ham uning xazina qidiruvchilar haqidagi hikoyasini bosib chiqarmadi, lekin u dovdirab qolmadi. U o'z xayoli qanotida shu qadar yuksaklikka parvoz etib ketgan ediki, 2 marta ovqatga chaqirishganda ham eshitmadi. Shunday qilib, Mr. Higginbottomning odatda yakshanba kunlarini nishonlash uchun pishirilgan lazzatli taomidan tatib ko'rish Martinga nasib bo'lmadi. Bunday taomlar Mr. Higginbottom uchun uning baxtli hayot kechirayotganidan darak beruvchi dalilli ashyo edi.
Shuning uchun ham bunday ovqat paytida u amerikacha turmush tarzining bamaʼniligi va uning odamlarga berayotgan boy imkoniyatlari haqida. Chunonchi, uni sabzavot do'konining gumashtasi lavozimidan savdo korxonasining xo'jayini martabasiga ko'targan imkoniyat haqida. Bu so'zga u alohida urg'u berib gapirardi. O'ta bachkina so'zlar bilan valdiragan edi. Dushanba kuni ertalab Martin Eden marvarid ovlovchilar haqida yozib tugata olmagan ochirkiga mayus nazar tashlab, Oakland maktabiga jo'nab ketdi. U imtihon natijalarini bilgani bir necha kundan keyin borganida unga grammatikadan boshqa hamma fanlardan yiqilganligini aytdilar. Grammatikani juda yaxshi bilarkansiz, dedi professor Hilton. Unga qalin shishali ko'zoynagi orqali tikilib qararkan. Lekin boshqa fanlardan hech nima bilmaysiz, mutlaqo hech nima bilmaysiz. Qo'shma Shtatlar tarixidan bergan javoblaringiz esa dahshat. Ha, dahshat. Boshqa so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Men sizga maslahat tariqasida professor Hilton jim qoldi va Martinga go'yo o'z probirkalaridan biriga qarayotganday sovuq va loqayt nazar tashladi. U maktabda fizika o'qitar, oilasi katta, ammo maoshi oz edi. Ilmi esa xuddi to'tiqush singari yodlab olingan narsalardan nari o'tmasdi. Shunday deng, ser, dedi Martin itoatkorona ohangda va bu professor Hilton o'rnida kutubxonaning ma'lumot bo'limidagi kutubxonachi bo'lmaganidan afsuslandi. Men sizga yana 2 yil boshlang'ich maktabda o'qishingizni maslahat berardim. Xayr, omon bo'ling. Martin bu muvaffaqiyatsizlikka uncha parvo qilmadi, lekin professor Hiltonning aytganlarini ruhga aytib berganida qizning qanchalik xafa bo'lganini ko'rib, taajjub qila boshladi. Ruhning xafa bo'lgani shunday aniq sezilib turardiki, buni ko'rib, imtihondan yiqilganidan o'zi ham afsuslana boshladi. O'zi uchun emas, qiz uchun afsuslandi. "Mana, ko'rdingizmi?" dedi qiz. "Men haq chiqdim. Siz ba'zi studentlardan ham ancha ko'p bilasiz, ammo imtihonda yiqilasiz. Chunki siz muntazam ravishda emas, tartibsiz o'qigansiz. Siz muntazam shug'ullanishingiz kerak, lekin yaxshi muallimsiz bunga erishib bo'lmaydi. Bilimni chuqur o'rganish kerak. Professor Hilton haq. Agar men sizning o'rningizda bo'lsam, kechki boshlang'ich maktabga o'qishga kirgan bo'lardim. Siz butun kursni 1,5 yilda tugallab, yarim yil vaqtingizni tejab qolasiz. Bundan tashqari, kunduzi vaqtingiz bo'sh bo'ladi. Siz yozish bilan shug'ullanishingiz yoki qalam tebratish bilan kun ko'ra olmasangiz, boshqa biron ish bilan shug'ullanishingiz mumkin. Axir, kunduzi ishlasam, kechqurunlari maktabda o'qisam, unda siz bilan qachon uchrashaman? Martinning xayoliga kelgan birinchi fikr shu edi. Lekin bu gapni aytishga qo'rqdi. Buning o'rniga u shunday dedi. Kechki maktabga qatnab o'qish go'dak bolalarning ishi. Agar undan foyda chiqishini bilsam, qarab o'tirmasdim albatta. Lekin foyda chiqmasa kerak deb o'ylayman. Hamma fanni o'zim, maktab muallimlari o'qitgandan ham tezroq o'zlashtirib olishim mumkin. Maktabga qatnash bekorga vaqt o'tkazish bo'lardi. Martin qiz haqida, o'zining unga muyassar bo'lish haqida o'ylardi. Mening esa bekorcha vaqtim yo'q. Lekin hali siz juda ko'p ishlar qilishingiz kerak-ku. Qiz unga mehribonlik bilan qarab qo'ydi. Martin unga e'tiroz bildirgani uchun ichida o'zini hayvon deb qo'ydi. Fizika, ximiyani o'rganish uchun laboratoriya kerak bo'ladi, dedi qiz. Algebra, geometriyani hech qachon mustaqil o'rgana olmaysiz. Sizga rahbar, tajribali mutaxassis muallimlar kerak. Martin qanday qilib yaxshiroq javob berishni o'ylab, bir daqiqacha sukutga toldi. Meni maqtanyapti deb o'ylamang, dedi u. Gap aslo bunda emas, lekin hamma narsani osongina o'rgana olishi mumkinligini sezyapman. Men o'zim hamma narsani o'rganishim mumkin. O'rdak suvga intilgani singari men ham ilmga intilaman.
Grammatikani qanday o'zlashtirganimni o'zingiz ko'rdingiz. Men yana juda ko'p narsalarni o'rgandim. Ular shunchalik ko'pki, siz xayolingizga ham keltira olmaysiz. Ammo men endigina kirishyapman. Menga hali u bir on tutilib qolib, so'ng dangal gapirdi. Inertsiya yetishmayapti. Men axir endigina safga tura boshladim-ku. Safga tura boshladim deganingiz nima deganingiz? Deb uning so'zini bo'ldi qiz. Ya'ni narsalarning farqiga bora boshladim demoqchiman, dedi Martin. Bu jumlada hech qanday ma'no yo'q, dedi yana Ruh. Shunda Martin o'zgacha ibora bilan gapirmoqchi bo'ldi. Men o'z yo'nalishimni endi tushunyapman. Bu safar qiz unga rahmi kelganidan indamadi. Martin esa gapida davom etdi. Mening tasavvurimda fan dengiz xaritalari saqlanadigan shturman hujrasiga o'xshaydi. Kutubxonaga borganimda hamisha shuni o'ylayman. Muallimning vazifasi talabaga hamma xaritani bir boshdan o'rgatib chiqishdan iborat. Vassalom. U bamisoli yo'l ko'rsatuvchi, ammo o'zi hech nimani o'ylab chiqara olmaydi. U hech qanday yangilik yaratmaydi. Xaritada hamma narsa mavjud. Muallim yangi talabaning adashib qolmasligi uchun unga faqat qayerda nima turganini ko'rsatib berish kerak. Men adashmayman. Men joylarni taniyman. Shu bilan birga qanday ish qilishimni ham tushunaman albatta. Yana biron so'zni noto'g'ri aytdimmi? Qanday emas, nima? Dedi Ruh. To'g'ri, nima qilishimni tushunaman, deb takrorladi Martin qizdan minnatdor bo'lib. Nimani gapirayotuvdim? Ha, dengiz xaritalarini. Xullas gap shuki, ba'zi odamlarga ba'zi deb tuzatdi Ruh yana. Ba'zi odamlarga yo'l ko'rsatuvchi kerak bo'ladi. Bu to'g'ri. Men esa o'shalarsiz o'zim yo'l topa olaman, deb o'ylayman. Men bu xaritalar oldida juda ko'p o'ralashib yurdim. Shuning uchun ularning qaysilari menga kerak-u, qaysi sohalarni tadqiq etishim lozimligini ham bilaman. Yolg'iz o'zim bularning hammasini tezroq tekshirib chiqaman. Dengiz flotining tezligi doim eng sekin yurar kemaning tezligi bilan o'lchanadi. Maktabda ham xuddi mana shu ahvol. Muallimlar qoloq talabalarga qarab dars o'tishlari kerak, lekin men yolg'iz o'zim ildamroq yurishim mumkin. Ruf allaqayerda o'qigan jumlani aynan takrorladi. Yolg'iz sayyoh hammadan o'zib ketadi. Martin bunga javoban, lekin men yolg'iz emas, siz bilan safar qilishni istardim, deb yuborishiga sal qoldi. Ko'ziga quyosh nuriga g'arq bo'lgan yulduzlar to'la bepoyon fazoda o'zi Ruh bilan qo'l ushlashib parvoz qilib ketayotgani ko'rinib ketdi. Qizning sarg'ish oltin rang sochlari shamolda xilpirab, uning yonoqlarini qitqilardi. Shu payt u o'zining so'zga naqadar kambag'al ekanligini sezdi. Barhaq ekam. Qani endi bularning hammasini Ruhga shunday so'zlab bersa-ki, u ham hozir Martin ko'rib turgan manzarani ko'ra olsa. Kutilmaganda Martin o'z tafakkur ko'zgusida namoyon bo'lgan bu manzaralarni Ruhga ehtirosla tasvirlab bergisi keldi. Bu istak, misoli alamli dard singari, uning qalbini o'rtab yubordi. Birdan u hamma narsaga tushundi. Sirning kaliti bu yoqda ekan. Buyuk san'atkorlar, shoirlar va adiblar aynan shunday qilishadi-ku. Ularning ulug'ligi ham shunda. Ular o'zlari ko'rayotgan, o'ylayotgan va his qilayotgan hamma narsani so'z bilan ifodalay oladilar. Oftobda mudrab yotgan it ko'pincha uyqusirab g'ingshiydi, akillaydi, lekin u nima sababdan g'ingshigani va akillaganini izohlab bera olmaydi. Martin ham bamisoli quyoshning dig'ida uxlab qolgan it. U ham ajoyib va g'aroyib tushlar ko'radi-yu, ammo tushini Ruhga so'zlab berishga ojiz. Endi uxlashni bas qilish kerak. To ko'zlari ochilmaguncha va tili kalimaga kelmaguncha ko'rgan tushlarining g'aroyib xazinalarini Ruh bilan baham ko'rmaguncha u tinmay o'qiydi va ishlaydi.
o'z fikrlarini ifoda etish sirlarini biladigan, so'zlarini o'zlariga qo'ldek itoat ettira oladigan, hosil alohida raqamlarning oddiy yig'indisidan tamomila boshqa bo'lganidek, so'zlarni bir-biriga qo'shib, mutlaqo yangicha ma'no beruvchi jumlalar to'qiydigan odamlar bor-ku axir. U o'zini istirobga solib yurgan sir maskaniga bir zumga kirib chiqqanini o'ylab, juda ta'sirlanib ketdi va yana ko'z oldida quyosh va yulduzlar nuri to'la olam charaqlab ketdi. Nihoyat, u oraga cho'kkan sukutdan hayratlanib, hushiga keldi-yu, o'ziga shoh tabassum bilan tikilib o'tirgan ruhga ko'zi tushdi. "Men ko'zim ochiq holicha tush ko'rdim", dedi Martin va shu so'zlarni aytarkan yuragi qattiq ura boshladi. Bunday so'zlarni u qayerdan topdi? Nima sababdan sukutga cho'mganini bu so'zlar to'g'ri ifodalab bergan edi. Bu mo'jiza edi. U hech qachon go'zal fikrlarni bu qadar go'zal ifodalamagan edi. Lekin u hech qachon bunga urinib ham ko'rmagan edi-da. Ha, bo'lmasam-chi, endi hammasi ravshan. U urinib ko'rmagan. Soyenberin, Tennyson, Kepling va boshqa buyuk shoirlar urinib ko'rishgan. Shuning uchun ham ular chiqara olgan. Esiga o'zining marvarid ovlovchilari tushdi. U axir dilidagi go'zallikni hech qachon so'z bilan ifodalashga urinmagan edi-da. Agar u shunday qilganida hikoya tamomila boshqacha bo'lib chiqardi. Qanchadan qancha go'zal narsalarni tasvirlashi mumkin edi, deb o'ylaganda u dahshatga tushdi. Xayol esa uni yana olib qochib ketdi. Shu choq birdan meni hayajonga solgan jamiki go'zallikni shiriy misrlar vositasila, buyuk shoirlar singari yangroq, olijanob she'rlar vositasila ifodalasam bo'lmasmikan, deb o'ylab qoldi. Hech bo'lmasa, o'zining ruhga bo'lgan muhabbatini, bu muhabbatning sirli jozibasini va yuksak ma'naviyligini tasvirlashi lozim. Nima uchun shoirlar qilgan ishni u qilishi mumkin emas? Ular muhabbat haqida kuylaydilar. U ham kuylaydi. Arvoh ursin. Bu so'zlar uning quloq ostida momaqaldiroq sadosidek gumburlab ketdi. U xayolga berilib ketib, bu so'zlarni ovoz chiqarib aytib yuborgan edi. Yuziga qon quyilib, oftobda qoraygan badani tirnoqlarining uchigacha cho'g'dek qizarib ketdi. Men o'tinaman, af eting meni, deb pichirladi yigit. Xayolga berilib ketibman. Siz xuddi men ibodat qilyapman degandek ohangda talaffuz etdingiz, deb qat'iy ravishda hazil qilmoqchi bo'ldi qiz, lekin vujudi qaltirab ketgan edi. Ruf umrida birinchi marta o'ziga tanish bo'lgan odamning og'zidan chakki so'z chiqqanini eshitgan edi. Qulog'iga xunuk eshitilgani, axloq tuyg'usini tahqirlagani uchungina u hayajonga tushmadi. Balki ehtiyotlab parvarish qilinayotgan iffat chamaniga to'satdan kuchli shamol yopirilib kelgani uni cho'chitib yubordi. Lekin shunga qaramay, u Martinning gunohidan kechdi. Kechdi-yu, o'z muruvvatidan o'zi hayron qoldi. Negadir, uning gunohini kechirish qiyin emas edi. Hayot boshqalarga bergan ko'p narsalarni bu yigitga bermadi. Lekin Martin boy bergan narsalarni qo'lga kiritishga urinar va hozirdanoq ko'pgina natijalarga erishgan edi. O'zining muruvvatli bo'lishi boisini yana ham soddaroq izohlovchi boshqa sabablar ham borligi qizning xayoliga ham kelmasdi. U Martinga juda ham mehribon edi-yu, ammo buni o'zi payqamasdi. Payqay olmas edi ham. U ishq nimaligini xiyolgina bo'lsa ham bilmay, 24 yil xotirjam yashadi. O'z tuyg'ularini tahlil qila bilmagan va shu choqqacha ishq otashida yonmagan bu qiz hozir shu ishq alangasida isinayotganini tushunmasdi. 11-bob. Martin yana o'zining marvarid ovlovchilarini yozishga kirishdi. Agar she'r yozish istagi uning ko'ngliga g'ulg'ul solmaganda, ehtimolki, ochirkini ham tezroq yozib bitirgan bo'larmidi. U yozgan she'rlar ishqiy she'rlar bo'lib, hammasi ruhdan ilhomlanib yozilgan edi. Biroq u bitta ham she'rni yozib tugata olmadi
bu qadar qisqa vaqt ichida she'riyatdek yuksak san'atni egallab bo'lmas ekan. She'riyatning ohangi, vazni, umumiy tuzilishining o'zi ham xilagina murakkab. Ammo bulardan boshqa she'riyat san'atida yana allaqanday ko'zga ilinmaydigan bir xususiyat ham borki, bu xususiyatni Martin buyuk shoirlarning she'rlarida uchratgan u, ammo o'zi yozgan she'rlarga hech kirita olmagan edi. Bu she'riyat ruhi edi. Martin uni hech o'zlashtira olmayotgan edi. U Martinning ko'ziga qandaydir shuladek, bosh uzra parvona bo'luvchi allaqanday rang-rang tutundek bo'lib ko'rinardi-yu, qo'lini uzatganida doim har tomonga to'zib ketardi. Martin juda nari borsa, o'sha tutunning biron parchasini qo'lga ilintirishga muyassar bo'lib, alohida nafis misralar yaratardi. U misralar yigitning miyasida xuddi musiqiy ohangdek jaranglardi. Yoki ko'z oldidan tiniq bir sharpa yangliq g'u etib o'tib ketardi. Bu hol Martinni qattiq istirobga solardi. Til uchida turgan eng ajoyib tuyg'ular ham qog'ozga yozilganda eng oddiy nasriy jumlalar bo'lib qolardi. Martin o'z she'rlarini o'zicha ovoz chiqarib o'qiy boshladi. Bu she'rlarda vazn bor, qofiya va ritm ham bir qadar muvaffaqiyatli chiqayotgan edi, ammo ularda na jo'shqin harorat, na chinakam ilhom mavjud edi. Buning sababini u hech tushuna olmas va ba'zan umidsizlikka tushib, yana ochirkiga qaytardi. Nasr bir qadar itoatkor soha edi. Martin marvarid ovlovchilar haqidagi ochirkidan keyin dengizchining kasbi, toshbaqa ovi, shimoliy sharqdan esuvchi quruq tropik shamol haqida yana bir necha ochirk yozdi. So'ng u kichikroq bir sujetli hikoya yozib, o'z kuchini sinamoqchi bo'ldi-yu, bu ishga berilib ketib, bir emas, 6 ta hikoya yozib tashladi-da, ularni turli jurnallarga yubordi. Uning kutubxonaga borgan yoki ruhning huzurida bo'lgan vaqti mustasno qilinsa, ertalabdan kechgacha, hattoki yarim kechagacha astoydil berilib, samarali ishlardi. Shu kunlarda Martin nihoyat darajada baxtiyor edi. Uning hayoti bekamu ko'z va go'zal edi. Ijod parisi hech qachon undan yuz o'girmasdi. Ilgari u faqat xudolargagina xos narsa deb hisoblab yurgan yaratuvchilik quvonchiga endi o'zi ham musharraf bo'lgan edi. Uning atrofidagi hamma narsalar, irigan sabzavot va mazg'avaning badbo'y hidi, opasining bog'baqaloq gavdasi va Mr. Higginbottomning pismiq basharasi, bularning hammasi allaqanday tushga o'xshardi. Chinakam dunyo faqat uning miyasida mavjud edi. U yozgan hikoyalar esa shu dunyodan namunalar edi. Kunlar juda ham qisqa tuyulardi. Chunki Martin juda ko'p narsani bilgisi kelardi. U uyqu vaqtini 5 soatga tushirdi va buni yetarli deb topdi. U hatto 4.5 soat uxlashga ham urinib ko'rdi, ammo noiloj 5 soatli muddatga qaytishga majbur bo'ldi. Qolgan hamma vaqtini shavq zavq bilan sevimli mashg'ulotiga bag'ishladi. U darsliklarni o'qish uchun istar-istamas asar yozishdan to'xtar, so'ng kutubxonaga borish uchun darsliklarni chetga surib qo'yar, kutubxonada esa ming afsus bilan ilm fanning shturmanlik rubkasini tark aylar yoki yozuvchilar qandaydir yo'lini qilib o'z asarlarini bostirgan jurnallarni o'qishdan boshini ko'tarardi. Martin Rufning huzurida bo'lib, har safar o'rnidan turib jo'nab ketmoqchi bo'lganda uni o'z yuragidan yulib olib tashlashga majbur bo'lardi. Uydan chiqqach esa tezroq kitoblari oldiga yetib borish uchun zimiston ko'chalaridan shosha-pisha chopib ketardi. Lekin algebra va fizika darsliklarini yopish, qalamni bir chekkaga surib qo'yib, xorg'in ko'zlarini yumishga jazm qilish hammadan ham mushkul edi. Shu qisqa muddat ichida ham hayot quchog'idan o'zini chetda his qilish Martin uchun nihoyatda mushkul tuyular, faqat 5 soatdan so'ng budilnik meni yana uyg'otadi degan fikr bilan u o'ziga tasalli berardi. U faqat 5 soat yo'qotadi. So'ng quloqni kar qiluvchi qo'ng'iroq sadosi uni samarasiz g'aflat quchog'idan tortib oladi-yu, ixtiyorida yana 19 soatlik ish vaqti bo'ladi. Bu orada vaqt o'tib borardi. Martinning pullari tugay deb qoldi.
ammo gonorardan hamon darak yo'q edi. Yoshlar hamrohiga yuborgan qo'lyozmasini u bir oydan keyin qaytib oldi. Rad javobi shunday nazokat bilan yozilgan ediki, Martin o'zida hatto noshirga nisbatan husn tavajjuh tuyg'usini his qildi. Lekin San-Fransisko axboroti boshqacha muomala qildi. Martin 2 hafta kutgach jurnalga xat yozdi. Bir haftadan keyin yana yozdi. Xat deganda javob kelavermaganidan keyin muharrir bilan shaxsan suhbatlashgani o'zi redaksiyaga bordi. Biroq eshikda soqchilik qilib turgan maxluq, malla soch yigit oliy zotning muborak chehralarini mushohada qilish uchun Martinni ichkari qo'ymadi. 5 hafta deganda qo'lyozma hech qanday izohsiz pochta orqali qaytarib yuborildi. Na rad javobi, na tushuntirish maktubi bor edi. Shuningdek, oradan ko'p o'tmay San-Fransiskoning yirik gazetalariga yuborgan boshqa qo'lyozmalari ham qaytib keldi. Shundan keyin Martin asarlarini Sharqiy shtatlarning jurnallariga yubordi. Lekin xash-bash deguncha qo'lyozmalari o'yirlardan ham qaytib keldi. Lekin har bir qo'lyozmaga asaringizni bosishning imkoni yo'q degan ma'noda mashinkada bosilgan xabar ilova qilib yuborilardi. Hikoyalarning qismati ham xuddi shunday bo'ldi. Martin hikoyalarini qayta-qayta o'qib chiqdi. Ular o'ziga shunday yoqdiki, nima sababdan jurnallar ularni qat'iyan rad qilishlariga hech tushuna olmadi. U gazetalardan birida yuboriladigan qo'lyozmalar albatta mashinkada bosilgan bo'lishi shart degan gapni o'qidi-yu, hamma gapga tushundi. Masala ravshan. Muharrirlar shubhasiz nihoyat darajada band bo'lsalar kerak-yu, o'qilishi qiyin bo'lgan qo'lyozmalarni ko'zdan kechirishga vaqt topa olmasalar kerak. Martin ijaraga yozuv mashinkasi olib, kun bo'yi unda yozishni mashq qildi. Endi u har kuni kechqurun kunduz yozganlarini mashinkada ko'chirardi. Bundan tashqari, u avval yozgan hamma asarlarini asta-sekin mashinkada ko'chirib chiqa boshladi. Lekin mashinkada bosilgan qo'lyozmalar ham qaytib kela boshlagandan keyin Martinning taajjubi oshdi. Uning chehrasida o'jarlik ifodasi paydo bo'ldi. Iyagi alamzadalikdan oldinga turtib chiqdi. Lekin shunda ham u qat'iyat bilan qo'lyozmalarini hamon yangi-yangi adreslarga yuboraverdi. Nihoyat, uning miyasiga o'z asarlarim to'g'risida o'zi mulohaza yuritishim juda qiyin degan fikr keldi. U Gertrudaning fikrini bilmoqchi bo'ldi-da, unga hikoyalardan ba'zilarini o'qib berdi. Opasining ko'zlari chaqnab ketib, Martinga g'urur bilan qarab dedi. "Iye, ajoyib narsalar yozgansan-ku?" "Ha-ha," sabrsizlik bilan opasining so'zini bo'ldi Martin. "Ochig'ini ayt, senga yoqdimi?" "Voy xudoyim ey," dedi opasi. "Nimaga endi yoqmas ekan? Menga shunaqa ham ta'sir qildiki, asti qo'yaver." Lekin hikoyasining hamma yerlari ham opasiga tushunarli bo'lmaganini Martin sezayotgan edi. Opasining ochiq chehrasida hayronlik alomati bor edi. Martin kutardi. "Menga aytchi, Mart." "Uzoq sukutdan so'ng," dedi opasi. "Ularning ishi nima bilan tugadi? Ana va Mahmadona yigit bor-u? Nima bo'ldi? Qizga uylandimi?" Hikoyaning nima bilan tugashi Martinga sujetning rivojidan ochiq-oydin ko'rinib turardi. Martin buni opasiga tushuntirib bergandan keyin opasi: bunaqa degin," dedi. "Nimaga endi to'ppa-to'g'ri shunday deb yoza qolmading?" Martin opasiga 10-tacha hikoya o'qib bergandan keyin tushundiki, unga oxiri bahayir bo'lgan hikoyalar yoqarkan. "Yaxshi hikoya, nimasini aytasan?" dedi opasi kir to'g'ari ustida qaddini rostlab va xo'rsinib turib. Qaynoq suvda xalimday yumshab, qip-qizarib ketgan qo'li bilan peshanasini artarkan. "Faqat judayam yuragim esirib ketdi. Yig'lab yuboray dedim. Shundoq ham hamma yog'imiz kishini g'amnoq qiladigan narsalar bilan to'lib yotibdi. Xayrli narsalar to'g'risida eshitsam, o'zimning ham dilim yorishib ketadi. Ular turmush qurganda edi, yaxshi bo'lardi. Mendan xafa bo'lmayapsanmi, Mart?" deb so'radi u xavotirlanib. "Balki menga shunday tuyulgandir. Negaki men juda ham charchaganman. Bo'lmasa, hikoyang juda ajoyib. Biram ajoyibki. Qaysi jurnalga joylashtirmoqchisan uni? Bu boshqa masala," deb jilmayib qo'ydi Martin. "Mabodo joylashtirsang, qancha pul olarding? Har holda
kamida 100 dollar olsam kerak. Uhu, rostdan ham joylashtira qolsang yaxshi bo'lardi. Bulachak kemasa, keyin Martin g'urur bilan ilova qildi. Shuni bilki, buni men 2 kunda yozib tashladim. Kuniga 50 dollardan tushadi. Martin o'z hikoyalarini Rufga o'qib bergisi kelib turardi-yu, lekin yuragi betlamasdi. U to biron asari matbuotda bosilib chiqmaguncha sabr qilmoqchi bo'ldi. O'shanda Ruf hech bo'lmasa Martinning tirishqoqligiga qoyil qoladi-ku. Bu arada u o'qishni ham davom ettiraverdi. Hech bir sarguzasht, ilm-fanning tadqiq etilmagan bu changalzorlariga qilingan sayohatdek qiziqarli tuyulmagan edi unga. U fizika va ximiyadan darsliklar sotib oldi. Algebra bilan bir qatorda fizika qonunlarini, ularning isbotlarini o'rgandi. Tajribiy qismlarini esa g'oyibona inobatga olishga to'g'ri kelardi, lekin uning kuchli tasavvuri har qanday kimyoviy reaksiyalarni ham yaqqol tasavvur qilishga imkon berardiki, oqibat ularni tajriba tepasida turgan studentlardan ham yaxshiroq tushunardi. Martin darslik sahifalari orqali tadrijiy ravishda tabiat va dunyo sirlarini anglay boshladi. Ilgari u dunyoni mavjud bir muhit deb bilardi. Endi esa uning tuzilishini, quvvat va moddaning bir-biriga ta'siri va tabiatini tushuna boshladi. Uning aqli ko'pdan tanish bo'lgan narsalarni endi asta-sekin izohlaydigan bo'ldi. Richaklar va bloklarni ko'rgan zahoti dengiz safari vaqtida ish tushgan chig'irlar va ko'tarish kranlarini esladi. Kemalarning ochiq dengizda yo'ldan adashmasligiga imkon beruvchi navigatsiya nazariyasi bir zumda unga eng sodda va kunday ravshan bo'lib qoldi. U bo'ronlar, yomg'irlar, dengiz suvining qalqib ko'tarilishi sirlarini bildi. Hattoki quruq tropik shamolning paydo bo'lish sababini ham o'rgandi va shimoliy sharqdan esuvchi tropik shamol haqidagi ochirkimni yozishda shoshqaloqlik qilmadimmikan degan mulohazaga ham bordi. Har holda u ochirkni endi yozsa durustroq chiqishini his qila boshladi. Bir kun u Artur bilan universitetga bordi va nafasini ichiga yutib, laboratoriyada olib borilayotgan tajribalarni kamoli ehtirom bilan kuzatdi. Fizika professorining leksiyasini tingladi, lekin u adabiyot mashg'ulotlarini ham bir chetga yig'ishtirib qo'ymadi. Uning qalami ostidan ochirk va hikoyalar turna qator tizilishib chiqib kelardi. Buning ustiga u yana jurnallarda bosilayotgan she'rlarga o'xshash oddiygina she'rlar ham yozishga vaqt topardi. Keyin u birdan quyushqondan chiqib ketib, 2 hafta ichida oq she'r bilan bir tragediya yozib tashladi. Lekin bu asarni 5-6 noshir o'sha zahoti chiqitga chiqarib, Martinni taajjublantirib qo'ydi. Bir kuni u Genlining asarlarini mukkasidan tushib o'qib chiqdi-yu, kasalxona karavatida yozilgan dostonlarga o'xshatib, dengiz haqida bir turkum she'r yozdi. Bu orzular bilan to'lib toshgan, jangovar ruhdagi borloq va ta'sirchan oddiy she'rlar edi. Martin bu she'rlariga dengiz qo'shiqlari deb nom qo'ydi. Bu to'plamini u shu paytgacha yozgan asarlari ichida eng yaxshisi deb topdi. To'plamda 30 ta she'r bor edi. U bir oy mobaynida har kuni kechqurun bittadan she'r yozgan edi. Kun bo'yi proza bilan shug'ullanardi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, Martinning bir kunda yozgan proza asarini yozish uchun har qanday man degan mashhur adib ham kamida bir hafta vaqt sarflagan bo'lardi. Lekin Martin uchun bu ish hech gap emasdi. U hatto buni ish deb ham hisoblamasdi. Shunchaki u endi tilga kirgan edi-yu, juda ko'p yillardan beri qalbida tovush chiqarmayotgan nafosat haqidagi jamiki orzu va fikrlari endi har qanday g'ovlarni buzib, qudratli va yangroq oqim singari sirtga otilib chiqa boshlagan edi. Martin o'zining dengiz qo'shiqlarini hech kimga ko'rsatmadi ham, hech qayoqqa yubormadi ham. Uning muharrirlarga ishonch qolmagan edi. Ammo bu safar u o'z asarini muharrirlarga ishonch qolmaganidan olib qolgani yo'q.
To'plamidagi she'rlarning nafisligi uni quvontirar va quvonchini u yolg'iz ruh bilan baham ko'rishni istardi. Martin o'z asarini ruhga o'qib berishga jur'at eta oladigan baxtli onlar axir bir kun keladi, deb umid qilardi. Ungacha bu she'rlarini saqlab qo'yishga ahd qildi. Ayni vaqtda ularni qayta-qayta o'qiyverib, oxiri yod oldi. U uyg'oq vaqtida har bir daqiqani bekor o'tkazmasdi. Hattoki uxlab yotganida ham miyasi ishlardi. Uning ongi 5 soatlik majburiy faoliyatsizlikka qarshi norozilik bildirib, kun bo'yi o'ylagan, boshdan kechirgan har bir narsaga yopishib, aql bovar qilmaydigan ma'nosiz xayollarni vujudga keltirardi. Shunga ko'ra u hech qachon dam olmas, uning o'rnida jisman ojizroq va ruhan nosog'roq odam bo'lganida allaqachon ko'rpa yostiq qilib yotib olgan bo'lardi. U ruh bilan tobora kamroq uchrashadigan bo'lib qoldi. Imtihonlar boshlanadigan iyun oyi yaqinlashib qolgan edi. Ruh shu imtihondan o'tsa, universitet diplomini olardi. San'at fanlari bakalavri. Martin shu daraja haqida o'ylaganida Ruf juda yuksak fazoga parvoz qilib ketayotganday va Martin unga hech qachon yeta olmaydiganday bo'lib tuyulardi. Har qalay, Ruf haftada bir kunini Martinga bag'ishlar. Shu kuni odatda morzlarnikida ovqatlangani qolar, ovqatdan keyin esa musiqa eshitardi. Bu kunlar uning uchun misoli bayram edi. Morzlar uyida hukm surgan muhit Martin yashab turgan muhitga mutlaqo o'xshamasdi. Ruhning o'ziga yaqinligidan shu qadar ilhomlanardiki, har gal uyiga qaytayotib, nima qilib bo'lsa ham shu darajaga muyassar bo'lmay qo'ymayman, deb xayolan ont ichardi. Ijodga ishtiyoqi va yuragini orziqtirgan nafosatga tashnaligi bitmas-tugamasligiga qaramay, u birinchi galda yolg'iz ruhni deb mehnat qilayotgan edi. U birinchi galda oshiq edi va qolgan hamma narsani shu ishqiga tobe qilib qo'ygan edi. Ishq muhabbat orzusi uning uchun ilm olish orzusidan muhimroq edi. Dunyo allaqanday sirli qonunlarga tobe bo'lgan molekula va atomlardan tashkil topgani uchun jozibali bo'lib ko'rinmasdi. Balki ruh yashayotganligi uchun olam jozibali edi. Ruh mo'jiza edi, ammo bu mo'jiza ilgari hech qachon Martinning xayoliga ham kirmagan edi. Lekin Martin o'z oralaridagi masofani o'ylaganda doim mayuslanardi. Ruh undan nihoyat darajada yiroqda. Shuning uchun ham u qancha ko'p o'ylagani bilan qizga yaqinlashish ilojini topa olmas edi. O'z sinfiga mansub xotin-qizlarga Martin hamma vaqt xush yoqardi. Lekin ularning birontasini ham u sevmagan edi. Ruhni esa sevib qoldi. Masala ruhning boshqa sinf namoyandasi ekanligida emasdi. Martinning muhabbati ruhni har qanday oliy sinflardan ham yuksakka olib chiqib qo'ygan edi. Qiz boshqa hamma qizlardan tamomila farq qiladigan shunday bir g'ayrioddiy xilqat ediki, Martin unga o'z muhabbatini qanday izhor etishni ham bilmas edi. To'g'ri, endi u ko'p narsani bilib, chiroyli gapirishni o'rgangandan keyin qiz go'yo unga yaqinlashganday bo'ldi. Ularning tili, suhbat mavzulari, didlari va zavqlari hamohang bo'lib qoldi. Ammo muhabbatga bo'lgan tashnaligini bu bilan qondirib bo'lmasdi. Oshiqi beqaror bo'lgan Martinning tasavvuri qizni shu qadar muqaddas, shu qadar ilohiy, beg'ubor malak darajasiga olib chiqib qo'ygan ediki, jismoniy yaqinlashish haqidagi har qanday fikrni ham rad etardi. Martinning zo'r ehtiros bilan istagan narsasini uning muhabbati tortib olgan edi. Nihoyat kunlardan bir kun ularni ajratib turgan jarlik ustiga bir zumgina ko'prik tashlandi. Shu zumdan boshlab bu tubsiz jardan o'tish mumkinga o'xshab qoldi. Ular yirik-yirik qoraygan olcha yeb o'tirardilar. Olchaning chirasi nordon musallasini eslatardi. Keyin qiz Martinga malikani o'qib boshlaganida u qizning dudoqlarida olcha chirasi izlarini ko'rib qoldi. Bir on qiz mabudaga o'xshamay qoldi. U tan va jondan bunyod bo'lgan bir xilqatga aylandi.
Uning jismi ham Martinning jismi va boshqa har qanday odamning jismi singari bitta hayot qonuniga itoat etardi. Qizning dudoqlari ham Martinning singari dan va jondan iborat edi. Olchashirasi ham uning dudoqlarida xuddi Martinning labidagi singari iz qoldirgandi. Modomiki qizning dudoqlari shunday ekan, uning butun vujudi ham xuddi shunday edi. U ayol edi. Boshqa jamiki ayollarga o'xshash ayol kishi edi. Bu fikr Martinni go'yo momaqaldiroq singari yangitib qo'ydi. Uning uchun u chinakam bir kashfiyot edi. Go'yo u o'zini osmondan quyosh yiqilib tushayotganini yoki murtatlarning Tangri taologa shak keltirishini ko'rgandek his qildi. Martin bu kashfiyotning ma'nosiga tamomila tushunib olganidan keyin sinasidagi yuragi aslo osmoni falakdan uchib tushgan malakning emas, balki dudoqlariga olcha shirasi yuqqan oddiy ayol bo'lmoq bu qizning muhabbatini qozonishga da'vat etib, qattiq-qattiq tepa boshladi. Bu jur'atli fikrdan u seskanib ketdi, ammo aql sadosi va qalb sadosi g'olibiyat qo'shig'ini jo'r bo'lib kuylab, uning haq ekanligini ta'kidlardi. Ruf Martinning kashfiyotida to'satdan yuz bergan bu o'zgarishni payqadi shekilli, birdan o'qishni to'xtatib, unga qaradi va tabassum qildi. Martin qizning moviy ko'zlaridan tortib, olcha shirasining izi qolgan dudoqlarigacha ko'zdan kechirdi. Shu jajigina dog' Martinning iz hushini olib qo'ygan edi. U bir vaqtlar sayoq yurgan paytlarida ko'pincha qo'lini ayollarga cho'zgani singari, hozir ham qo'lini Rufga cho'zishga tayyor edi. Qiz esa xiyolgina Martin tomonga tashlanib, uning shu qo'l uzatishini kutayotgandek edi. Shuning uchun yigit jon jahdi bilan tirishib, o'zini bosishga urindi. "Siz hech nima eshitmadingiz", dedi qiz o'pkalanib. Keyin yigitning xijolat bo'lganidan zavqlanib, shu zahotiyoq jilmayib qo'ydi. Martin uning chaqnab turgan ko'zlariga tikilib, o'z dilida yuz bergan tug'yondan Rufning tamomila bexabar ekanligini angladi va uyalib ketdi. U xayolan juda ortiqcha narsaga jur'at etdi. Boshqa har qanday ayol, Rufdan boshqa har qanday ayol uning bu holatiga tushungan bo'lardi. Ammo Ruf tushunmadi. U mana shu bilan boshqalardan farq qilardi. U boshqalarga o'xshamasdi. Martin o'zining beadabligiga va qizning ma'sumaligiga iqror bo'lganidan lol qolib, Rufga tikilib turardi. Oralarida yana chuqur jar paydo bo'ldi. Ko'prik vayron etildi. Shunday bo'lsa ham, bu hodisa uni qizga yaqinlashtirdi. Bu hodisa xotirasi xayoldan o'chmadi va umidsizlikka, taraddudga tushgan chog'larida unga tasalli beradigan bo'ldi. Jarlik endi ilgari vaqtdagidek terang emas edi. U san'at fanlari bakalavri unvonini olish uchun bosib o'tiladigan yo'ldan ham ko'proq yo'lni bosib o'tdi. To'g'ri, Ruf pokiza edi. U shu qadar pokiza ediki, bu kabi ifatning mavjudligini Martin ilgari hech qachon bilmagan edi. Lekin uning dudoqlarida olcha dog' qoldirardi. U dunyodagi hamma odamlar singari tabiat qonunlariga itoat etardi. U yashash uchun ovqat yeyish kerak, shamollashi, kasal bo'lishi mumkin edi. Lekin muhimi bu emas. Muhimi shunday ediki, u ochlik va tashnalikni his qilishi, issiq va sovuqdan aziyat chekishi, demakki, sevishi, erkak kishini sevishi mumkin edi. Martin erkak kishi edi. Madomiki shunday ekan, nega u Rufning sevgilisi bo'la olmaydi? Men baxtga erishaman, deb jonsarak bo'lib pichirladi Martin. Ruhning sevgan kishisi bo'laman. Bu qo'limdan keladi. Men saodatga erishaman. 12-bob. Bir kun kechqurun Martin miyasini band qilgan ajoyib, lekin noaniq obrazlarni sanetda ifodalash uchun qiynalib, urinib o'tirganida uni telefonga chaqirib qolishdi. "Seni bir xonim so'rayapti. Ovozidan Aslzoda xonimga o'xshaydi", dedi istehzo bilan Mr. Higginbottom. Martin burchakda turgan telefonga yaqinlashdi.
U Rufning ovozini eshitishi bilan go'yo boshidan qaynoq suv qo'yib yuborishganday bo'ldi. Martin sanet yozish bilan ovora bo'lib, Rufni unutib qo'ygan edi. Lekin quloqiga tanish ovoz eshitilgan zahoti muhabbat o'qi bamisoli yashindek, qaqshatqich kuch bilan uning yuragiga sanchildi. Qanday ajib ovoz endi bu? U go'yo yiroq-yiroqlardan eshitilayotgan musiqiydek. Kumush qo'ng'iroqchalarning billur ovozidek nafis va ohangdor edi. Yo'q, oddiy ayol kishida bunday ovozning bo'lishi mumkin emas. Bu ovozda allaqanday samoviylik, g'ayrioddiylik bor edi. Jo'sh urib borayotgan hissiyotlarga berilib, Martin Rufning nima deyotganiga zo'rg'a tushundi. Lekin Mr. Higginbottomning sichqonnikiga o'xshagan ko'zlari uni teshib yuborgudek tikilib turgani uchun Martin sirtdan o'zini xotirjam ko'rsatishga urindi. Rufning unda hech qanday ishi yo'q edi. Shunchaki, bugun kechqurun Norman bilan ommabop leksiya eshitgani borish kerak ekanu, lekin qanday ta'assuf. Normanning boshi og'rib qolibdi. Biletlar olib qo'yilgan ekan. Shuning uchun Martin agar band bo'lmasa, u bilan bora olmasmikan, shuni bilmoqchi ekan. Agar band bo'lmasa, Martin o'z ovozining titrayotganini zo'rg'a yashirdi. U quloqlariga ishonmasdi. Shu paytgacha u Ruh bilan faqat uning uyida uchrashgan edi va uni biror yoqqa taklif qilishga jur'at eta olmagan edi. U qo'lida telefon trubkasini ushlab turarkan, shu qiz uchun jonini fido qilishga tayyor ekanligini his qildi va xayolan ko'z oldidan qahramonona obrazlar o'ta boshladi. Muhabbat yo'lida jonini fido qilish manzaralari namoyon bo'ldi. U Rufni nihoyatda kuchli, dahshatli bir tarzda noumidlik bilan sevardi. U Rufning o'zi bilan, ya'ni Martin Eden bilan birga leksiyaga borishini o'ylaganda, uni shunday bir telba quvonch qamrab oldiki, shu onning o'zida Ruf uchun jon fido qilgisi qistab ketdi. Bundan yaxshiroq hech nima o'ylab topa olmasdi. O'zining tuyg'usi cheksiz va beg'araz ekanini ko'rsatishning birdan bir to'g'ri yo'li shu edi. Bu chin yurakdan sevgan har bir oshiqqa tanish fidokorlik tuyg'usi edi. U qiz bilan telefon orqali qilingan qisqa muddatli suhbat paytida bu tuyg'u misoli o't ufuruvchi bo'rondek Martin xayolini chulg'ab olgan edi. Uning yo'lida o'lish deb o'ylardi Martin. Yashash va chinakamiga uni sevish demakdir. Martin endi 21ga kirgan edi. Bu uning ilk muhabbati edi. Martin titroq qo'llari bilan trubkani osib qo'ydi. So'ng hozirgina boshidan kechirgan hayajondan darmonsizlanib qoldi. Uning ko'zlari farishtalarning ko'zidek chaqnardi. Go'yo foniy dunyo manzaralarini yuvib, muqaddas va pok bo'lgan kishidek chehrasi tamomila boshqa qiyofaga kirdi. Xilvat yerda uchrashmoqchimisizlar deymana? Ichqoralik bilan pichirladi pochchasi. Buning oqibati nima bo'lishini bilasanmi? To'ppa to'g'ri politsiya mahkamasiga borib tushasan uka. Ammo Martin osmondan darhol tusha olmasdi. Hattoki pochchasining jirkanch luqmalari ham uni yerga tushira olmadi. U g'azab va asabdan juda ham yiroqda. U hamon butun vujudi bilan ajib xayollar og'ushida edi. Shuning uchun u xuddi Alloh taologa o'xshab, pochchasi singari past maxluqlarga faqat achinib qarardi. U Mr. Higginbottomni payqamadi ham. Martinning ko'zlari undan juda yiroqdagi narsalarni mushohada qilardi. Keyin u boshqa kiyimini kiygani xuddi tush ko'rayotgan odamday xonadan chiqdi. U kichkina ko'zgu oldida galstugini bog'lay boshlaganidagina g'ashga teguvchi allaqanday ovoz shuriga yetib keldi. Bu Bernard Higginbottomning Martin qulog'ida qolgan ahmoqona kulgisi edi. Buni Martin go'yo endi eshitayotganday edi. Mojlarning eshigi ularning orqasidan yopilib, Martin Ruf bilan birga pillapoyadan tushib borarkan, u birdan sarosimaga tushib qoldi. Bu sayr shodiyonasi kutilmagan shubhalar bilan xiralashdi.
U o'zini qanday tutishini bilmasdi. Qizning davrasidagi kishilar ko'chaga chiqqanda ayol kishini qo'ltiqlab olganini bir emas, bir necha marta ko'rgan edi. Lekin hamma vaqt shunday qilinmas edi. Shuning uchun ham u faqat kechqurunlari qo'ltiqlashib yurishadimi? Yoki ehtimol faqat er-xotinlar yo aka-singillar qo'ltiqlashib yurishadimi deb o'ylab taraddudlanib qoldi. Martin oxirgi pilla poyaga oyoq qo'yarkan birdan Mini esiga tushib ketdi. Mini modaga juda mukkasidan ketgan ayol edi. Ular ikkinchi marta uchrashganidayoq u Martinni yo'lkaning ichkari tomonidan yurgani uchun urishib bergan edi. Holbuki chinakam gentleman xonimi bilan sayr qilib yurganida doimo yo'lkaning chekkasidan yurishi kerak ekan. Shundan keyin Mini Martin qayerdan yurishini unutmasin deb ko'chadan o'tib ketayotganda uning oyog'ini bosishni odat qilib olgan edi. Biroq u bu odatni qayerdan kovlab topganini va bunday odat kiborlar jamiyatida bormi yo'qligini Martin bilmas edi. Nihoyat Martin shunday qilsam, har holda ziyon bo'lmaydi-ku degan qarorga keldi-da, ko'chaga chiqishgach Ruhni oldinga o'tkazib yuborib, o'zi yo'lkaning chekka tomonidan u bilan yonma-yon yurib ketdi. Lekin bu o'rinda ikkinchi bir muhim masala tug'ildi. Qizga qo'l berish kerakmi-kan? Shu paytgacha u hech qachon o'zi bilan yurgan ayolning qo'lidan ushlab yurmagan edi. O'zi aylanishgan qizlar yigitlar bilan qo'ltiqlashib yurmas edilar. Endi tanishgan paytlarida ular shundoq yonma-yon yurardilar. Keyinroq esa xilvatroq tor ko'chalarni tanlab, boshlarini yigitning yelkasiga qo'yib yurardilar. Yigit esa uning belidan quchoqlab olardi. Lekin bu yerda masala boshqacha edi. Ruh aslo u qizlarga o'xshamasdi. Shuning uchun Martin nima qilishini bilmay hayron edi. Shu choq go'yo bexosdan o'z odati bo'yicha o'ng qo'lining tirsagini xiyolgina bukkan edi, darhol mo'jiza sodir bo'ldi. Martin o'zini Ruh qo'ltiqlab olganini his qildi. Butun vujudini yoqimli bir titroq bosdi va bir lahza u oyoqlarini yerdan uzilganday, yelkalarida najot paydo bo'lganday his qildi. Biroq yana yangi bir qiyinchilik uni avvalgi holatiga qaytardi. Ular ko'chani kesib o'tdilar va Martin endi yo'lkaning sirtqi emas, ichkari tomoniga o'tib qoldi. Endi nima qilsin? Qizning qo'lini qo'yib yuborib, joyini almashtirsinmi? Bordi-yu, yana ikkinchi marta ko'chani kesib o'tishga to'g'ri kelsa, unda nima qiladi? Uchinchi martasida-chi? Bu qoida unchalik oydin emas edi. Shuning uchun Martin hadib goh u tomonga, goh bu tomonga likillab o'tib, jinnilik qilmay degan qarorga keldi. Lekin bu qarori uni o'zini unchalik qoniqtirmasdi. Shuning uchun u yo'lkaning ichki tomonidan yura boshlaganida allanimalar to'g'risida astoydil berilib gapira boshladi. Bu bilan u bordi-yu Ruhning ko'ngliga kelsa, meni gapga berilib ketib, shunchaki nargi tomonga o'tishni unutib qo'ydi deb o'ylay qolsin demoqchi edi. Broadwayda Martinga yana yangi sinovdan o'tishga to'g'ri keldi. Ko'cha fonuslari yorug'ida u birdan Lizzi Connelly bilan uning qulong'ich dugonasini ko'rib qoldi. U bir zum, faqat bir zumgina taraddudlanib qoldi. Lekin shu zahotiyoq boshidan shlyapasini olib ta'zim qildi. U o'z muhiti kishilarini ko'rganda xijolat bo'lmoqchi emas edi. Undan keyin bergan salomi yolg'iz Lizzi Connelly'ga oid emasdi. Qiz Martinga sho'x chaqnab turgan chiroyli ko'zlari bilan yalt etib qarab, unga javoban bosh irg'adi. Uning ko'zlari Ruhning nurli va ravshan ko'zlariga aslo o'xshamasdi. Lizzi Connelly Ruhga bir nazar tashlab, aftidan uning tashqi qiyofasi, liboslaridan darhol qizning jamiyatda tutgan mavqeini tushundi. Martin Ruhning ham u qizga nazar tashlaganini payqadi. Bu ma'sumona qarash bir zumda qizning egnidagi arzon kiyimlari va
ishchi ayollar kiyib yurishni yaxshi ko'radigan antiqa shlyapani payqab olishga imkon bergan edi. Juda chiroyli qiz ekan, dedi Ruf bir daqiqadan so'ng. Bu gap uchun Martin Rufdan minnatdor bo'lishga ham tayyor edi, lekin bunday dedi. Bilmadim, har kimning o'zida bo'lsa kerak. Men uni unchalik go'zal deya olmayman. Yo'g'e, nima deyapsiz? Bunday xushbichim qomat mingtadan bittada uchraydi. Uning yuzi xuddi tarashlangan asl toshga o'xshaydi. Ko'zlari ham g'oyat husnkor. Siz shunday fikrdamisiz? Loqaydlik bilan dedi Martin. Chunki uning uchun dunyoda faqat bitta go'zal ayol bor edi. U ayol hozir uning qo'liga suyanib yonida ketib borardi. Agar bu qizni yaxshilab kiyintirib, o'zini tuta bilishga o'rgatilsa, sizni ishontirib aytamanki, u hamma erkaklarni, shular qatori sizni ham o'ziga maftun qilgan bo'lardi, Mr. Eden. Birinchi galda unga to'g'ri gapirishni o'rgatish kerak bo'ladi, deb javob qildi Martin. Aks holda, ko'pchilik erkaklar uning gapiga tushunmagan bo'lardi. Aminmanki, agar u qiz o'z odati bo'yicha gapiradigan bo'lsa, gaplarining yarmini ham tushunmasdingiz. Bema'nilik. Siz ham biror narsani isbotlamoqchi bo'lsangiz, xuddi Arturga o'xshab qaysarlik qilasiz. Siz bilan birinchi marta uchrashganimda qanday gapirganimni unutdingizmi? Hozir tamomila boshqacha gapiraman. U paytda men ham xuddi anavi qizga o'xshab gapirardim. Ammo bu orada ancha-muncha narsa o'rgandim. U qizning tilini tushuna olmasligingizni endi men sizga tanish bo'lgan tilda isbotlab bera olaman. Mana, siz qizning o'zini tuta bilmasligiga e'tibor berdingiz. Nimaga shunday ekanligini bilasizmi? Men hozir ilgari xayolimga ham kelmagan narsalar to'g'risida doim bosh qotiraman. Endi ko'p narsalarga tushuna boshlayapman. Nima uchun u qiz o'zini bunday tutarkan? U qiz bir necha yildan beri fabrikada ishlaydi. Yosh odamning badani mumga o'xshash yumshoq bo'ladi. Shuning uchun og'ir mehnat qomatini o'z qolipiga soladi. Gavda mazkur ish uchun qulay bo'lgan vaziyatga beixtiyor o'rganadi. Men ko'chada o'tib ketayotgan ishchini bir ko'rishimda yo'q. Qanday ish bilan shug'ullanishini aytib bera olaman. Mana, meni oling. Nima sababdan chayqalib yuraman? Chunki butun umrim dengizda o'tgan. Bordi-yu, shuncha yildan beri men matros emas, kovboy bo'lganimda edi. Buni qachay qilib yurmasdim-u, lekin oyoqlarim ayri bo'lib qolgan bo'lardi. Boyagi qizning vaziyati ham shunday. Siz uning ko'zlariga, agar ta'bir joiz bo'lsa, tikandek ko'zlariga e'tibor berdingizmi? Hech qachon biron kishining panohida yashamaganligining alomati bu. U hamma vaqt o'z g'amini yeyish kerak. Qiz bolaki, o'z g'amini o'zi yeb, o'zi qayg'uradimi? Uning ko'zlari hech qachon, masalan, sizning ko'zlaringiz singari mehribon, mayin boqmaydi. Gapingiz balki to'g'ridir, dedi ohistagina Ruf. Qanday dahshatda bu, shunday go'zal qiz. Martin unga tikilib, ko'zlarida achinish alomati porlaganini ko'rdi. Shu onning o'zida u Rufni naqadar sevishini, uni sevishdek va birgalikda qo'ltiqlashib Leksiyaga borishdek ulug' baxtga muyassar bo'lgani haqida o'ylay boshladi. Sen kimsan o'zing, Martin Eden? Deb so'radi u o'zidan o'zi. O'sha kuni kechqurun uyiga qaytib kelgach, ko'zguda o'zini kuzatar ekan. U ko'zgudagi aksiga uzoq vaqt sinchiklab tikilib turdi. Kimsan va nimasan? O'rning qayerda o'zi? Sening o'rning Lizi Connelly singari qizning yonida. Sening o'rning million-million zahmatkashlar orasida. Hamma narsada g'al, qo'pol va xunuk bo'lgan joyda. Sening o'rning og'ilxonada, otxonada, axlat va gungxonada. Qo'lansa hidni sezyapsanmi? Kartoshka chiriyapti. Hidla, arvoh urgur, to'yib-to'yib hidla. Sen bo'lsang, tumshig'ingni kitoblarga tiqishga, nafis musiqa kuylarini tinglashga, ajoyib suratlarni tomosha qilishga, o'z tilingni to'g'rilashga, o'rtoqlaringdan birontasining ham xayoliga kelmagan narsalar to'g'risida o'ylashga, Lizi Connellydan voz kechib, o'zingdan nihoyat darajada uzoqda, yulduzlar olamida oshyon qurgan qizga muhabbat qilishga jur'at etyapsan. Kimsan va nimasan o'zing?
o'z orzunga erisharmikinsan? U ko'zgudagi aksiga mushtumini do'laytirib po'pisa qildi va karavot chetiga o'tirib baqiraygan, ammo hech nimani ko'rmaydigan ko'zlarini ro'parasiga tikdi. Bir ozdan keyin u daftarini, algebra kitobini oldi-da kvadrat tenglamalarini o'rganishga kirishib ketdi. Vaqt esa o'tar, yulduzlar so'nib, tashqarida tong g'ira-shira yorisha boshlagan edi. 13-bob. Jazirama yoz kunlari City Hall parkda to'planishadigan sergap ishchi sotsialistlar va faylasuflar to'garagi ittifoqo Martinni buyuk bir kashfiyot sari yo'lladi. Martin park orqali kutubxonaga ketayotib, oyda 1-2 marta velosipedidan tushib, munozaraga quloq solar, har safar bu yerdan zo'rg'a jo'nab ketardi. Bu munozaralarning umumiy ruhi Mr. Morznikida ovqat paytida bo'ladigan mubohasalarga aslo o'xshamasdi. Bahslashuvchilar nufuzli ham, mo'tabar ham emas edilar. Ular qizishib, bir-birlariga xunuk laqablar qo'yishar, bir-birlarini haqorat qilishar va achchiq ta'nalar bilan gap qotishardi. Mojaro 2 marta mushlashishga borib yetdi. Shunday bo'lsa ham, Martin nima sababdan bunday qilayotganini o'zi mulohaza ham qilib o'tirmay, bu munozaralarning hammasida qandaydir bir jon bor, deb his qilardi. Bu bahslar Mr. Morzning xotirjam va vazmon aqida parastligidan ko'ra unga kuchliroq ta'sir etardi. Nazarida ingliz tilini ayamay buzib talaffuz etuvchi, telba kishilar singari xatib qo'llarini paxsa qilib gapiruvchi va o'z raqiblariga vahshiyona hujum qiluvchi bu odamlar Mr. Morz va uning do'sti Mr. Betlerga nisbatan men karra jonliroq tuyulardi. Parkdagi yig'inda Martin bir necha marta Gerbert Spencerning nomini eshitdi, lekin kunlarning birida u yerda o'sha Spencerning shogirdi va muxlisi paydo bo'lib qoldi. Bu ich ko'ylagi yo'qligini yashirish uchun yirtiq kamzulining tugmalarini qadab olgan faqir bir sayyoh kishi edi. Keti uzilmay chekilayotgan papiroslarning quyuq tutuni orasida tamakilarini tinmay chaynab tuflayotganlarning katta jangi boshlandi. Ammo sayoq yigit hamma zarbalarga, hattoki sotsialist ishchilardan biri istihso bilan nimaligini bilib bo'lmaydigan narsadan boshqa xudo yo'q, Gerbert Spencer esa uning yerdagi payg'ambari deb qichqirganda ham har qanday hujumni chaqqonlik bilan rad qilib turdi. Martin munozaraning nima to'g'rida borayotganiga hech tushuna olmadi, ammo Gerbert Spencerning kimligiga qiziqib qoldi. Shuning uchun ham kutubxonaga borib, asosiy manchalar kitobini so'radi. Chunki sayoq yigit munozara qizigan paytda Spencerning shu asarini ko'p tilga olgan edi. Mana shu narsa buyuk kashfiyotning muqaddimasi edi. Martin ilgari ham bir marta Spencer asarini o'qishga urinib ko'rgan edi. Lekin u muallifning Psixologiya asoslari kitobini olgan u Blavatskaya xonimning asarlarini o'qiganda qanday muvaffaqiyatsizlikka uchragan bo'lsa, bunda ham shunday muvaffaqiyatsizlikka uchragan edi. Martin u kitobga tushuna olmay, o'qimay qaytib bergan edi. Lekin bu safar u kechqurun algebra va fizika bilan shug'ullanib bo'lib, ancha vaqtgacha sonet yozish bilan ovora bo'ldi. O'rniga yotib, asosiy manchalarni ochdi. Tong otganda ham u kitob mutolaasi bilan band edi. U uxlay olmadi. Shu kun u yozmadi ham. U biqinlari og'rib ketguncha o'rnidan turmay o'qib yotdi. Lekin to'shakdan qoq yerga tushib yotdi-da, goh kitobni boshi uzra ko'tarib, goh tirsagiga tayanib mutolani davom ettirdi. Keyingi kechasi u har holda bir pas uxladi-yu, ertalab yozishga o'tirdi. Lekin kitob uni shu qadar o'ziga maftun qilib qo'ygan ediki, dunyodagi hamma narsani, hattoki shu kuni kechqurun Rufnikiga borishni ham unutib, yana kitob mutolasiga berilib ketdi. Faqat Bernard Higginbottom eshikni lang ochib, "Mening uyimni restoran deb o'ylarsan balki?" deb so'raganda yana Martin o'ziga keldi. Martin Eden hamisha bilim olishga qiziqardi. U hamma narsani bilgisi kelar va qisman shuning uchun ham sargardon dengizchilik kasbiga qiziqqan edi. Lekin endi
Spencerni o'qiganidan so'ng u o'zining hech nima bilmasligini, dengizda yana qancha suzib yursa ham, hech qachon hech nima bilmasligini tushundi. U turli hodisalarni mushohada qilarkan, ularni faqat yuzaki o'rgandi. Ayrim faktlarni jamlab, ulardan qisman xulosalar chiqardi-yu, lekin bularning hammasini bir-biriga bog'lashga, tasodiflarning majmuasi bo'lib tuyulgan olamni bir tartibga solishga aslo urinmasdi. U uchib ketayotgan qushlarni kuzatarkan, ko'pincha ularning parvoz qilish mexanizmi to'g'risida fikr yuritardi. Lekin uchuvchi jonivorlarning paydo bo'lishiga sababchi bo'lgan taraqqiyot jarayoni haqida biror marta ham o'ylab ko'rmagan edi. U hatto bunday jarayonning borligini ham o'ylamagan edi. Qushlarning paydo bo'lishi uning xayoliga ham kirmagan edi. Ular bo'lgan va salom doimo bo'lgan. Qushlar haqida qanday mulohaza yuritgan bo'lsa, qolgan hamma narsa to'g'risida ham shunday mulohaza yuritar edi. Uning bilimi va fikr yuritish malakasi bo'lmagani uchun falsafiy xulosa chiqarishga urinishlari samarasiz edi. Kantning o'rta asrga xos metafizikasi unga hech nimani ochib bermadi. Bil-aks, uni o'z aqlining kuchiga shubhalanib qarashga majbur etdi. U Romensning mutaxassislar uchun yozilgan maxsus kitobi bo'yicha tadrijiy takomil nazariyasini o'rganishga kirishganda ham aynan shunday muvaffaqiyatsizlikka uchragandi. Bu mutolaadan olgan birdan-bir taassuroti shu bo'ldiki, u tadrijiy takomilni o'z fikrlarini tushunib bo'lmaydigan tilda izhor qiluvchi o'ta rasmiyatchi kishilarning asossiz nazariy uydirmasi deb tasavvur eta boshlagan edi. Endi bo'lsa, buning aslo quruq nazariya emas, balki barcha e'tirof etgan taraqqiyot qonuni ekanligini. Agar olimlar o'rtasida bu borada endi munozaralar bo'lsa ham, u faqat takomil shakli haqidagi xususiy masalalar ustida borardi. Mana, nihoyat Spencer ismli odam maydonga keldi-yu, bularning hammasini tartibga soldi, birlashtirdi, xulosalar chiqardi va matroslar bo'sh vaqtlarida yasab, shisha bankalarga quyib qo'yadigan kemalarning jajji modellari singari aniq va batartib olamning har bir qismini Martinning hayratga to'lgan ko'zlari oldida yaqqol gavdalantirdi. Bu yerda favqulodda va tasodifiy narsalar yo'q edi. Hamma narsa qonunga asoslangan edi. Shu qonun bo'yicha qush uchardi. Aynan shu qonunga ko'ra shaklsiz bir plazma qimirlab to'lg'ana boshlardi. Uning qanot va panjalari o'sib chiqardi. Natijada qush paydo bo'lardi. Martin o'zining ongli hayoti davomida ilm cho'qqilarini birma-bir egallay boshlagan va endi eng yuksak cho'qqiga chiqqan edi. Birdan u buyumlarning sehrli mohiyatini angladi va shu ong uni mast qildi. Kechalari u uyquda ajoyib tushlar ko'rar, xudolar orasida yashardi. Kunduzlari esa shapko'r singari tintirab yurar. Olazarak ko'zlari oldida faqat Spencerning Martin uchun kashf etgan dunyosi namoyon bo'lardi. Ovqat paytida dasturxon tepasida u turli ikir-chikir gaplarni va mojarolarni eshitmas, chunki uning miyasi o'zi shohida bo'lgan hamma narsalar o'rtasidagi aloqa sababini aniqlash bilan mashg'ul bo'lib, tinmay astoydil ishlardi. U tarelkada yotgan go'sht bo'lagida quyosh nurlari quvvatini ko'ra bilar va teskari tartib bo'yicha jamiki o'zgarishlarni tasavvur qilish orqali shu nurlarni million mil masofada turgan manbaygacha kuzatib borardi. Yoyinki, xayolan shu yo'lda davom etib, qo'llarining muskullarini harakatga keltirib, shu go'sht bo'lagini qirqishga majbur etuvchi kuch haqida va muskullarga farmon beruvchi miyasi haqida o'ylar, eng oxir aynan shu quyosh sho'lalarining quvvatini o'z miyasida ham mavjud ekanligini aniqlardi. Martin shu qadar o'yga tolib ketgan ediki, Jimning "Bola faqir esdan ayrilibdi" deb g'uldiraganini eshitmadi. Opasining xavotirlanib qaraganini payqamadi. Barmog'ini bir necha bor peshanasiga olib borib, ma'nodor qilib aylantirib qo'ygan Bernard Higginbottomga parvo ham qilmadi.
Barcha ilmlarning bir-biriga bog'liq ekanligi Martinni hammadan ko'proq taajjublantirgan edi. U hamma vaqt ham ilmga o'ch edi, lekin u egallagan ilmlar xotirasining alohida-alohida hujrasiga joylanardi. Shunga ko'ra, bir hujrada dengiz safari haqida juda ko'p bo'lak-bo'lak ma'lumotlar, boshqasida esa ayollar haqida ma'lumotlar yig'ilgan edi. Biroq bu ikki hujra bir-biriga bog'lanmagandi. Asab kasaliga mubtalo bo'lgan ayol kishi bilan to'fonda qolgan kema o'rtasida aloqa bo'lishi mumkin deb aytilsa, bu fikr Martinga bema'ni va mumkin bo'lmagan narsadek tuyular edi. Lekin Gerbert Spencer yolg'iz buning bema'niligini emas, balki aksincha, bu ikki hodisa o'rtasida munosabat bo'lmasligi mumkin emasligini unga isbotlab berdi. Dunyoda hamma narsa, cheksiz fazodagi eng yiroq yulduzdan tortib, to inson oyog'i ostida yotgan qum zarralarigacha, hamma narsa bir-biriga bog'liqdir. Martin uchun bu bitmas tugamas taajjub manbai ediki, u endi hamma vaqt shu sayyoradagi emas, boshqa sayyoralardagi narsalar va hodisalarning ham munosabatini aniqlash bilan band bo'ldi. U tamomila bir-biriga zid narsalarning uzundan uzoq ro'yxatini tuzar va to ular orasidagi munosabatni aniqlamaguncha ko'ngli tinchimas edi. Shunday qilib, muhabbat, sheriyat, zilzila, olov, chinqiriq ilon, kamalak, qimmatbaho toshlar, bedavolik, quyosh botishi, shirning narasi, yorituvchi gaz, vahshiylik, go'zallik, qotillik, richaglar, tayanch nuqtasi va tamakilar orasida aloqa mavjudligi aniqlandi. Endi butun koinot uning ko'z oldida bir butun holida gavdalandi. Endi u bu koinotning tor ko'chalari, so'qmoqlari va chakalakzorlarida noma'lum maqsad sari sirli chakalakzorlarni yorib o'tib borayotgan sayyoh yo'lovchi singari emas, balki hech narsani ko'zdan qochirmaslikka urinuvchi va har bir ko'rgan narsasini xaritaga ko'chiruvchi tajribali mushohadachi sayyoh sifatida kezib yurardi. U qancha ko'p narsani o'rgansa olamdan, o'zining bu dunyodagi hayotidan shuncha ko'p zavqlanardi. "Voy yalvarsi!" deb qichqirardi u ko'zgudagi o'z aksiga. "Yozuvchilik qilging keldi, yozding ham, ammo yozadigan narsangning tayini yo'q edi-ku. Xo'sh, nimang bor edi? Go'zallik haqida go'daklik tushunchasi, xomxatir hislar, g'ira-shira tasavvurlar, jaholat zulmati va muhabbat tuyg'usidan yorilayozgan yuragu va yana shu muhabbating singari ulkan va jaholating singari umidsiz izzati nafsing bor edi. Yana sen yozuvchi bo'lmoqchimiding? Lekin nima to'g'rida yozish kerakligini endi tushunyapsan-ku. Sen go'zallik bunyod etmoqchi bo'lding. O'zing esa go'zallikning tabiati haqida hech nima bilmasding. Sen hayot haqida yozmoqchi bo'lding. O'zing esa uning mohiyatidan bexabar eding. Sen dunyo haqida yozmoqchi bo'lding. Agar bu dunyo sen uchun bir muammo edi, shuning uchun nima to'g'rida yozsang ham nodonligingni bir karra isbotlagan bo'larding. Lekin xafa bo'lma, inim Martin. Sen hali ko'p yozasan. Hozir ham ba'zi narsalarni bilasan, lekin sen endi to'g'ri yo'ldan ketyapsan. Yaqinda yana ko'p narsalarni o'rganib olasan. Agarda omading kelsa, vaqti kelib bilish kerak bo'lgan narsalarning deyarli hammasini bilib olasan. Ana o'shanda yoza boshlaysan. Martin o'z quvonchi va taajjubini ruh bilan baham ko'rish ehtiyoji tug'ilganini his qilib, o'zining buyuk kashfiyotini qizga bayon qildi. Lekin ruh bunga juda xotirjamlik bilan quloq soldi. Chunki aftidan bularning hammasini u ilgari bilar edi. Shuning uchun ham Martinni talvasiga solgan narsaga qizning bu qadar loqayd munosabati yigitni ajablantirmadi. Bu o'rinda qiz uchun hech qanday yangilik yo'qligini u tushunardi. Martin bildiki,
Artur bilan Norman tadrijiy takomil nazariyasi tarafdori ekanlar va ikkovlari ham Gerbert Spencerni o'qigan ekanlar. Ammo ularga Spencer Martinga ta'sir qilganday zo'r taassurot qoldirmaganga o'xshardi. Ko'zoynak taqqan, sochlari baxmaygan yigitcha esa uning ismi Will Olney edi. Spencerning nomi tilga olinganda zaharxanda kuldi va Martin ilgari eshitgan achchiq kinoyani takrorladi. Nimaligini bilib bo'lmaydigan narsadan boshqa xudo yo'q. Gerbert Spencer esa uning payg'ambari. Lekin Martin uning bu kinoyasiga ahamiyat bermadi. Chunki u Olney'ning ruhga hech ham oshiq emasligini seza boshlagan edi. Keyinchalik har turli mayda dalillarga asoslanib, Olney'ning ruhga nainki oshiq emasligi, hattoki qizni ochiqdan ochiq yoqtirmasligini bilib oldi. Martin bunga tushuna olmasdi. Bu shu qadar noyob hodisa ediki, Martin bu hodisani koinotdagi boshqa hodisalarga hech bog'lay olmadi. Hatto Martinning bu yigitga rahmi ham kela boshladi. Aftidan yigitda mavjud bo'lgan allaqanday jismoniy illat ruhning latofati va go'zalligini qadrlashiga xalal berayotgan bo'lsa kerak. Ular yakshanba kunlari ko'pincha birgalikda velosipedda sayrga chiqadilar. Shu sayr paytlarida ruh bilan Olney do'st ko'rinsalar ham Martin ularning qo'yinlarida tosh borligini angladi. Olney ko'proq Norman bilan do'stona aloqada bo'lar, Rufni esa Artur bilan Martinga topshirar. Buning uchun Martin Olneydan behad minnatdor edi. Yakshanba kunlari Martin uchun ikki qatla bayram edi, chunki bu kunlar uning ruh bilan uchrashishiga imkon berardi. Bundan tashqari, uni qizning sinfiga mansub yigitlar bilan bir qatorga qo'yardi. Bu yigitlar muntazam ravishda tahsil olgan bo'lsalar ham, Martin aqliy jihatdan o'zining ulardan sira ham keyinda qolmaganini ko'rardi. Ular bilan qilinadigan suhbat esa Martin uchun og'zaki nutqni rivojlantirish uchun tajriba maktabi vazifasini o'tardi. U o'zining kuzatuvchilik qobiliyatiga ishonib, ko'pdan beri jamiyatdagi axloq-odob qoidalari haqidagi qo'llanmalarni o'qimay qo'ygan edi. U suhbat mavzuiga berilib ketib, hamma narsani unutib yuborgan paytlarini mustasno qilganda, o'z hamrohlarining xatti-harakatini doimo zo'r berib, e'tibor bilan kuzatar va ularning o'zaro munosabatlaridagi har turli mayda-chuyda tafsilotlarni xotirlab qolishga harakat qilardi. Spencerni umuman juda oz mutolaa qilishlari Martinni ajablantirardi. Gerbert Spencer dedi kutubxonaning ma'lumot bo'limida ishlaydigan xodim. O, g'oyat zo'r zakovat sohibi u. Lekin ko'rinishidan kutubxonachining o'zi ham bu buyuk zakovat sohibining asarlarini juda oz o'qiganga o'xshardi. Bir kuni Martin mozarlikida ovqat ustida Mr. Bekler huzurida Spencer haqida gap ochib qoldi. Mr. Mors ingliz faylasufining agnostisizmini qattiq qoraladi, lekin ayni vaqtda uning asosiy manshalarini o'qimaganligini e'tirof etdi. Mr. Bekler esa Spencer kishining yuragini siqib yuboradi. Shu sababdan uning asarlaridan bir satrini ham o'qimaganman, ammo o'qimagan bo'lsam ham o'zimni juda yaxshi his qilyapman, deb aytdi. Martinning dilida shubha tug'ila boshladi. Agarda u o'ta darajada o'ziga xos odam bo'lmaganda, kim bilsin, ko'pchilikning mulohazasiga quloq osib, bundan buyon Spencerni mutolaa qilishdan voz kechgan bo'larmidi. Lekin Spencerning dunyoqarashi Martinga shu qadar ishonarli bo'lib tuyulgan ediki, undan voz kechish dengizchining kompas bilan xaritani suvga uloqtirishi bilan baravar gap edi. Shuning uchun Martin tadrijiy takomil nazariyasini o'rganishda davom etar, bu ilmni tobora chuqurroq egallar va minglab boshqa yozuvchilarning asarlarida Spencer fikrining tasdiqlanishini ko'rardi. Martin qancha ko'p shug'ullansa, uning ko'z oldida ilmning tadqiq etilmagan sohalari shuncha ko'p namoyon bo'la boshladiki, u bir sutkaning atigi 24 soatdan iborat ekanligiga afsus qila boshladi. Bir kuni u vaqtni tejash maqsadida
algebra bilan geometriyadan voz kechishga ahd qildi. Trigonometriyani esa o'rganishga hali kirishmagan ham edi. Keyin u dars jadvalidan ximiyani ham o'chirib tashlab, faqat fizikani olib qoldi. Men mutaxassis emasman-ku, dedi u Rufga o'zini oqlash uchun voj axtarib. Undan keyin men mutaxassis bo'lmoqchi ham emasman, chunki fanlar shu qadar ko'pki, ularni o'rganish uchun bir kishining umri yetmaydi. Men umumiy ma'lumot olmoqchiman. Agar maxsus bilim kerak bo'lib qolsa, kitoblarga murojaat qilishim mumkin. Lekin bu ilmlarni kishining o'zi egallagani boshqa, deb e'tiroz bildirdi qiz. Nima keragi bor ularni egallashning? Biz har doim mutaxassislardan foydalanamiz. Ular shuning uchun ham keraklardi. Mana, bugun uyingizga kirib, mo'ri tozalovchilar ishlayotganini ko'rdim. Ular ham mutaxassis. Ular o'z ishini bitirib ketgandan keyin pechning tuzilishini mutlaqo bilmagan holda tozalangan mo'ridan foydalana boshlaysiz. Yo'q, bu juda o'rinsiz o'xshatish. Qiz unga norozi qiyofada boqdi. Martin uning ko'zlari va ovozida tana alomatini sezdi. Lekin yigit o'zining haqligiga qat'iy ishongan edi. Umumiy masalalar to'g'risida mulohaza yuritgan barcha mutafakkirlar, jamiki aql idrok sohiblari aslida ayrim masalalar bo'yicha doimo mutaxassislarning fikrlariga asoslanganlar. Gerbert Spencer ham aynan shunday qilgan. U ming-minglab tadqiqotchilarning kashfiyotlarini umumlashtirgan. Agar ularning hammasini o'zi o'zlashtirmoqchi bo'lsa, unga ming kishining umri kerak bo'lardi. Darwin ham xuddi shunday ish tutgan. U bog'bonlar va chorvadorlarning tajribalaridan foydalangan. Siz haqsiz, Martin, dedi Olni. Siz o'zingizga nima kerakligini bilasiz, lekin Ruf bilmaydi. U hatto shaxsan o'ziga ham nima kerakligini bilmaydi. Ha-ha, deb davom etdi u, Rufning e'tiroz bildirishiga yo'l qo'ymay. Bilaman, siz buni umumiy madaniylik deb ataysiz. Lekin agar maqsad shu umumiy madaniylikka erishish bo'lsa, nimani o'rgansang baribir emasmi? Siz fransuz tilini o'rganishingiz, nemis tilini yoyinki esperantoni o'rganishingiz mumkin. Baribir o'sha umumiy madaniyat deb atalgan narsaga muassar bo'lasiz. Yo bo'lmasa, lotin tili va yunon tili bilan shug'ullaning. Rost, bu tillarning na unisi, na bunisi hech qachon sizga kerak bo'lmaydi, ammo sizni madaniyatli qilishi muqarrar. Axir 2 yil burun Ruf eski ingliz tilini o'rgangan edi. Hatto juda muvaffaqiyat bilan o'rgangan edi. Endi bo'lsa, o'sha o'qiganlaridan bir misragina she'r esida qolgan, xolos. Aprel kelib, yomg'irlar yog'di. Shunday edi shekilli. Ana shu misra tufayli siz umumiy madaniyat sohibi bo'ldingiz, deb kulib yubordi. U yana Rufning e'tiroz bildirishiga imkon bermay. Bilaman, bilaman. Axir biz bir kursda o'qigandik-ku. Siz madaniyat haqida shunday gapirasizki, go'yo u maqsad emas, balki bir vositadagi narsa, dedi Ruf. Uning ko'zlarida o't chaqnadi. Yonoqlarida ikki dona qirmizi xol paydo bo'ldi. Madaniyatning qimmati o'zi bilan. Lekin Martinga bu kerak emas. Siz qayoqdan bilasiz? Siz nima istaysiz, Martin? Deb so'radi Olni sharta u tomonga burilib. Martin juda o'ng'aysizlanib ketib, Rufga yolvoruvchi bir tarzda tikildi. Ha, aytavering, nima istaysiz? Dedi Ruf. Javobingiz bahsimizni hal qiladi. Albatta, madaniylik zarur menga, dedi Martin taraddudlanib. Men go'zallikni yaxshi ko'raman. Madaniyat esa go'zallikni yaxshiroq anglashga, uni qadrlashga o'rgatadi. Ruf g'olibona qiyofada bosh irg'adi. Bo'lmagan gap. Buni o'zingiz yaxshi bilasiz, deb gapira boshladi Olni. Martin madaniyatlilikka emas, mansabga intilyapti. Uning hayotida mansabning madaniyatga bog'liqligi oddiy tasodif xolos. Agar u kimyogar bo'lishni istaganida, unga madaniyatning hech keragi bo'lmasdi.
Martin yozuvchi bo'lishni xohlaydi, lekin Ruf bahsda yengilib qolmasin deb niyatini aytgani qo'rqyapti. Nima uchun Martin yozuvchi bo'lishni istaydi? Deb davom etdi u. Chunki uning puli yo'q. Nima uchun siz eski ingliz tili va jamiki boshqa umumiy madaniyat ingliz bilan boshingizni qotirdingiz? Chunki hayotda o'zingiz uchun yo'l ochishga sizda ehtiyoj yo'q. Bu haqda otangiz jon kuydiradi. Kiyim-kechaklaringiz uchun u pul to'laydi. Biz, ya'ni siz ham, men ham, Artur ham, Norman ham olgan tahsilimizdan nima foyda? Bizga umumiy madaniyatni keragidan ortiq tiqishtirib tashlashgan. Bordi-yu, otalarimiz xonavayron bo'lishsa, unda maktab muallimi bo'lish uchun imtihon berishdan boshqa hech ilojimiz qolmas edi shekilli. U chog'da Ruf juda nari borsa qishloq muallimasi yoki xotin-qizlar pansionida muzika muallimasi bo'lishi mumkin edi. Siz o'zingiz nima qilardingiz? Deb so'radi Ruf. Tuzukroq ish qayda? Kuniga 1.5 dollarcha topish uchun qora ishga yollanardim yoki tavakkal qilib Henley maktabiga repetitor bo'lib yollanardim-da zehni past bolalarni imtihonga tayyorlardim. Tavakkal qilib deyotganimning boshi shuki, bir haftadan keyin meni muallimlikka mutlaqo yaramaydi deb haydab yuborishsa kerak deb o'ylayman. Martin gapga jimgina quloq solib o'tirardi. U Olnining haqligini sezar, lekin ayni paytda uning Rufga nisbatan betakalluflik qilayotganini qoralardi. Shu munozara paytida uning miyasida muhabbat haqida yangi fikrlar tug'ildi. Aql muhabbat masalalariga aralashmasligi kerak. Sevgan yoring to'g'ri mulohaza qilyaptimi, yo'qmi, buning ahamiyati yo'q. Muhabbat aqldan yuksakdir. Martin uchun mansabning naqadar zarur ekanligini Ruf tushunmayotganga o'xshardir. Lekin tushunmasa ham latofati kamaymasdi. U g'oyat latofatli qiz, lekin o'ylayotgan narsasining o'z latofatiga aslo daxli yo'q edi. Nima dedingiz? Deb so'radi Martin Olnidan. Olni to'satdan savol berib, uning xayolini bo'lgan edi. Nahotki tentaklik qilib lotin tilini ham o'rgansangiz, deb so'radim. Lotin tili kishini madaniyatli qilibgina qolmaydi, deb gapni bo'ldi Ruf. U yana aqlni rivojlantiruvchi mashg'ulot hamdir. Xo'sh, nima deysiz, Martin? Lotin tilini o'rganasizmi? Deb ta'kid qilib so'radi Olni. Martin noiloj ahvolga tushib qolgan edi. Ruf uning javobini sabrsizlik bilan kutayotgan edi. Vaqtim bo'lmas deb qo'rqaman, javob qildi Martin nihoyat. U tilni o'rganardim-u, lekin vaqtim yetmaydi-da. Ko'rdingizmi? Umumiy madaniyat inglizning Martinga aslo keragi yo'q, dedi Olni shodlanib. U hayotda muayyan bir narsaga erishishni, odamlar qatoriga kirishni istaydi. Ha, lekin bu aqlni rivojlantiruvchi mashg'ulot-ku, bu intizom. Lotin tili aqlni intizomga soladi. Ruh, shu so'zlarni aytarkan, go'yo o'z fikringizni o'zgartiring deb iltimos qilayotganday Martinga boqdi. Futbolchilarning o'yin oldidan mashq qilishini ko'rganmisiz? Lotin tili ham tafakkur ahli uchun shunday zaruriy narsa. Bu mashq qanday bemonilik? Bu gapni bizning miyamizga bolaligimizda qo'yishgan edi. Lekin shunday bir haqiqati borki, uni o'z vaqtida miyamizga quyishni unutishgan. U haqiqatni o'z aqlim bilan topdim. Olni hozir aytmoqchi bo'lgan gapidan tinglovchilar kuchliroq ta'sirlansin uchun sukutga qoldi. So'ng tantanali vaziyatda dedi: "Gentlemen lotin tilini o'rganish kerak, lekin gentlemen uni bilish kerak emas. Bu insofdan emas", deb qichqirib yubordi Ruf. "Hamma gapni hazilga yo'yishingizni bilgan edim, lekin hazilimning bemaniligini e'tirof etarsiz", deb e'tiroz bildirdi Olni. "Boz ustiga bu haq gap. Lotin tilini faqat dorixona xodimlari, advokatlar u lotin tili muallimlarigina bilishadi. Agar Martin dorixonada ishlamoqchi bo'lsa yo advokat bo'lmoqchi bo'lsa, men tilimni tiyaman. Lekin o'holda bunga Gerbert Spencerning nima daxli bor? Martin
Endigina Spencerni topib, undan benihoya hayajonlangan. Nega? Negaki Spencer unga biron ma'naviy ozuqa beradi. Sizga Spencer hech nima bera olmaydi, menga ham. Keyin bizga hech nimaning keragi ham yo'q. Siz bir kun kelib, turmushga chiqasiz. Mening esa umuman hech qanday qiladigan ishim bo'lmaydi. Chunki men uchun hamma ishni har xil ishonchli vakillar va ish boshqaruvchilar bajaradi. Onni, ular otamdan menga meros bo'lib qoladigan sarmoyani yig'ib aytdilar. Martini o'z holiga qo'ying, ruh. Unga nima kerakligini o'zi yaxshi biladi. Qarang, qanchadan qancha narsalarni bilib olibdi. Ba'zan o'zimni o'ylasam, xijolat bo'lib qizarib ketaman. Bizning lotin tili, fransuz tili, eski ingliz tilini bilishimizni, bizdagi madaniyat deb atalgan imkoniyatni mustasno qilsak, u hozir ham hayot haqida, hayotda insonning tutgan o'rni haqida Artur, Norman, men yo sizdan ancha-muncha ko'proq biladi. Lekin ruh mening muallimam, deb olijanoblik bilan e'tiroz bildirdi Mart. Nimaiki o'rgangan bo'lsam, hammasi ruh tufayli bo'ldi. Safsatani qo'ying. Olni ruhga allaqanday badxohlik bilan qaradi. Siz hali Spencerni ham ruhning maslahati bilan o'qidim dersiz? Ishonib bo'pman. Men Sulaymon podshoning olmos kollari haqida qancha bilsam, ruh ham Darwin va tadrijiy takomil haqida shuncha biladi. Esingizdami? Bir necha kun muqaddam siz Spencerning g'ayrimuayyan, ilg'a bo'lmaydigan narsalar va hamjinslik haqida aytganlarini sharhlab, hammamizni esankiratib qo'ygan edingiz. Shuni ruhga izohlab beringchi. Ko'rasiz, gapingizga tushunarmikan, yo'qmi? Bu men sizga aytsam madaniyat emas. Xullas, Martin, agar lotin tilini yodlaydigan bo'lsangiz, sizga hurmatim qolmaydi. Martin bu suhbatga maroq bilan quloq solarkan, ayni vaqtda yuragiga allaqanday g'ashlik tushdi. Gap ta'lim va darslar haqida, ilm haqidagi ibtidoiy ma'lumotlar to'g'risida borardi. Shunga ko'ra, munozaraning maktab bolalariga xos bir ohangda borishi Martinni hayajonga solgan ulkan masalalarga aslo mos tushmasdi. Bu masalalar uni hayotiy hodisalarning barchasiga mahkam yopishib olishga majbur qilardi va o'zining uyg'onib kelayotgan qudratini sezishi uchun butun vujudini titratib dahshatga solardi. U xayolan o'zini noma'lum bir mamlakat sohiliga chiqarib tashlangan shoir bilan qiyos qilardi. U shoir tevarak atrofidagi go'zal manzaradan qattiq ta'sirlangan u. Bu go'zallikni yerli yovvoyi xalq tilida tarannum qilishga behuda urinardi. Martin ham shunday ahvolda edi. U o'z vujudida ulkan jahonshumul haqiqatni o'rganishga kuchli intilish hissi borligini sezardi. Lekin buning o'rniga lotin tilini o'rganish kerakmi, yo'qmi degan mavzuda go'daklarga xos mojaroga quloq solib o'tirishi lozim edi. Qaygurdan chiqdi bu lotin tili? Derdi u shu kuni kechqurun ko'zgu oldida turib, o'ziga o'zi tikilarkan. O'liklar o'likligicha qolaversin. Ular bilan necha pullik ishim bor. Go'zallik abadiy va doimo bor hayot. Tillar esa yaratiladi va yo'qolib ketadi. Ular o'liklar xokidir. Shu asnoda u o'z fikrlarini chiroyli ifodalashga o'rganishini o'ylab qoldi va o'rniga yotarkan nima sababdan ruhning huzurida shu qobiliyatini ishlata olmaganini bilishga urindi. Qizning huzurida u maktab bolasiga aylanib qolar va shu maktab bolasi tili bilan gapira boshlardi. Fursat beringlar menga, dedi u ovozini chiqarib. Menga faqat fursat beringlar. Vaqt, fursat. Bu uning doimiy iltimosi edi. 14-bob. Martin ruhni sevishiga qaramay, lotin tilini o'rganishdan voz kechdi. Ammo olni bergan maslahatlarning bunga daxli yo'q edi. Vaqt uning uchun misoli pulday zarur narsa edi. Lotin tilidan ko'ra muhimroq bo'lgan ancha-muncha fanlar Martinning e'tibor berishini qat'iylik bilan talab qilardi. Buning ustiga u yozish ham kerak edi. U
pul ishlashi kerak edi. Lekin afsuski, uning yozganlarini hech qayerda bosmasdilar. Qo'l yozmalari ayanchli tarzda redaksiya-redaksiya yurardi. Nima sababdan boshqa yozuvchilarning asarlarini bosib chiqarishar ekan? Martin qiroatxonada uzoq o'tirib, o'zga yozuvchilarning asarlarini o'qir, bu yozuvchilarning o'z asarlarini bostirib chiqarishga yordam bergan narsalarning nimaligini aniqlashga behuda urinib, u asarlarni o'zi yozgan asarlar bilan taqqoslar ekan, ularni diqqat bilan va tanqidiy ko'z bilan o'rganardi. U matbuot sahifalarida bosilgan asarlarning ko'pchilik qismining uydirma ekanligidan ajablanardi. Bu hikoyalarda na nur, na bo'yoq bor edi. Ulardan hayot nafasi kelmas, holbuki ularning har bir so'ziga 2 sentdan, har ming so'ziga 20 dollardan haq to'lanardi. Martin gazetadan qirqib olib qo'yilgan maqolada shunday yozilgan edi. U osonlik va uddaburolik bilan yozilgan. Martin buni e'tirof etmay iloji yo'q edi. Lekin haqiqiy hayotdan uzoq bo'lgan son-sanoqsiz hikoyalarni qayta-qayta o'qib, taajjublanardi. Axir hayotning o'zi shu qadar husnkor, shu qadar jozibali. Unda hal etilmagan masalalar, orzular, qahramonona ishlar juda ko'p. Lekin bu hikoyalar faqat oddiy hayot ikir-chikirini tasvirlash bilan cheklanib qolganlar. Martin hayotning qudrati va ulug'vorligini, uning harorati va hayajonini, uning isyonkor ruhini his qilardi. Mana, shular to'g'risida yozish kerak edi. U xatarli ishga bel bog'lagan dovyurak kishilarni, muhabbat shaydosi bo'lgan yigitlarni, dahshat va istiroblar ichida jang qilib, qudratli bilak kuchlari bilan hayotni larzaga keltiradigan azamatlarni tarannum etishni istardi va holanki, jurnallardagi hikoyalarda qandaydir Mr. Bedlerlar, dollarga tuzoq qo'ygan ayanchli kishilar madh etilar. Nokas, ahamiyatsiz odamlarning arzimas ishqiy istiroblari tasvirlanardi. Bunga sabab balki muharrirlarning o'zi arzimas odamlardir, deb o'ziga o'zi savol berardi Martin. Yo bo'lmasa, bu muharrirlar, yozuvchilar va jurnalxonlarning hammasi hayotdan qo'rqishadi. Hammadan ko'proq u muharrirlar bilan ham, yozuvchilar bilan ham tanish bo'lmaganidan xijolatda edi. U bironta yozuvchini bilish u yoqda tursin, hattoki biron marta bo'lsin asar yozishga urinib ko'rgan odamni ham bilmasdi. U bilan suhbatlashadigan, unga bama'ni maslahat berib, yo'l-yo'riq ko'rsatadigan odam yo'q edi. U hatto muharrirlarning jonli odamligiga ham shubha qila boshladi. Martinning tasavvurida ular allaqanday mashinaning ventlari yoki richaklariga o'xshardi. Ha-ha, aynan shu qiyofada. Martin o'z hikoyalari, ochirklari va dostonlariga diladagilarni yozardi-yu, ularni mashinalar ixtiyoriga yuborardi. U qo'l yozmasini va javob maktubi uchun kerak bo'ladigan markani kattakon konvertga solib, uning og'zini berkitardi-da, pochta qutisiga tashlardi. Qo'l yozma muayyan bir necha kun butun qit'ani kezib chiqib, yana Martinning qo'liga qaytib kelardi. Lekin endi qo'l yozma boshqa konvertga solingan, ilova qilib yuborilgan marka esa shu konvertga yopishtirilgan bo'lardi. Ehtimolki, hech qanday muharrir yo'qdir. Balki uning o'rniga qo'l yozmani bir konvertdan olib, ikkinchisiga soluvchi va konvert ustiga marka yopishtiruvchi mohirona tuzilgan mexanizm bordir. Bu mexanizm pul tashlasang, lik etib kavlashadigan rezinka yoki bir bo'lak shokolad chiqarib beradigan avtomatni eslatardi. Tangani uning bir teshigiga tushirsang, rezinka olasan. Boshqasiga tushirsang, shokolad olasan. Bu o'rinda ham vaziyat aynan shu holatda edi. Mexanizmning bir tuynigidan gonorar cheki otilib chiqar, ikkinchisidan esa qo'l yozmani rad etuvchi maktub chiqardi. Ammo shu paytgacha Martin nuqul ikkinchi tuynikka to'g'ri kelayotgan edi. Mash'um maktublar muharrirni mashinaga yanada ko'proq o'xshatardi.
Bu faqat yozuvchining va asarning nomi qo'yilgan bosma standart blankalar edi. Martin bu blankalardan 100 tachasini oldi. Har bir qo'l yozmasiga taxminan 10 tadan to'g'ri kelardi. Agar u shaxsan o'ziga murojaat etib qo'l bilan yozilgan bir satrgina jonli xat olsa edi, o'zini benihoya baxtiyor his qilgan bo'lardi. Lekin bironta ham muharrir o'zining jonli odam ekanligini isbotlamasdi. Shunga ko'ra, dunyoda bironta ham jonli muharrir yo'q, faqat yaxshilab moylangan va yaxshi ishlaydigan avtomatlar bor degan xulosaga kelishdan boshqa iloj qolmadi. Martin tabiatan chidamli, matonatli, kurashchi edi. Shuning uchun bu tosh yurak mashinalarni uzoq yillar davomida ta'min etishga bardosh bera olardi. Lekin qoni ko'p ketib holdan toygan edi. Shunga ko'ra, kurash natijasini yillar emas, balki haftalar hal etishi kerak edi. Har hafta to'lanadigan ijara haqqi uni halokatga yaqinlashtirar, pochta xarajatlari esa o'sha mash'um daqiqani yaqinlashtirishga yordam berardi. U endi kitob sotib ola olmasdi. Shu sababli falokatni orqaga surish maqsadida mayda-chuyda xarajatlarni kamaytirib, pulini tejab sarf qilmoqchi bo'ldi. Lekin Martin rejali bo'la olmasdi. Bir kun u opasi Marianga ko'ylak olish uchun 5 dollar sovg'a qilib, jang oqibatini bir haftaga beri surdi. Martin zulmat qo'ynida jang qilar, uning na maslahat beradigan, na dalda beradigan odami bor edi. Go'yo atrofidagi kishilarning hammasi o'zaro kelishib olib, uning matonatini sindirishga urinayotganga o'xshardi. Hattoki Gertruda ham unga qovoq solib qaraydigan bo'lib qoldi. Avvaliga u Martinning bolalar sho'xligiga o'xshab tuyulgan ishlariga mehribon opa sifatida beparvo qaragan edi. Lekin keyin yana mehribon opa sifatida bezovta bo'la boshladi. Bolalik sho'xligi endi unga jinnilikka aylanib ketayotgandek tuyuldi. Martin opasining tashvish bilan qarayotganini payqar, Mr. Higginbottomning betakalluf va hayosiz istehzolaridan ko'ra opasining shu qarashlaridan ko'proq istirob chekardi. U o'ziga ishonardi, ammo yolg'iz edi. Hattoki Ruf ham uning ishonchiga sherik emasdi. U Martinning faqat mustaqil tahsil olish yo'li bilan shug'ullanishini istardi. Uning adabiyotga ishtiyoqini ochiqdan-ochiq qoralamasa ham, ayni vaqtda hech qachon uni rag'batlantirmasdi ham. Martin unga yozganlarini biror marta ko'rsatmagan edi. Allaqanday andisha yo'lini to'sib turardi. Bundan tashqari u qizning universitetda bandligini bilgani uchun uning vaqtini olishni o'ziga ep ko'rmasdi. Lekin imtihonlar tamom bo'lgandan keyin Rufning o'zi uning asarlaridan birontasini o'qishni istaganini bildirdi. Martin ham sevinib, ham qo'rqib ketdi. Ruf haqiqiy hakam, u san'atshunos. U adabiyotni professorlar qo'l ostida o'rgangan. Ehtimol, muharrirlar ham tajribali hakamlardir. Lekin Ruf boshqa. U Martinning asarlariga boshqa ko'z bilan qaraydi. U Martinga bosma blankka yozilgan rad javobini yubormaydi. Hikoyalaringizning ijobiy xislatlarga boy bo'lishiga qaramay, afsuski, mazkur nashriyotda bosa olmaysiz deb xabar qilmaydi. Ruf unga insoniy, jonli til bilan o'z fikrini izhor qiladi. Eng muhimi, Ruf nihoyat chinakam Martin Edenni ko'radi. Qiz Martinning asarlarida uning dili va qalbini his qiladi. Uning nimalarni orzu qilishini va nimalarga qodir ekanligini ozgina bo'lsa ham, qittakkina bo'lsa ham anglab oladi. Martin hikoyalaridan bir nechasini tanladi-da, bir oz taraddudlanib turgandan keyin yana dengiz qo'shiqlarini ham ilova qildi. Jazirama iyun kunlarining birida Ruf bilan velosipedlarga minib, shahar tashqarisidagi tepalik tomon jo'nab ketishdi. Qiz bu yerni yaxshi ko'rardi. Bu ularning ikkinchi marta birga sayr qilishi edi. Ular kunning taftini pasaytiruvchi dengiz shabadasiga yuzlarini tutib, velosipedda ketib borarkanlar, Martin olamning go'zalligini,
yashash va sevish qanday soz ekanligini butun vujudi bilan his qila boshladi. Ular velosipedlarini yo'l yoqasiga qo'yib, o'zlari Qo'ng'ir tepa boshiga chiqishdi. Quyoshda jizg'anak bo'lgan o't o'landan yaqinda urilgan pichanning quruq xushbo'y hidi gurkirab dimoqqa urildi. Bu o'tlar o'z vazifasini o'tab bo'lgan, dedi Martin yerga o'tirishgandan keyin. Ruf uning kurtkasiga, u esa to'ppa-to'g'ri issiq yerga o'tirgan edi. Martin kishini mas qiluvchi, yoqimli, xushbo'y hidlardan to'yib-to'yib nafas olarkan, shu zahoti yo'q, odati bo'yicha xususiy hodisalardan umumiy va asosiy hodisalarga o'tib, fikr yurita boshladi. O'zining hayotiy vazifasini o'tab bo'ldi bu, deb gapida davom etdi Martin oftobda qovjiragan o'tlarni mehribonlik bilan silarkan. Qishki yog'in suvini shimirib, bahorning ilk bo'ronlari bilan kurashdi. Gullab qumursqayu bol arilarni o'ziga jalb etdi. Urug'larini shamolga sovurib, atrofga taratdi. Endi esa tabiat oldida o'z vazifasini o'tab bo'lib, nima uchun siz hamma narsaga ko'ngilni xira qiladigan bunday amaliy nuqtai nazardan qaraysiz? Deb Ruf uning so'zini bo'ldi. Tadrijiy takomil nazariyasini o'rganayotganimdan shunday bo'lsa kerak. Ochig'ini aytganda, men hamma narsaning asl mohiyatini yaqinginada anglay boshladim. Lekin mening nazarimda siz ana shu amaliy nuqtai nazaringiz tufayli go'zallikni tushunmay qolayotganga o'xshaysiz. Go'dak bola kapalaklarning chiroyli qanotlaridagi changni artib tashlab, ularni mahv etganidek, siz ham go'zallikni mahv etyapsiz. Martin boshini sarak-sarak qildi. Go'zallikning o'z ma'nosi bor, lekin men shu choqqacha o'sha ma'noni his qilganim yo'q. Menga chiroyli narsa chiroyli bo'lgani uchun yoqardi. Vassalom. Men go'zallikning mohiyatini tushunmasdim. Endi bo'lsa tushunaman. Yo'inki, aniqroq qilib aytganda, tushuna boshlayapman. Men uchun bu o't, ayniqsa uning nima sababdan bundayligini bilganimdan keyin, uning shu tepa boshida o'sishi uchun zarur bo'lgan quyoshning, yomg'irning va yer sharbatining murakkab ta'sirini bilganimdan keyin nihoyatda go'zal bo'lib ketdi. Har bitta giyohning tarixi ajoyib sarguzashtlar bilan boy. U ne-ne voqealarni boshidan kechirmagan. Ana shu fikrning o'zi meni ilhomlantiradi. Men quvvat bilan materiyaning ishini, buyuk hayotiy kurashlarni o'ylasam, shu giyoh to'g'risida butun bir doston. Nainki bir doston, bir necha doston yoza olishimni his qilaman. Biram chiroyli gapirasiz-a, dedi Ruf o'ychanlik bilan. Uning sinovchan ko'zlari g'alati bir tarzda Martinga tikilib turardi. Martin birdan buni payqab qoldi-yu, shu zahoti yo'q uyalib ketdi. Hatto boshi gangib, yonoqlari cho'g'dek qizardi. Oh, qani endi, men chindan ham chiroyli gapira olsam edi, deb tutila-tutila gap boshladi Martin. Miyamda fikrlar shu qadar ko'pki, ularni izhor etishni xohlayman, lekin ularning kengligidan ifodalashga munosib so'z topa olmayman. Ba'zan butun olam, butun jonivorlar olami menga yuzlanib, ular uchun gapirishimni talab qilayotganday tuyuladi. Men shu narsani his qilaman. Sizga qanday ifodalab bersam ekan? Butun borliqning ulug'vorligini his qilaman, lekin gapira boshlasam kichkina bolaga o'xshab g'o'ldirayman. Fikr va tuyg'ularingni shunday so'z bilan ifodalash, uni shunday yozish yoki gapira olish kerakki, toki gapingni tinglovchi yoki jumlalaringni o'quvchi ularni tushunsin. Yozilgan kitob yoki aytilgan jumlada yana aynan o'sha fikr, o'sha tuyg'ular gavdalansin. Lekin bu nihoyatda buyuk vazifa. Bu hech narsaga qiyos qilib bo'lmaydigan vazifa. Mana, ko'ring. Men yuzimni o'tlar orasiga tiqyapman. Shunda dimog'imga kirayotgan bu hidlar miyamda ming-minglab fikr va lavhalarni tug'diradi. Axir men butun koinot hidini hidladim-da. Men qo'shiqlar va kulgularni eshityapman. Saodat va ofatni, kurash va o'limni ko'ryapman. Miyamda
son sanoqsiz lavhalar namoyon bo'ladi. Men shularni sizga, butun olamga izhor qilsam deyman. Lekin buni qanday bajaray? Tilim lol. Mana, hozir ham o'tning xushbo'y hidini hidlab turib, his qilgan narsalarimni sizga so'z bilan ifodalab bermoqchi bo'ldim. Lekin hech nima chiqmadi. Qo'poldan qo'pol, noaniq ishoradan boshqa narsa chiqmadi. Qandaydir bir-biri bilan bog'lanmagan bir necha so'zni aytdim. Xolos. Holbuki, men o'z fikrlarimni bayon qilishni shunday ham xohlayman. U umidsizlik bilan qo'llarini qisirlatdi. Buning iloji yo'q. Gapirish mumkin emas. Izhor etish mumkin emas. Lekin siz juda yaxshi gapiryapsiz, deb ta'kidladi Ruf. Shu qisqa vaqt ichida bunchalik gapirishni o'rganib olganingizdan ta'jubdaman. Mister Betler, hammaga manzur bo'lgan notiq. Shtat qo'mitasi doim saylov oldi kampaniyasi paytida uni nutq so'zlashga da'vat etib turadi. Lekin siz anavi kuni ovqat paytida undan yomon gapirmadingiz. Faqat u o'zini bosib gapira oladi. Siz juda qiziqqonsiz. Qali siz ham asta-sekin o'zingizni tutib olasiz. Siz juda yaxshi notiq bo'lib ketishingiz mumkin. Agar xohlasangiz, sizda qandaydir bir sir bor. Shunga qaraganda, siz ommaga bosh bo'lishingiz mumkin. Men bunga aminman. Siz yo'lingizga xov bo'lgan har qanday qiyinchilikni ham xuddi grammatikani o'zlashtirganday yengib o'tishingiz mumkin. Taniqli advokat yoki siyosiy arbob bo'lishingiz mumkin. Mister Betler erishgan muvaffaqiyatga erishishingiz uchun sizga hech nima xalal bera olmaydi. Erishganda ham oshqozoningizni kasal qilmasdan erishasiz, deb tabassum bilan ilova qildi Ruf. Ular hamon suhbat qilib o'tirardilar. Ruf o'z odati bo'yicha o'qishning zarurligi haqida yotig'i bilan ayni vaqtda talabchanlik bilan gapirar, lotin tilini ilmning har bir sohasida eng asosiy negiz vazifasini o'tashini ta'kidlardi. U insonning, xususan erkak kishining eng mukammal namunasi qanday bo'lishini Martinga tasvirlab berdi. Bu kamolot namunasi butunicha o'z otasidan ko'chirilib, unga Mister Betlerning ba'zi bir xususiyatlari ilova qilingan edi. Martin chalqancha tushib yotib, Ruhning gaplarini tinglarkan, uning dodoqlari harakatini kuzatishdan huzur qilar, biroq qizning aytayotganlarini mutlaqo singdirmasdi. Ruh tasvirlab bergan istiqbol uni qiziqtirmasdi. Shunga ko'ra u umidsizlikdan pinhona g'ussa chekarkan, ayni vaqtda shiddatli ishq azobi uni o'rtardi. Qiz uning adabiy faoliyat haqida lom-mom demadi. Martin olib kelgan qo'lyozmalar yerda unutilib yotardi. Nihoyat, suhbat uzilib qolgan paytlardan birida Martin quyoshga tikilib, uning ufqqa yetib kelishiga qancha qolganini chamalab ko'rdi-da, qo'lyozmalarini yig'ishtira boshladi. Shu harakati bilan u qo'lyozmalar borligini Rufga eslatgan edi. "Voy, esimdan chiqibdi-yu?" dedi Ruf shosha-pisha. "O'qib bersangiz, jon-jon deb eshitardim." Martin unga o'zining eng yaxshi ko'rgan hikoyasini o'qib berdi. Hikoyaga hayot sharobi deb nom qo'ygan edi. Martin hikoya yozayotgan chog'ida uni mast qilgan o'sha sharob. Endi shu hikoyani o'qiyotgan chog'ida yana miyasiga urdi. Ajoyib mavzuda yozilgan bu hikoyada o'ziga xos bir nafosat ruhi mavjud edi. Ammo Martin tumtaroq so'zlar va iboralar bilan bu nafosatni yanada kuchaytirishga uringandi. U hikoya yozayotgan chog'da lovullab yonib turgan ilhom alangasi hozir ham uni qurshab olgan edi. Shuning uchun u o'zining hech qanday nuqsonini sezmasdan zo'r ehtiros bilan o'qirdi. Lekin hikoyaga ruhning munosabati tamomila boshqacha edi. Hikoyaning barcha zaif tomonlari, barcha mubolag'alar, yosh qalamkashlargagina xos bo'lgan haddan ziyod zavq-shavq. Juda ko'p yerda jumlalardagi hamohanglikning buzilishi darhol Rufning o'tkir quloqlariga chalindi. Ochig'i u Martinning hikoyasida ohangdorlik yo'qligini sezdi. Dabdabali, salmoqdor jumlalar bundan mustasno edi, albatta. Ammo aynan shu jumlalarning yuzakiligi
ruhning g'ashiga tegdi. Dilettantizm. Qizning bu asarga bergan qat'iy bahosi shu edi, lekin bu fikrni aytmadi. Aksincha, u bor yo'g'i bir necha mayda kamchiliklarni tilga olib, umuman hikoyani o'ziga yoqqanligini aytish bilan kifoyalandi. Lekin Martinning hafsalasi bir bo'ldi. Qiz haqli tanqid qildi. Martin buni e'tirof etmay iloji yo'q edi, ammo hikoyasini unga mayda-joyda kamchiliklarni tuzatish uchun o'qimagan edi-ku. Gap tafsilotda emas. Buning hammasini tuzatsa bo'ladi. Vaqti kelib, uning o'zi mayda nuqsonlarni payqaydigan, hatto ularga yo'l qo'ymaydigan bo'ladi albatta. Lekin u o'z hikoyasida ulkan, jonli hayotning bir qismini ifodalamoqchi bo'lgan edi-ku. Martin ruhga nuqta va virgullar bilan ajratilgan bir qator jumlalarni emas, balki ana shu jonli hayotning bir qismini ko'rsatmoqchi edi. Martin o'z ko'zi bilan ko'rgan, o'z tafakkuri bilan anglagan va o'z qo'llari bilan mashinkada bosgan mana shu satrlardagi ulkan va muhim narsalarni ruh ham anglashni istardi. Aftidan bu istagimga miyosar bo'lmadim shekilli deb o'yladi u. Balki muharrirlar chindan ham haqdirlar. U hayotning ulkan, muhim jihatlarini mushohada qilardi-yu, ammo uni so'z bilan ifodalashga qodir emas edi. Natijada Martin hafsalasi pir bo'lganini yashirib, qizning tanqidiy mulohazalariga shunday osonlik bilan rozi bo'ldiki, qiz uning qalbida qanday zo'r e'tiroz uyg'otganini xayoliga ham keltirmadi. Mana bunga qozon deb nom qo'yganman, dedi Martin ikkinchi qo'l yozmani ocharkan. Bu 4-5 jurnaldan rad etilib qaytib kelgan. Shunday bo'lsa ham, bu hikoya o'zimga yoqadi. O'z asaringa baho berish qiyin, lekin menimcha bu hikoyaning bir nimasi bor. Balki meni qiziqtirganchalik qiziqtirmas sizni, lekin hikoya qisqagina, bor yo'g'i 2000 so'zdan iborat. Martin hikoyani o'qib bo'lgandan keyin ruh qanday dahshat deb qichqirib yubordi. Juda ham dahshat-ku bu. Martin qizning rangi o'chgan chehrasiga, chaqnab turgan ko'zlariga va asab bilan chalishgan qo'llariga pinxona zavq bilan qaradi. U niyatiga yetgan edi. O'zining butun vujudini qamrab olgan tuyg'ular va lavhalarni qizga uqtirishga muyassar bo'lgan edi. Hikoya qizga yoqdimi, yoqmadimi, buning ahamiyati yo'q. Eng muhimi, hikoya unga qattiq ta'sir etdi. Uni diqqat bilan tinglashga majbur etdiki, natijada ruh hikoyaning mayda nuqsonlarini payqamadi ham. Bu hayot, deb e'tiroz bildirdi Martin. Hayot hamma vaqt ham jozibali bo'lavermaydi. Kim bilsin, ehtimol men juda g'alati maxluq bo'lsam kerak. Chunki shu yerda ham go'zallikni ko'ryapman. Bu go'zallik menga shu qiyofasida ham yana 10 karra azizroq. Lekin nega axir o'sha baxtqaro ayol? Deb ruf uning gapini bo'ldi-yu, gapini tamomlamay yana jon jahdi bilan qichqirdi. O, bu bema'nilik, bu badkorlik, bu qabohat. Bir zumga Martinning yuragi urushdan to'xtaganday tuyuldi. Qabohat. Buni u hech qachon o'ylamagan, hech qachon tasavvur ham qilmagan edi. Butun hikoyaning har bir harfi uning ko'zi oldida alanga bo'lib yonib turar va uning shulasidan qamashgan ko'zlari hech qanday qabihlikni ko'rmasdi. Mana, yuragi sinasida yana gupillab ura boshladi. Uning vijdoni pok edi. "Nega chiroyliroq mavzu tanlamadingiz?" dedi qiz. Bilamiz, dunyoda qabihlik juda ko'p, lekin bu bilan ruf alla narsalar to'g'risida achchiq-achchiq gapirar, lekin Martin unga quloq solmasdi. U qizning tarovatli chehrasiga tikilib o'tirardi. Bu chehra shunday ta'sirchan, shunday iffat sho'lasi bilan yoritilgan ediki, go'yo bu iffat Martin yuragining eng teran yeriga singib borgandek va uni yulduzlar sho'lasidek sarin, mayin va sirnavozish samoviy nur bilan yuvib tozalayotgandek bo'lardi. Bilamiz, dunyoda qabihlik juda ko'p,
nimani ham bilardi deb o'yladi Martin. Va go'yo qiz u bilan hazillashayotganday miyig'ida sho'x kulib qo'ydi. Uning ko'z oldida birdan o'zi miridan sirigacha o'rgangan iflos hayotning poyonsiz okeani lob etib paydo bo'ldi-yu, hikoyasini tushunmagani uchun Rufni ayblamadi. Martinning hikoyasiga tushunmagani uchun qiz aybdor emas edi. Xudoga shukurki, Ruf bunday muhitdan tamomila chetda tug'ilib o'sgan. Lekin Martin hayotni bilardi. Undagi jamiki razolat va ulug'vorlikni bilardi. Ustini qoplab yotgan barcha ifloslikka qaramay, hayotning go'zal ekanligini bilardi. Shuning uchun ham bu haqda u butun jahonga o'z fikrini aytmay qo'ymaydi. Samoviy maloyikalarning pok va benuqsonligidan hech kim ajablanmaydi. Bu o'rinda ularning xizmati yo'q, lekin ifloslikler orasida avliyolar bo'lishi bu chinakam mo'jiza. Shu mo'jiza tufayli ham yashash kerak. Adolatsizlik axlatxonasidan unib chiqayotgan axloqiy kamolotning shohidi bo'lish, shaxsan o'zining o'sish va hali isqirti yuvilmagan ko'zlar bilan go'zallikning ilk nurlarini ilg'ab olish, zaiflik, axloqsizlik, olchoqlik va hayvoniy betamizlikdan ham kuch, ham haqiqat, ham ma'naviy olijanoblik xislatlarining bunyodga kelayotganini kuzatish uchun yashash kerak. Shu payt birdan Martinning qulog'iga Ruhning ovozi eshitildi. Hikoya boshdan oyoq allaqanday polit narsalarga asoslangan. G'oyat latif va olijanob narsalar juda ham ko'p-ku. In memoriamni eslang. Martin Loxley Holtchi demoqchi bo'ldi. Agar yana xayol dengiziga g'arq bo'lmaganida aytardi ham. U qizning jamoliga tikilarkan, ayol kishi 100 ming asr mobaynida hayot pilla poyasidan muttasil yurib, nihoyat eng yuksak kamolot cho'qqisiga chiqish, ruh bo'lish, ya'ni pok va go'zal, ilohiy quvvat sohibasi, ruh bo'lish uchun va Martin Eden qalbida muhabbat, poklikka intilish hamda o'sha ilohiy quvvatni sinab ko'rish hissini uyg'ota olish darajasiga ko'tarilish uchun qancha murakkab yo'llarni bosib o'tishni o'yladi. Ibtidoiy hayotning teran jarligidan, hayotning doimiy jarayonida yuz beruvchi son-sanoqsiz xatolar va muvaffaqiyatsizliklar girdobidan aql bovar qilmaydigan tarzda yuksalib chiqqan Martin Eden qalbida muhabbat uyg'ota olish darajasiga yetguncha u ayollar qanchadan-qancha murakkab yo'llar bosib o'tganlar. Romantika, go'zallik va mo'jiza shunda. Mana shular haqida yozish kerak. Faqat ularni ifodalash uchun so'z topilsa bas. Maloyikalar osmonda. Ular faqat maloyika xolos. Martin esa inson. Martin Rufning ovozini eshitdi. Siz juda kuchli odamsiz, lekin kuchingiz qandaydir bebosh kuch. Idish-tovoq do'koniga kirib qolgan begemotga o'xshayman, deb hazil qildi Martin. Ruf tabassum bilan uni taqdirladi. Hech nimaning farqiga bormay, duch kelgan narsa to'g'risida yozaverish yaxshi emas. Sizning o'zingiz, latofatli uslubingiz bo'lishi kerak. Men o'zimga haddan tashqari ishonsam kerak, deb g'oldiradi Martin. Ruf uning bu fikriga qo'shilib, jilmayib qo'ydi va navbatdagi hikoyani eshitmoqchi bo'ldi. Bilmadim, sizga yoqarmikan, dedi Martin go'yo o'zini oqlayotganday. Bu g'alati hikoya. Balki men oshirib yuborgandirman, lekin gapimga ishoning. Niyatim xolis edi. Ikir-chikirlarga e'tibor bermaslikka harakat qiling. Eng muhimi, asosiy fikrni tushuna olsangiz bo'lgani. Bu juda muhim va to'g'ri fikr. Faqat uni tushunarli qilib yoza oldimmikan, bilmadim. U o'qiy boshladi. O'qirkan Rufga qarab-qarab qo'yardi. Nihoyat, hikoya qizning diqqatini tortganday bo'lib tuyuldi. Ruf go'yo Martin yaratgan obrazlarga mahliyo bo'lganday, nafasini ichiga yutib, undan ko'zini uzmay, qimir etmay o'tirardi. Martin bu hikoyaning nomini sarguzasht deb atadi.
Bu chindan ham kitobiy emas, hayotiy sarguzashtning eng yuksak cho'qqisi, ya'ni ham jazoga, ham vafoga bir xilda sahiy, ham injiq, ham bevafo qullarcha itoatgo'ylikni va tinim bilmay ishlashni talab qiluvchi, goh quyosh taftidan lov-lov yonayotgan sahroga olib chiqib, goh tashnalik, ochlik, mashaqqatli olis yo'l azobiga soluvchi yoki ajalga giriftor etuvchi dahshatli bezgak azobi bilan qaynovchi va nihoyat daryo-daryo ter to'ktirib, qon oqizib, zaharli qumursqalarga chaqtirib, son-sanoqsiz mayda-chuyda e'tiborsiz hodisalarni boshdan kechirib, oxiri g'oyat ajib zafar bilan tugovchi, xotimaga olib keluvchi dahshatli hukmdorning chinakam ulug' sarguzashti edi. Martin hikoyasida shularni va boshqa bir talay narsalarni tasvirlagan edi. Shu narsalarning hammasi Ruhning ko'zlarini chaqnatib, eshitishga majbur etayotganday edi. Qizning yonoqlari cho'g'day qizarib ketdi. Shuning uchun Martin hikoya oxirlab qolganda, Ruh hozir hushidan ketib yiqiladi deb qo'rqib ketdi. Ruh chindan ham zo'r hayajonda edi, ammo u hikoyadan emas, Martinning o'zidan hayajonlangan edi. Masala hikoyada emas edi. Ruh Martinning vujudidan ufurib turgan va qizni boshdan oyoq qamrab olgan o'sha tanish kuch ta'sirini yana his qila boshlagan edi. Ammo shunisi qiziqki, hikoya ham aynan shu kuch bilan sug'orilgan edi. Ruh ham hozir o'sha kuchni hikoya orqali his qilayotgan edi. U yolg'iz shu kuchni his qilardi-yu, ayni vaqtda vositachilik vazifasini o'tayotgan hikoyani deyarli sezmasdi. Sirtdan qaragan odamga u go'yo hikoyani berilib eshitayotganday tuyulsa ham, aslida to'satdan xayoliga kelib qolgan dahshatli, aql bovar qilmaydigan, tamomila o'zgacha bir fikr bilan band edi. Uning xayoliga birdan erga tegish haqidagi fikr keldi-yu, bu fikrning miyasiga qattiq o'rnashganligi uni qo'rqitib yubordi. Bu ruhga yarashmasdi. Bu unga tamomila yod fikr edi. Uyg'onib kelayotgan ayollik hirsi hali uni hech qachon istirobga solmagan edi. Shu choqqacha u Tennyson she'riyati ta'siriga g'arq bo'lib, g'aflat olamida yashar va hatto bu eng nazokatli shoirning ritsarlar va qirolichalar o'rtasidagi samimiy munosabatlar haqidagi nozik imo ishoralariga ham parvo qilmasdi. Qiz uyquda edi. Birdan hayot shiddat bilan uning eshigini qoqdi. Qo'rqib ketgan qiz eshikning hamma zanjirlarini solib berkitmoqchi bo'lgan edi, lekin endi uyg'onib kelayotgan instinkt antiqa va nihoyatda go'zal mehmonga eshikni keng ochishni talab qildi. Martin Ruhning o'z fikrini aytishini mamnuniyat bilan kutardi. U fikrning qanday bo'lishiga hech shubha qilmagan edi. Shuning uchun Ruh faqat go'zal deb javob qilganida Martin hang-mang bo'lib qoldi. Bir oz sukutdan so'ng Ruh jo'shqin ohangda takrorladi: "Juda go'zal." To'g'ri, bu go'zal hikoya edi. Lekin hikoyada boshqa yirik bir narsa mavjud edi. Go'zallik unga tobe edi. Martin yerda cho'zilib yotardi. Mash'um shubha bulutlari boshi uzra to'plana boshladi. Yana bo'lmadi. U so'zga usta emas. U jahondagi eng ajoyib mo'jizalarni ko'radi-yu, lekin ularni tasvirlashga qurbi yetmaydi. Siz qanday fikrdasiz hikoyaning? Yangi so'zni talaffuz etishdan tortinib, bir oz tutilib qoldi. G'oyasi haqida. G'oyasi uncha aniq emas, dedi qiz. Men olgan umumiy taassurot shundan iborat. Men voqeaning borishini ilg'ab olishga urindim, lekin qiyin bo'ldi. Siz haddan tashqari sergapsiz. Hikoyaga mutlaqo aloqador bo'lmagan materiallarni olib kirib, asosiy voqeani xiralashtirib qo'ygansiz. Lekin bularning hammasi asosiy g'oyaga aloqador-ku, deb shosha-pisha izohlay boshladi Martin. Asosiy g'oyaning juda buyuk, olamshumul ahamiyati bor.
Men butun hikoyani shu g'oya bilan sug'ormoqchi bo'ldim. Hikoya bu g'oya uchun faqat qobiq vazifasini o'taydi. Men to'g'ri yo'ldan borayotgan edim, lekin chamamda vazifani yaxshi bajara olmabman shekilli. Men ko'nglimdagi gaplarni izhor eta olmadim. Ehtimol, vaqti kelib o'rganib qolarman. Ruf uning fikrlari intishofini kuzata olmadi. U san'atshunos bo'lishiga qaramay, bu fikrlarga uning aqli yetmas edi. U Martinning fikrlariga tushunmasdi va tushunmaganimning sababi shuki, Martin o'z fikrini ifodalashga nunoqlik qiladi, deb o'ylardi. Siz juda ko'p so'z ishlatarkansiz, deb takrorladi qiz. Lekin ba'zi yerlari juda yaxshi chiqqan. Qizning ovozi Martinga juda olisdan eshitilayotganday tuyuldi. Chunki bu payt u Rufga dengiz qo'shiqlarini o'qib bersammikin, yo'qmi, deb o'ylayotgan edi. Martin hasrat va umidsizlik bilan jimgina yotar, qiz esa unga tikilib o'tirar edi. Miyasiga o'sha erga tegish haqidagi kutilmagan xayollar hadeb kelaverdi. Siz mashhur bo'lishni istaysizmi? Deb so'rab qoldi birdan Ruf. Ha, shunday shekilli, deb itrof etdi Martin. Lekin eng muhimi bu emas. Meni shuhratdan ham ko'ra unga olib boruvchi yo'l ko'proq qiziqtiradi. Undan tashqari, shuhrat menga boshqa bir ishda ko'maklashgan bo'lardi. Men ochig'ini aytsam, bir narsa tufayli mashhur bo'lishni istardim. U siz tufayli, deb ilova qilmoqchi bo'ldi. Agar Ruh uning asarlariga bir muncha qiziqib qaraganida, ehtimol shunday deb aytardi ham. Lekin bu payt qizning xayoli Martin uchun bir qadar munosib bo'lgan mansab topish bilan band edi. Shuning uchun u Martinning nimaga shama qilayotganini ham so'ramadi. Undan yozuvchi chiqmasligiga Ruh qat'i ishongan edi. Buni Martin hozirgina o'zining sayoz yozilgan g'or asarlari bilan isbot qildi. U chiroyli gapirishni o'rganib olgan edi-yu, ammo adabiy uslubi juda ham nonoq edi. Qiz uni Tennyson, Browning bilan va o'zining eng sevimli adiblari bilan taqqoslar, bu taqqoslash Martin uchun qulay emasdi. Lekin qiz dildagi gaplarning hammasini unga aytib o'tirmadi. Uning Martinga bo'lgan rag'bati talabchanligini zaiflashtirayotgan edi. Xullas, Martinning yozuvchilikka mayl qo'yishi shunchaki bir ishqibozlik edi. Lekin vaqti kelib bu barham berib ketsa kerak. Ana, o'shanda Martin shubhasiz o'z kuchini hayotning bir muncha jiddiyroq sohasida sinab ko'radi-da, muvaffaqiyat qozonadi. Ruhning bunga iymoni komil edi. Martin shunday kuchliki, xohlagan narsasiga albatta erisha oladi. Faqat tezroq yozuvchilikni tashlasa bo'lgani.